Quyosh ufqdan bosh ko'targan chog' Luni qal'asiga ko'zim tushdi. U ham xuddi Mirat kabi tepalik ustida qurilgandi. Bu qal'ani olish uchun rosa ter to'kishimiz kerak bo'ladi chamas. Ungacha yomg'irlar mavsumi boshlanib, jangovar safarimizni mavsum tugagunga qadar to'xtatib turishimizga to'g'ri keladi. Men Luni himoyachilari qattiq qarshilik ko'rsatishini kutgandim, ammo bunday bo'lmadi. Shu bois biz tepalikka yaqin kelib, qal'ani qurshab oldik. Luni qal'asi ham tuzilishi jihatidan xuddi Mirat qal'asining o'zginasi edi. Uni bir xil ustalar yagona bir tarix asosida barpo etganlari kundek ko'rinib turardi. Himoya moslamalari shunday mo'ljal bilan qurilgan ediki, uning jomlaridan hujumkor qo'shinga tosh yog'dirish, qaynatilgan yog' yoki qizdirilgan qo'rg'oshin to'kish qulay edi. Istehkom devori aylanasiga keta-ketish himoyachilarning erkin harakat qilishlari uchun qulay bo'lib, ular o'zlarini bosqinchilarga ko'rsatmay, qarshilik ko'rsatish ishlarini davom ettira olardilar. Men bu qal'ani jang yo'li bilan qo'lga kiritgan taqdirimda ham unga ancha kuch va vaqt sarflash lozimligini bilardim. Kunning ikkinchi yarmi biz qal'ani qamal qilib turgan choq Qoraxon keldi va dedi: "Ey amir, botqoqlik ustidan topilgan fil yo'li qo'shinni olib o'tishga to'liq javob beradi. O'zim qarab chiqdim. Hindular yo'q, aftidan ular bunday yo'l borligini bilishmaydi. Men bir qism jangchilar bilan o'sha yo'l orqali qal'aning sharq tomoniga o'tishni amr qildim. Dushmanning kuzatuv minorasida o'tirgan soqchilari buni sezmasligi kerakligini ta'kidladim. Shuningdek, o'sha yo'lning barcha masofalarida soqchilar qo'yish lozimligini uqtirdim. Chunki yo'l notanish bo'lgani bois uning boshida va oxirida turadigan soqchilar kifoya qilmasligini tushundim. Topshirig'imni xuddi men aytgandek qilib bajarish lozimligini aytib jo'natib yubordim, biroq o'sha kuni bu ishni bajara olmadik. Tuni bilan yana o'sha fillarning oyoq tovushlarini eshitib yotdim. Ular bizga ma'lum bo'lgan yoki hali ma'lum bo'lmagan yo'ldan u yoqdan bu yoqqa chopib o'tishmoqda edi. Ertasi kuni Qoraxon bir qism jangchilarini botqoqlik ustidan topilgan o'sha yo'l orqali qal'aning qarama-qarshi tomoniga sharqiy hududga olib o'tdi. Undan keyin boshqa qismlar ham o'sha manzilga yetib olishdi. Qo'shinni qismlarga bo'lib-bo'lib ko'chirishni shu tarzda tashkil qildiki, dushmanlar hech narsani payqamadilar. Haftadan ular o'sha damda faqat bir narsa bilan, qal'a himoyasi bilan band edilar. Quyosh botgunga qadar qo'shinning 3dan 2 qismini ko'chirishga ulgurdik. Kech kirdi, qorong'i tushdi. Qoraxondan hamma ish ko'ngildagidek amalga oshgani haqidagi ma'lumotni olgach, endi o'zim o'sha tomonga yurish taraddudiga tushdim. O'zim bilan qolgan barcha jangchilarni olib ketishga, bu yerda esa kichikroq bir harbiy qismni qoldirishga qaror qildim. Chodirlarni yig'ishtirishga izin bermadim, chunki qal'a himoyachilarida bor kuch va imkoniyatlarimiz qal'aga qaratilgandek tasavvur uyg'otishimiz zarur edi. Kech tushgach, g'ur hukmdori Ebdala Gilzayi o'z qo'shinidan bir guruhni ajratib oldi. Ular kechasi yo'limizda uchraydigan fillarni yo'ldan olib tashlashga mas'ul edilar. Chunki xuddi shu yo'ldan fil yurib o'tishini hammamiz bilamiz. Yana bizga fillarning bu yo'ldan tunning ikkinchi yarmida o'tishlari ham ma'lum. Demak, biz o'sha vaqtga qadar asosiy qo'shinga qo'shilib olishimiz kerak. Bundan xabardor kishilar yarim kechagacha yo'limizda fillar uchramasligini ta'minlagan bo'lsalar ham, Gilzayi jangchilari har ehtimolga qarshi topshirilgan vazifani bajarishga shay bo'lib turishlari kerak degan qarorimda qoldim. Ey mening hayotim va faoliyatimga oid bu tarixni o'qiyotgan zot, balki seni nima uchun qo'shinim bilan mavjud yo'ldan qal'ani aylanib o'tmay botqoqlikni kechayotganim qiziqtirayotgandir. Meni shunday qilishga undagan ikkita omil bor. Birinchidan, biz shu paytgacha yurib kelgan yo'l juda tor bo'lib, dara bo'ylab ketayotgandek edim. Agar dushman yo'limizni to'sib chiqsa, yoyilib urusha olmasdik va men juda katta talofat ko'rardim. Ikkinchidan, qal'adagilarda shu yerda turgandek tasavvur uyg'otishim kerak edi. Kech tushgan payt o'g'lim Sa'd Vaqqosni huzurimga chorladim.
U mening o'g'illarim orasida eng kichigi, endi 18 yoshga to'ldi. Men hozir uning nomini birinchi marotaba tilga olyapman. Unga aytdim: "Sen bu yerda qolib, qal'ani qamal qilib turgan qismga boshchilik qilasan, toki mendan xabar kelmagunga qadar qal'ani qamal holatida ushlab turaver. Ehtimol bu hol mening Dehlidan qaytgunimga qadar davom etar, balki 3 kundan keyin odam yuborib seni chaqirib olarman. Nima bo'lganda ham toki mendan qamalni bekor qilish haqida ko'rsatma kelmaguncha qal'ani qamal qilishda davom et. Men o'zim bilan Sher Bahromni olib ketaman. U menga Dehli qal'asini zabt etishim uchun zarur. Sening ixtiyoringa uning 2 nafar shogirdini qoldiraman. Shuningdek, 5 qop porx sening ixtiyoringda bo'ladi. Uning bilan qal'a devorini buzasan, umid qilamanki, Sher Bahromning shogirdlari ustozlaridan qolishmaydi. Ularning yordamida qal'a devorigacha loaqal bitta yerosti yo'li qazishga muvaffaq bo'lsang ham, devorni buzasan. Agar bunga erisha olmasang ham qayg'urma. Omadsizlik uchun seni koyimayman. Mabodo devorni buzishga muvaffaq bo'lsang, uni qanday bo'lmasin olishing kerak bo'ladi. Agar buni uddalay olmasang, bu omadsizlikni kechira olmayman. Mabodo jangda halok bo'lganing haqida xabar berishsa, g'amga botmayman. Faqat devorni buzishga buzibdi-yu, uni qo'lga kirita olmabdi-da deb afsuslanaman, xolos. Sa'd Vaqqos javob qildi: "Ey amirim, xotirjam bo'ling. Men hamma ishni Temurning o'g'li degan unvonga munosib tarzda amalga oshiraman." Men unga yana dedim: "Qal'adagilar kechasi yoki kunduzi qal'adan sirg'alib chiqib, senga hujum qilishlari mumkin. Olishuvga doimo tayyor tur. Qo'l ostingdagi jangchilar son jihatidan ko'p emas, biroq men eng mohir, qo'rqmas, mard jangchilarni qoldirayapman. Hammasi saralangan. Otimni olib kelishdi. Men unga mingan paytim ichimdan bir ovoz keldi. U o'g'lim Sa'd Vaqqos bilan ortiq ko'rishmasligimni aytdi. Illo u mening kenjatoyim edi. Kenjatoylar esa hamisha eng suyukli bo'ladilar. Biroq ichimdagini yuzimga zohir etmadim. Otimni yo'lga boshqardim. Mening harbiy sarkardalarim qal'a yonida nima uchun boshqani emas o'z o'g'limni qoldirayotganimni anglashdi. Bu uni to'g'ridan to'g'ri o'limning changalida qoldirish bilan teng ish ekanini bilishardi. Shundan jangda men hech kimni ayamasligimga, hatto o'g'illarimga ham qattiq qo'l ekanimga yana bir karra amin bo'lishdi. O'rmondagi botqoqlik ustidan ketib borardik. Atrof zim-ziyo, mash'ala yoqa olmaymiz. Aks holda qal'a kuzatuvchilari sezib qolishlari mumkin. Lekin yoritqichlarsiz yurish ham juda xavfli edi. Ozgina chalg'isang bas, balchiq yutib yuboradi. Otlarimizning tuyoq bosishlaridan bildimki, bu yo'l toshli. Bu yo'lni fillar hosil qilishgani haqidagi gap shunisi bilan ham o'rinsiz. Hamma botib ketishi mumkin bo'lgan joyda ularning erkin yurib boz ustiga botqoqni bosib, parchin qilib yo'l paydo qilishiga ishonib bo'lmaydi. Garchi yo'l ensiz va qorong'i bo'lishiga qaramay, biz bu yo'lni tez va qisqa muddatda bosib o'tishimiz, tong otgunga qadar asosiy qo'shin turgan yerga yetib olishimiz kerak edi. Tun qorong'isida botqoqlik ichidan yurish oson ish emasdi, biroq Qoraxon yo'lning har ikki tomoniga soqchilar qo'yib chiqqani bois biz chalg'imay, yo'qotishlarsiz bormoqda edik. Biz bu masofani imkon qadar tez bosib o'tishga harakat qildik. Belgilangan manzilga yetib, otlarimiz tuyog'i qattiq yerga tekkach, men askarlarga chetlashib, ortdan kelayotganlarga yo'l bo'shatishlarini buyurdim. Tonggacha barcha jangchilarimiz bu yo'ldan chiqib asosiy yo'lga tushdilar. Bu yo'l bizni endi 3-chi qal'aga olib boradi. Biz har qancha harakat qilmaylik, Luni qal'asi kuzatuvchilari bizning Jumba qal'asi tomon ketayotganimizni payqab qolishdi. Turgan gapki, mening bundan xabarim yo'q edi. Bu haqda men keyinroq Dehli jangidan keyin xabar topdim. Luni qal'a boshisi meni qamalni bekor qilib keyingi qal'aga ketdi deb o'ylagan. Biroq kun yorishgach, bir qism jangchilar hali ham qal'ani qurshab turganini ko'rgan.
Men ketganimning ikkinchi kuni qal'a himoyachilari uning tashqarisiga chiqib, Sa'd va Qos qo'shiniga hujum uyushtirgan. Ularning ikki soqchisini asir olib, qal'aga olib ketishga muvaffaq bo'lishgan. Ularni qiynashgan, odamlarimiz har qancha bardoshli bo'lmasin, og'ir qiynoqlarga dosh bera olmay, sirimizni ochib qo'yishgan. Shunday qilib, dushman mening asosiy qo'shin bilan jumbaga ketganimdan va Sa'd va Qos oz sonli jangchilar bilan qal'a yonida qolganidan xabar topgan. Tutqunlar Sa'd va Qos Sherbahromning ikki shogirdiga yerosti yo'lini qazdirayotgani haqida ham ma'lumot berishgan. Sa'd va Qos ixtiyorida oz sonli jangchilar qolganini bilgan qal'a boshi bir hamlada qamalga nuqta qo'ymoqchi bo'lgan. Luni qal'a boshisi Kartar ismli kishi bo'lib, u tashqaridagi hindular bilan maxsus belgi, ishoralar orqali aloqa qilib turgan. O'sha payt biz buni bilmaganmiz. Kartar bizning ulkan qo'shinimizni yanchib tashlash uchun reja ishlab chiqqan. Va biz ketib qolganimizdan keyin rejasini Sa'd va Qosning oz sonli jangchilariga nisbatan ishlatgan. Birinchi hujumdan so'ng Sa'd va Qos kechki payt mash'ala yoqmaslikka buyruq bergan. Dushman qayerda turganimizni bilsin degan. Qolaversa, soqchilarni payqamasligi, mo'ljal olmasligi lozim deb hisoblagan. Luni qal'asi qamalida qolgan kishilar, balki men ham Sa'd va Qos kabi harakat qilishim mumkin edi, ya'ni oxirigacha kurashib, asir tushgandan o'lishni afzal ko'rgan bo'lardim. Men ketganimning 3-chi kechasi Sa'd va Qos va uning jangchilari dahshatli hayqiriqlardan uyg'onib ketganlar. Dushmanlar minglab jangovar sur chalib, fillarni vahimaga solganlar. Shunday yo'l tutganlarki, fillarning qochadigan yo'lini Sa'd va Qosning qarorgohi tomonga burganlar. Yovvoyi fillar esa qarorgohni yer bilan yakson qilgan. Ular qarorgohdan o'tishlari bilan orqadagi sur ovozlari tinib, old tomondan sur chalingan. Fillar endi ortga qaytib, hozirgina yanchib o'tgan qarorgohni yana oyoq osti qilib orqaga qarab yugurib o'tishgan. Otlar, chodirlar, askarlarning bir qismi ana shu talatop ichida yo'qolib ketgan. Sarosimalik qarorgohda avj pallasiga chiqqan vaqt dushman qo'qqiz hujum uyushtirgan. Shundan so'ng sur navolari tinib, fillar o'z yo'liga ravona bo'lgan. Shunday vaziyatda har qanday mohir sarkarda ham parokanda bo'lgan qo'shinni tezda to'plab, jangovar safga tizish qiyin. Zero bunday talatopdan keyin uyushib olish uchun ma'lum bir muddat kerak bo'ladi. Sarkarda dushman yaqin joydaligini bilgani holda jangchilari shunga o'xshash sarosimalikka tushib qolmasligining oldini olish kerak. Uyquga ketishdan avval ehtimoli bo'lgan barcha holatlar, ularning yechimlari haqida o'ylash lozim. Shunday hol sodir bo'lganda qarorgohni yig'ishtirib, jangchilarni tartibga keltirish oson ish emas. Oqibatda Sa'd va Qos jangchilarini tezlik bilan uyushtira olmagan. Bundan foydalangan Kartarning jangchilari ularning ustiga bostirib kelgan. Kartar o'g'irlab ketilgan soqchilarni qiynash orqali o'g'lim qaysi chodirda turish haqida ma'lumot olgan. Uni tiriklayin qo'lga tushirishga buyruq bergan. Sa'd va Qos chapaqa edi, ya'ni yozuvni ham, qilich chopishni ham chap qo'li bilan bajarardi. 20 tacha dushman bilan jang qilgan, bir nechta jarohat olgan axiri uning chap qo'lini yaralab, yiqilgach qal'aga olib borishgan. Kartar jangchilari orqali mening o'g'lim asirga tushganini, ortiq jang qilishdan foyda yo'qligini aytib, jangchilarimga ovoza qilgan, ammo biznikilar hind tilini tushunmaganlar. Jang qilishda davom etganlar masalaning mohiyatini anglab, u jarchi sifatida asirlardan foydalangan. Ular o'z tilimizda yuqoridagi gaplarni ovoza qilganlaridan so'ng jangchilarimiz jang qilishni to'xtatganlar. O'sha kechasi ro'y bergan voqealar paytida Sa'd va Qosning bir qism jangchilari qochib yashirinishga muvaffaq bo'lganlar. Bir qismi halok bo'lgan, yana bir qismi botqoqqa botgan. Ertalabga qadar ularni tortib olinglar, qutqaringlar degan iltijolari eshitilib turgan, ammo hech kim ularga yordam bermagan. Oxir oqibat balchiq ularni yutib yuborgan. Kun yorishgan choq ularning ovozi eshitilmas, balchiq ostidan faqat tufakchalar bilqillayotganini ko'rish mumkin bo'lgan.
Men bularning barchasini keyinroq Dehlidan qaytganimdan so'ng Luni qal'asi atrofidagi odamlardan so'rab bildim. Xullas, o'sha kecha bir qism jangchilar turlicha o'lim topgan. Kim jangda olishib, kim fillarning oyog'i ostida qolib, kim botqoqqa botib o'lgan. Bir qism jangchilar qochgan, ammo hindular keyinroq ularni ushlab qatl etgan. Bir qism jangchilar esa, jumladan Sa'd Vaqqos ham dushman qo'liga asir tushgan. Ertasi kuni Kartar Sa'd Vaqqosni, yarador asirni huzuriga olib kelishlarini so'ragan. Undan mening nomimga agar Hindistondan chiqib ketmasam uni o'ldirishlari mumkinligini bildirib, xat yozishni majbur qilishgan. Sa'd Vaqqos, ko'rmayapsanmi? Chap qo'lim yaralangan, o'ng qo'lim bilan xat yoza olmayman degan. Kartar g'azablangan, sen yolg'on gapiryapsan, yoza olasan, deb do'q urgan. Sa'd Vaqqos unga javoban, haddingdan oshma dunyoning yarmini qo'lida tutib turgan Amir Temur Ko'ragonning o'g'li yolg'on gapirmaydi, degan. Keyin Kartar tilmoch orqali fikrini tushuntirib, sen, otang seniki ekanini anglaydigan biror bir belgi qo'y, men xatni boshqa birovga yozdiraman, deb taklif kiritibdi. Sa'd Vaqqos debdi. Aytaylik men birorta belgi qo'ydim ham, o'ylaysanki otam shunga ishonib ortiga qaytadi. Sen otamni bilmaysan, Tartar debdi. Bundan chiqdi otang seni yaxshi ko'rmas ekan-da. Sa'd Vaqqos unga javoban shunday debdi. Agar meni o'ldirishsa, uning o'g'illari orasidan faqat mening qismatim shunday kechgan bo'lmaydi. Mengacha akam ham xuddi shunday o'lim topgan. Akang qayerda o'lgan, so'rabdi u. Forsda, deb javob qilibdi Sa'd. Shundan so'ng Kartar yana bir karra ishonch hosil qilish uchun so'rabdi. Demoqchisanki, xat yozish befoyda, otang sening hayoting xavf ostida ekanini bilsa-da yo'lidan qaytmaydi. Sa'd Vaqqos, bunga zarracha ham shubham yo'q. Otam shunaqa odam, o'g'lini qutqarish uchun hech qachon Hindistonni tashlab yarim yo'ldan qaytmaydi. Debdi. Shunda u holda otangni sening motamingni tutishga majbur qilaman, debdi. Sa'd Vaqqos, keyin o'zingga yomon bo'lishi mumkin, shuni tanangga yaxshilab o'ylab ko'r, deb uni ogohlantiribdi. Menga nima uchun yomon bo'ladi? Ta'jublanibdi u. Sa'd Vaqqos debdi. Otam qaytgach seni albatta topadi. Meni tirik qoldirsang, evaziga seni taqdirlaydi, lavozim beradi. Aks holda boshinga shunday kunlarni soladiki, buni senga ravo ko'rgim kelmayapti. Kartar aytibdi. Birinchidan, dushmanning lavozimini menga keragi yo'q. Ikkinchidan, men bu qal'ada ekanman, otang menga yetib bo'pti. Shundan so'ng o'g'lim Mirat qal'a boshisi Alashar ham shunday qaysarlik qilganini, oqibat asir olinganini, men unga oliy janoblik qilib hayotini saqlab qolganimni aytibdi. Luni qal'a boshisi Kartar unga e'tiroz bildiribdi. Alasharning tirik qolishi otangning oliy janobligidan emas, balki yomg'ir tufayli sodir bo'ldi. Xullas, ularning bahsi uzoq davom etgan. Sa'd Vaqqos uni o'zini o'ldirmaslikka ko'ndirish uchun rosa uringan. Axiri boshini orqaga tashlab, unda o'ldira qol degan. Kartar esa uni shu zayil osongina o'ldirmasligini avvalo ko'ksini yorib, yuragini yulqib olishini, so'ng terisini shilib, ichiga somon tiqishini aytgan. Teri shiladigan va somon tiqadigan mohir jallodlari borligini aytgan. Shuning uchun boshini kesmasligini bildirgan. Shunday qilinganda u xuddi uxlab yotgan odamga o'xshashini aytgan. O'g'lim unga iltimos qilib, bunday qiynoqlarga duchor qilmasligini so'ragan. Kartar hukmni o'qib bo'lgandi. Sa'd Vaqqosning ko'ksini yorib, yuragini sug'urib olishgan, so'ng terisini shilib ichiga somon tiqishgan, tanasini esa boshqa o'liklar bilan birga cho'lga uloqtirishgan. Jumba qal'asi baland tepalik ustida qurilgan, avvalgi ikki qal'adan farqli o'laroq vodiyning o'rtasida joylashgandi. Bu so'z hindchada ilon degan ma'noni anglatadi. Qal'ani qurish paytida bu hudud ilonlar bilan to'lib toshgan joy bo'lgan. Hatto shu sababli qurilish ma'lum muddat to'xtatib qo'yilgan ham deyishadi.
İlonlar bu yerlarni tark etgachgina qal'a poydevorini tashlash imkoni tug'ilgan ekan. Tub aholining aytishicha, poydevor uchun yerni ikki suv yo'li chuqurligida kavlashgan emish. Agar o'sha hududda birinchi suv yo'li 20 zar, ikkinchisi 45-50 zar chuqurlikda ekanini hisobga oladigan bo'lsak, poydevorning balandligi 50 zar bo'lib chiqadi. Odam bolasining tabiatiga xos bo'lgan bir qusur bor. Hamma narsani bo'rttirib ko'rsatishga harakat qiladi. Shuning uchun ham eshitma gaplar haqiqatdan yiroq bo'ladi. Men bilaman, buning kabi poydevor osti chuqurini so'zda kavlash oson. Vaholanki, poydevor uchun buncha chuqurlikning zarurati yo'qligini nazarda tutadigan bo'lsak, shubham o'z-o'zidan tasdig'ini topadi. Qal'aga borguncha bunaqa bekorchi gaplarga uncha ahamiyat bermadim. Qal'aga yaqin borib, boshqa bir qiziq holning guvohi bo'ldim. Bu poydevorning balandligi haqidagi gap-so'zlardan ko'ra ajablanarliroq qal'a himoyachilari nuqul ayollardan iborat edi. Bunday bo'lishi mumkinligiga shubham bor edi. O'ylagandimki, qal'a himoyachilari istehkomda xotin, bola chaqalari bilan yashasa kerak. Ammo qal'a ostonasida bir kun turgach, qal'a himoyachilari nuqul ayollardan iborat ekaniga amin bo'ldim. Ular devor ustidagi inshoot yonida to'planishar, qarama-qarshi tomondagilar bilan nimalar haqidadir imo-ishora qilishar, ahyon-ahyon ayol kishining tovushi ham eshitilardi. Ularning orasida birorta ham erkak kishining yo'qligi ayon bo'ldi. Xotinlarning qo'llarida na qilich, na nayza, qurol degan narsa ko'rinmasdi. Albatta, bu ularning qurollanmaganligidan emas, balki devor ustiga chiqqanda bunga asos bo'ladigan zarurat yo'qligidan dalolat berardi. Qal'a atrofida xandak qazilgan, biroq unda suv yo'q edi. Xandakning atrofi devor to'siq bilan o'ralganligi bois otlarimiz undan osha olmadi. Ko'prik esa buzib tashlangan. Qal'aga kelganimizdan so'ng bir muddat vaqt o'tib, aniqrog'i choshkoq payti uni qurshab oldik. Qal'a devori ustida sochilgan ayollar esa hindiyda nimalarnidir deb baqir-chaqir qilishardi. Mening jangchilarim ularga qarab o'z tilimizda gapirishmoqda edi. Fikrimcha, qal'a paydo bo'lgandan beri, qamal amalga kirgan dastlabki damlardan beri bu ish qurshov qilganlar va qurshovdagilarning muloqotidan boshlanadi. Garchi bu mening vakolatimga kirmasa ham, jangchilarimga qal'a himoyachilariga haqoratomuz gap aytmasliklarini, kishining sha'ni, qadr-qimmatini yerga uradigan noloyiq so'z ishlatishni man qilganman. Agar jangohlarda ham birov so'kinsa, raqibiga nisbatan noshar'iy so'zlarni qo'llasa va bundan men voqif bo'lsam, qattiq jazolayman. Shu bois mening tabiatimni yaxshi bilgan jangchilar qal'a himoyachilari bo'lgan ayollarga beozorgina gap otish bilan kifoyalanmoqda edilar. Bu erkak va ayol muloqot qilinganda ishlatiladigan hazil mutoyiba so'zlar edi. Qal'a devori ustida tosh otish moslamalarining yo'qligi, himoyachilar faqat ayollar ekanini hisobga olib, uni qo'lga kiritish uchun lahm kovlash shart emas degan qarorga keldi. Narvon bilan ham uni zabt etishimiz mumkin edi. Harbiy sarkardalarim ham bu fikrimni ma'qullashdi. Biz qal'ani qo'lga kiritib, so'ng uni buzib tashlashimiz lozim edi, toki Dehlidan qaytishda u bizga xalaqit qilmasin. Biz o'zimiz bilan narvon olib yurmasdik. Buning iloji ham yo'q. Shuning uchun tezlikda narvonlar yasashga buyruq berdim. Jangchilarim daraxt kesishga tushib ketishdi. Ichkaridagi ahvolni so'rab bilaylik desak, atrofda birorta ham hindu uchramadi. Menda yana bir taxmin bor edi. Nazarimda jangchilarimiz devorga chiqa boshlashlari bilanoq devorning ustida qurollangan erkaklar paydo bo'ladigandek tuyuldi. Axir harbiy istehkomda nuqul ayollarning bo'lishi hech aqlga sig'mas holat edi-da. Menga xos soqchilarimdan biri dono inson Nazir ad-Din Umar qal'a ichkarisida erkaklar bor. O'zlarini yashirib pistirmada turishibdi. Qal'ani olish qiyin kechmaydi degan fikrni bizga singdirib, chalg'itish uchun ayollarni tepaga chiqarib qo'yishibdi degandi. Men ham shu fikrda edim. Ichimda bir gapni takrorladim. Bu tuzoq bizni chalg'itish uchun ishlatilayotgan hiyla. Quyosh botgach, men jangchilarimni kechasi hujum bo'lishi mumkinligi haqida ogohlantirdim. Hujumga hujum bilan qarshilik ko'rsatishga tayyor turishlarini ta'minladim.
Ayollar devor ustida quyosh botguncha turishdi. So'ng g'oyib bo'lishdi. Balki qorong'ida ko'rinmay qolishgandir yoki uxlagani kechishgandir, bilmadim. Tungi hujum ehtimoli bo'yicha qarorgohda olov yoqmadik, biroq mash'alalar tayyor edi. Agar dushman qo'qqisdan bostirib kelsa, biz ularni yoqib, dushmanni ko'rishimiz mumkin edi. O'sha kech namozdan so'ng dam olish uchun o'z chodirimga ketdim. Lekin tarki odat amri mahol. Jang oldidan uzoq yota olmayman. Shuning uchun ham tashqariga chiqmoqchi bo'ldim. Harbiy ustboshimni tartibga keltirib, bog'ichlarimni bog'lab chodirdan chiqqan edim hamki, dahshatli bir qichqiriq quloqimga chalindi. Keyin ikkinchi chinqiriq eshitildi. Har ikki qichqiriq qarorgohimiz ichidan taralgandi. Dushman bostirib kiribdi degan o'y yarq etdi xayolimda. Bir muddat o'tmay qichqiriqlar ko'payib ketdi. Sanab sanog'iga yetib bo'lmasdi. Mening xavfsizligimga mas'ul jangchilarning aytishicha bu g'ayrioddiy bosqin edi. Illo qarorgohni qo'riqlab turgan soqchilardan hech qanday xabar yo'q. Sirtdan qaraganda hech qanday hujum alomatlari ko'rinmasdi. Harbiy sarkardalarning mash'alalarni yoqish haqidagi buyruqlari yangradi. Ular yoqilgach esa yana qichqiriqlar kuchaydi. Ilon, ilonlar, mening atrofimda ham bir nechta mash'alalarni yoqishdi. Bizga tomon o'rmalab kelayotgan ko'plab ilonlarga ko'zimiz tushdi. Men qilichim bilan ulardan birini ikkiga bo'lib tashladim, ammo ular har tomondan kelmoqda edi. Ayrimlari olovdan qo'rqib, ortga qarab o'rmalay boshladi. Angladimki, olovdan qochar ekan. Darhol gulxan yoqishga buyruq berdim. Harbiy sarkardalarimga odam jo'natdim. Ular ham olov yoqishlarini tayinladim. Qarorgohdan shu yo'l bilan gazandalarni hayday olardik, xolos. Olov yorug'ida qanaqa ilonligini aniqlamoqchi bo'lib yaqin borib qaradim. Kapcha ekan. Jangchilarimiz ularni bosib olishar, so'ng qilich bilan chavaqlashar, shu zaylda bir nechtasini ilonlar chaqishga ham ulgurdi. Men qorovullar tomonga odam yuborib, tashqaridan dushman hujumi bo'lgan bo'lmaganini bilib kelishlarini tayinladim. Dushman hujumi yo'q ekan. Hamma yoqda olov yoqilgach, nihoyat ilonlar qochishga tushdi. O'sha kech hech kim uxlamadi hisob. Hamma ilondan qo'rqardi. Rostini aytish kerak. Ilon desa, uchib tushaman, etim junjikib ketadi. Kallamga meni ilon chaqqandagi sovuq xotiralar o'rmalab kiradi. Qarorgohning har joy, har joyidan ingroqlar eshitilardi. Ularga zarur yordamlar ko'rsatilayotganiga shubham yo'q, ammo ularning bir qismi ilonning zahri ta'sirida qaytib o'rnidan turmasligini ham bilardim. Zero kapchaning zahrini men tanamda sinab ko'rganman. Ilon chaqqanda nima qilish kerakligini deyarli hamma biladi, shuning uchun bu haqda mufassal to'xtalmoqchi emasman. Naziriddin Umar tibbiyotdan yaxshigina xabari bor kishi edi. U jangchilarga agar kimni ilon chaqqan bo'lsa, o'sha joyini pichoq bilan teshib, qonini so'rib tashlasin. Agar bu ishni o'zi qilish imkoniga ega bo'lmasa, o'rtog'i qonini so'rib tashlasin dedi. Bundan tashqari u bir qator malhamlar ham tayyorlab berdi. O'ldirilgan ilonlarni uloqtirib yubormaslikni tayinladi. Ularning boshini kesib olib, undan malham tayyorladi. So'ngra ana shu malhamni ilon chaqqan joyiga pichoq bilan yorib qonni so'rib olganlaridan keyin bog'lashni buyurdi. Agar aytganlari to'g'ri bajarilsa, jangchilar oyoqqa turib ketishlarini aytdi. Ertasi kuni malham tayyorlash uchun jangchilarimiz o'lik ilonlarni to'playotganlarida bir narsa ma'lum bo'ldi. Ilonlar qarorgohimizga biz o'ylagandek cho'ldan yoki butazordan emas, qal'a tomondan kelgan ekan. Ilonlar chiqib qochganda ham qal'aga tomon ketishgan. Ertasi kuni biz narvonlar yasashni davom ettirdik va kunning ikkinchi yarimida ishni oxiriga yetkazdik. Qal'ani ishg'ol qilish oldidan harbiy sarkardalarimni huzurimga to'plab, jangchilarga quyidagilarni qat'iy tayinlashlarini buyurdim. Ya'ni, ular qal'ada nafaqat hali o'zini ko'rsatmay turgan erkak jangchilar, balki kechagi ilon gazandalar bilan ham to'qnashishlarini bilsinlar va shunga tayyor tursinlar. Ilonlarga qarshi eng samarali vosita olov. Shuning uchun har bir jangchining yonida mash'ala bo'lsin dedim. Naziriddin Umar ilonlar kunduzi unchalik qo'rqinchli emasligini aytdi. Chunki kunduzi quyosh ularning ko'zini qamashtirar ekan. Shundan iniga yashirinib oladi. Kechasi ov uchun ularga qulay payt. Shuningdek ilonlar agar qal'adan chiqarilib yuborgan bo'lsa, demak
u yerda ayni shu ishni tashkil qilgan ilon ushlovchilar va o'rgatuvchilar ham bor bo'lishi mumkin. Olovdan qochgan ilonlar yana qal'ada to'plangan bo'lishi kerak, deb u o'z fikrini bayon etdi. Men peshin namozini o'qib bo'lgach, qal'ani ishg'ol qilishga buyruq berdim. Jangchilarim narvonlarni devorga tirkab, undan yuqoriga ko'tarila boshladilar. Ko'p o'tmay yuqoriga chiqib oldilar. Biz taxmin qilgandek qurollangan erkaklar ko'zga tashlanmadi. Ayollar ham ichkariga berkinib olishdimi, ulardan ham sas-sado bo'lmadi. Harbiy sarkardalar tomonidan ogohlantirilgan jangchilarimiz devorga qo'rqa-pisa chiqmoqda edilar. Ichkaridagi ahvolni bilish uchun qal'a devori ustiga chiqqanimda mening ham ko'nglimdan shunday kechinma kechdi. Qal'a sahnida uychalar bo'lib, ularning orasida bo'shliq joylar bor edi. Shuningdek, uylar bilan qal'a devori oralig'ida ham bo'shliq sahn qoldirilgan. Xuddi shunday 8 ta sahn turli yo'nalishda joylashtirilgan. Jangchilarimiz uylarga borish uchun ana shu bo'shliqlarni kechib o'tish kerak. Mazkur bo'shliqlarda g'uj-g'uj ilonlar bijg'irdi. Ayrimlari qal'a devoriga chiqish uchun o'rmalar, biroq u tik va silliq bo'lganidan yerga qulab tushardi. Ilonlardan sal narroqda qal'a himoyachilari xotinlar turishganini, qo'llarida qizil latta bog'langan tayoqchalarini tutib olishganini payqab qoldi. Ular tayoqchalarini silkitishib nimadir deb baqirishardi. Chug'urlayotgan ayollarning gapidan birgina so'zni anglash mumkin edi. Jumna. Erkak zoti yo'qligini ko'rib, tilmoshni chorlab, u orqali ayollardan erkaklari qayerda ekanini so'radim. Ayollar tilmoshga erkaklari yo'qligini aytishdi. "So'rachi", dedim. "Qanday qilib bu qal'ada erkaksiz yashashadi?" Ayollarning javobiga qaraganda ular brahmanlar qavmidan bo'lib, umuman nikohsiz yashab o'tarkanlar. Ular ham o'zlarini Vishnuga bag'ishlab ersiz o'tar ekanlar. O'sha kunga qadar Hindiston aholisining 5 ta kastaga bo'linishini, har biri o'zaro ajratilganini va katta kichikligiga qarab joylashtirilganini bilmasdim. Oliy kasta brahmanlar hisoblanadi. Ularning ayollari yolg'on dunyoda yashamas ekanlar. Eng quyi kasta parin bo'lib, qolgan barcha kastalarning vakillari ularni haromi deb qarar ekanlar. Ular bilan gaplashmas, bir yerda o'tirib ovqatlanmas, agar bilmay tegib ketishsa, tahorat olib poklanib kelishar ekan. O'sha kecha qarorgohimizga ilonlarni shu ayollar yuborgan ekan. Sababi qal'ani topshirmaslik bo'lgan. Tilmoch orqali ularga o'z taklifimni yetkazdim. Kecha bizga ilonlar hujumini uyushtirgan bo'lishiga qaramay, buning oqibatida bir necha jangchilarimni ilon tishlab zaharlagan bo'lsa ham, men bir to'da ayollar bilan urushmoqchi emasligimni va ular qarshilik ko'rsatishni bas qilib, ilonlarini bu yerdan haydab yuborsalar, hamda qal'ani bizga topshirsalar, ularga hech qanday zarar yetkazmasligimni aytdim. Aks holda qal'ani kuch bilan egallab ilonlarni bitta qoldirmay qirib tashlashimni, o'zlarini esa jangchilarimga o'lja sifatida bo'lib berishimni ma'lum qildim. Ayollar mening birorta ham taklifimni qabul qilmadilar. Men mash'ala yoqib jangchilarimni pastga tushirishim mumkin edi, ammo ilonlar bilan olishuv qurbonsiz bo'lmasligini o'ylab bu fikrimdan qaytdim. Chunki kapchaning qanday tezlikda harakat qilishini men bilaman. Unga to'qnash kelganman. Shuning uchun porx olib kelishlarini buyurdim. Bu gazandalarni shu yo'l orqali yo'qotmasak, qilich, oybolta va boshqa qurollar bilan uzoq olishishga to'g'ri keladi. Ilonlar bijg'igan sahnda ro'y bergan birinchi portlashdan keyin ayollar esankirab qolishdi. Nola chekishdi. Bizning bu usulda ularning ilonlariga qiron keltirishimiz xayollariga kelmagan. Ilonlar qancha ko'p o'ldirilsa, ayollarining ingrog'i shunchalar ko'paydi. Jangchilarim ichkariga kirishib, avval birinchi, so'ng boshqa darvozalarni lang ochishdi. O'sha ondan bizning g'alabamiz ta'minlandi. Quyosh botgunga qadar hamma ayollar ushlanib qal'a tashqarisiga olib chiqildi. Ulardan bir nechasini katta yoshlilarini huzurimga olib kelishlarini buyurdim. Olib kelishdi. Ulardan uchiga qizil latta bog'langan tayoqchalar nimani anglatishini so'radim. Ular buning yordamida ilonlar hamlaga gijgijlanadi dedilar. Chunki ular odamlarning gaplarini eshitmas ekanlar, biroq qizil rangni yaxshi ajratib, ular nimani anglatishini his qiladilar deb ma'lumot berdilar.
Men o'sha kuni mana shu ilon ovlovchi ayollardan ilonlar odamlarning tovushini eshitmasligini birinchi marta eshitdim. Men ulardan nima uchun ilon ovlash bilan mashg'ul ekanliklarini so'raganimda, ular bu ish bilan muntazam shug'ullanishlarini, faqat qal'ani himoyalash zarurati tug'ilganda qurol vositasida ishlatishlarini aytishdi. Ularning xizmati bilan shu paytgacha qal'ani hech kim egallay olmagan ekan. Kimki uni qo'lga kiritish uchun kelgan bo'lsa, oxiri qochib qutulgan. Faqat sen uni zabt etding, deyishdi ular. Ayollarning gaplaridan bildimki, qal'ada ilonlar uchun maxsus joy bor ekan. Bo'yi va eni 30 zar bo'lgan maxsus joyda kapcha zotidan bo'lgan ilonlar saqlanar ekan. Jumba qal'asiga qachon hujum bo'lish xavfi tug'ilsa, ular tunda ilonlarni qo'yib yuborishar ekan. Ilonlar hujumiga duch kelgan bosqinchilar qochib qolar ekan. Men qal'adagi ilonxonada yana ilonlar bormi deb so'radim. Ular bizni batamon bu yerdan quvib chiqishlari uchun o'sha kech hamma ilonlarni chiqarib yuborishganini, bir nechasi o'z inlariga ketganini, qal'aga qaytmaganini aytishdi. Men jangchilarimga tunda ehtiyotkor bo'lishlarini tayinladim. Hali ilonlarning hujum qilish xavfi borligini uqtirdim. Hindu ayollarini esa jangchilarimga ulashdim. Ertasi kuni qal'ani buzishga kirishdik. Atrofda aholi yo'qligi tufayli ayollarning o'zlariga kirki berib, ilonxonalarni buzib tashlashga majbur qildik. Men bu yerda uzoq ushlana olmasdim. Shuning uchun kichik bir harbiy qismni qoldirib, ilon chaqqan kishilarni ham ularning nazoratiga topshirib, Dehli sari yo'lga tushdik. Jumba qal'asini qo'lga kiritganimdan so'ng, Dehliga boradigan yo'limizga g'ov bo'ladigan hech narsa qolmadi. Vali ul mulk menga Dehli haqida ayrim ma'lumotlarni so'zlab bergan. Yo'l-yo'lakay o'sha suhbatimizni esladim. Demak, Dehli qal'asining istehkom devori ulkan toshlardan barpo etilgan. Devor atrofida chuqur kavlangan. U shuningdek Dehli hukmdorini juda qudratli odam ekanligini, behisob oltinlari borligini, xohlasa 500 ming sonli askar yig'a olishi mumkinligini aytgandi. G'ur hukmdori yana bir yangi ma'lumotni yetkazdi. Uning mamlakatida Dehli devori 3 qator ekanligi haqida gap bormish. Men Dehli devorini bugungi ahvoli haqida so'ragandim, Ebdala Gilzai yetarli ma'lumotga ega emasligini, ammo devor juda pishiq, mustahkam ekanligini, porx portlagichlariga ham bemalol dosh berishini aytdi. Jumbadan chiqqanimizdan 2 kun o'tib, kechki payt qo'shinga to'xtash to'g'risida ko'rsatma berdim. Qarorgoh qurdik. Shu payt menga allaqanday hindular qo'shinimga yollanish uchun kelganlarini aytishdi. Ta'jublandim. Ularning bir necha vakillarini olib kelishlarini so'radim. O'zim ular bilan muloqotda bo'lib, xohish istaklarini eshitmoqchi bo'ldim. Ularni olib kelishgach, tilmoch orqali maqsad muddaolari ne ekanligini so'radim. Ular meni Dehliga hujum qilayotganligimni bilib, o'sha shaharni zabt etishimga yordam berishmoqchi ekanliklarini aytishdi. Agar men ularni qo'shinimga olmagan taqdirda ham Dehlini olish uchun ularning qobiliyatlari doirasida topshiriq berishim mumkinligini, birgina sharti shunga yarasha haq to'lashimni bayon etishdi. Xotin bola-chaqalari to'yib ovqat yesa bas ekan. Men ularga axir sizlar hindu bo'lsalaring, menga qo'shilib o'z dindoshlaringa qanday qo'l ko'tarasizlar dedim. Ular o'z vatandoshlari tomonidan doimo haromi deb tahqirlanishlarini, agar mening qo'shinimga o'tsalar, biz ularga bunday past nazar bilan qaramasligimizni bilib, xuddi o'z jangchilarimdek ko'rishimni istab kelishibdi. Taklif bilan kelganlarning boisi shu ekan. Sizlar mabodo parinlar emasmi deb so'ragandim. Ular tilmochni tarjima qilishini ham kutmay savolimni tasdiqladilar. Aytishlaricha, parin bo'lganliklari uchun ham ochlik va muhtojlikda kun kechirishga, birovlarning qoldiq ovqatini yeyishga, eng notoza joylardagina ishlashga mahkum ekanlar. Ularga dedim, agar siz islom dinini qabul qilsangiz, sizni hech kim kamsitmaydi. Bir sharti musulmonlardek yasha, barcha musulmonlar qatori huquqlarga ega bo'lasiz. Layoqatingiz nimaga yetsa, shu ishda ishlaysiz. Musulmonlar qizlarini sizlarga uzatishlari ham mumkin va o'z navbatida qizlaringizni kelin ham qilishadi. Ular musulmon bo'lishga ishtiyoqlari baland ekanini aytishdi. Keyin biror bir musulmon mamlakatidan joy bersam, xotin bola-chaqalari bilan ko'chib borib yashamoqchi ekanliklarini bildirishdi.
Men ulardan nima uchun ko'chmoqchi ekanliklarini so'radim. Ular musulmon bo'lib mening qo'shinimga kirsalar, hindular ularni yomon ko'rib qolishlari, hatto oilalarini o'ldirishlari mumkinligini aytishdi. Shuning uchun ham agar biron bir musulmon davlatidan joy bersam, ular o'sha yerda o'troq bo'lib yashamoqchi ekanlar. Men ularga Hindistonning musulmonlar yashaydigan mintaqalaridan joy berishimni aytdim. Shundan keyin Hindistonning qaysi joyiga borgan bo'lsam, o'sha joyda yashovchi parinlarning erkaklari kelib, qo'shinimga yozilib musulmon dinini qabul qilishdi. Dehliga borayotib yo'lda Yaz degan qishloqqa duch keldik. Menimcha, bu so'z Yazdon so'zining buzilib talaffuz etilishidan kelib chiqqan bo'lsa kerak. Biz u qishloqqa yaqinlashganimizda bir guruh keksalar qarshimizga chiqib keldi. Ular menga Eron hukmdori deb murojaat qilishdi. Men ulardan kim ekanliklari, nima ish qilishlarini so'radim. Ular olovparastlar ekanliklarini, qachondir ularning ajdodlari Fors, Karmana va Yazda yashaganliklarini, keyinroq Xalloj sulolasidan bo'lgan bir hukmdor yer joy qilib berganidan beri mana shu qishloqda yashab kelayotganliklarini aytishdi. Huzurimga kelgan kishilar Fors tilida gapirardilar. Ularning tili Karmana lahjasiga yaqin edi. Men qoyil qoldim. Ota-bobolari o'z yurtidan chiqib, Hindistonga kelganiga 200 yildan oshsa ham o'z tillarini yo'qotishmadi. Vaqt peshinga yaqinlashgani va bir fursat dam olish imkonimiz bo'lgani bois, men Yazda to'xtab, keksalar bilan bir muddat suhbatlashdim. Meni hayron qoldirgan narsa ularning Qur'onni o'qishgani va mazmunidan xabardor ekanliklari bo'ldi. Biz komil ishonch bilan ayta olamizki, boshqalar tasavvur qilganidek xudosiz emasmiz. Zero bizning kitobimiz bor. Zen bu juda qadimiy qo'l yozmalardan biri. Qolaversa, Qur'onda ham qaysi xalqqa kitob nozil bo'lgan bo'lsa, u haloldir deb aytilgan, deyishdi. Men ularga javoban, Alloh Qur'onda xudosizlarni kofir deb atagan, shuning uchun ular bizning nazarimizda shunday, biz musulmonlarning nazarida dedim. Otashparast ulamolar aytishdiki, ular shakkok emas, illo sanamlarga sig'inmaydilar. Ko'p xudoga emas, yagona xudoga ishonadilar. Men ularga dedim, siz otashparastlar, sizning sanamingiz olov. Ular javob qildi, biz otashparast emas, balki to'rt asosiy unsurning biri sifatida olovni qadrlovchilarmiz. Shundan keyin Eron shohlari haqida suhbatlashdik. Ular Eron tarixini yaxshi bilar ekanlar, shohnomani o'qishgan va hozirgacha o'qib kelishar ekan. Ular aytishdiki, Eronda ham xuddi Hindistondagi kabi xalq bir necha qatlamdan iborat bo'lib, har biri alohida-alohida nom bilan atalar ekan. Birinchi qatlam ma'bud ruhoniylar, din rahnamolari, ikkinchisi jasur jangchilar, asosan harb ishlari bilan shug'ullanuvchilar, uchinchisi hunarmand ustalar va to'rtinchisi dehqonlar. Eron bilan Hindiston aholi qatlamlari orasida bitta farq bor. O'ta muhim farq, qadimgi Eronda Hindiston kabi parin qatlami bo'lmagan. Hindistondagi bu qatlam shu paytgacha la'nat va quvg'inga mahkum edi. Men ulardan mayitlarini qanday dafn etishlarini so'radim. Hindistondagi singari olov yoqishadimi yoki boshqa yo'l tutadilarmi, shuni bilmoqchi edim. Biz hindular kabi bu dunyodan rahlat qilgan insonlarni gulxanda yoqib, so'ng kulni daryoga sochmaymiz, deyishdi ular. So'ng otashparastlar orasidan biri qo'li bilan uncha baland bo'lmagan tog'ni ko'rsatib, biz marhumlarimizning jasadlarini o'sha yoqqa oborib qo'yamiz. Ularning etlari shamol, quyosh, yomg'ir ostida et, qon va ilikdan tozalanadi. Shundan keyin suyaklarini o'sha tog'dagi quduqqa tashlaymiz. Ular to'rt muqaddas unsur olov, suv, havo, yer tushunchasida sobit edilar. Hindularning marhumlarni yoqib, kulini daryoga oqizishlarini, suvni bulg'aydi deb yoqlamaganlari kabi, o'liklarni ko'mish ham xuddi shunday tuproqni bulg'ash bilan teng deb hisoblashar ekan. Men ularning qadimgi vatanlariga qaytish niyatlari bormi, yo'qmi shunga qiziqdim. Ular u yoqda tirikchilik qilishga qiynalib qolishlari mumkinligini, ular esa qashshoq yashashga
odatlanishmaganini, olovga sig'inuvchilar hech qachon birovdan sadaqa so'ramasligini, agar Eronga ko'chib borishsa, ochlik va muhtojlikda o'lib ketishlari tayinligini so'zlashdi. Qolaversa, Eronni bugun sen boshqaryapsan, bizga yaxshi munosabatdasan, umring uzoq bo'lsin ilohim. Illo erta sening davring o'tgandan keyin taxtga chiqqan odamning bizga munosabati qanday bo'ladi, yolg'iz Xudoga ayon. Shuning uchun shu yerda qolib, shu o'lkada yashaganimiz ma'qul deyishdi. Mendan keyin saltanatimni mening farzandlarim davom ettirishadi. Ularga siz ham ahli kitob ekaningizni, moli joningiz dahlsiz ekanligini vasiyat qilib ketaman, dedim ularga. Ey ulug' amir, Hindiston bizning vatanimizdek bo'lib qolgan. Shu yerda yashashga odatlandik. Biz endi o'z taqdirimizni bu zamindan ayrı tasavvur qila olmaymiz, deya uzrxohlik qilishdi ular. Biz shundan so'ng Yazni tark etib Dehli tomon yo'l oldik. Agar Malu Iqbolning o'rnida bo'lganimda o'zimga va qo'shinimga tosh, g'ish va loyning orqasidan panoh axtarmay dushmanning qarshisiga chiqqan bo'lardim. Yoshim 70ni qoralab, yoshligimdan hozirga qadar bu tahlid panoh topishga harakat qilmaganman. Shahar devorlari ortiga derkinib olishni qo'rqoqlik deb baholayman. Haqiqiy jangchi yurtini yovdan bu tahlid himoya qilmaydi, xalqni xavf-xatarga qo'ymaydi. Har qanday qal'aning qudrati unda yashaydigan odamlarning bardosh matonati bilan belgilanadi. Agar mana shu odamlar haqiqatan kuchli va matonatli bo'lsalar, qal'a qulamaydi. Aks holda barcha odamlar, hatto payg'ambarlar ham taom va suvga muhtoj. Agar ovqat va ichimlikdan zoriqsa, Zolning o'g'li Rustam ham oyog'ida tik tura olmaydi. Shundan qal'a uzoq vaqt qamal qilinsa, oxir oqibat u taslim bo'lishdan o'zga chora topmaydi. Birinchi navbatda Dehli singari yirik qal'ani ochlik va suvsizlik yemiradi. Malu Iqbol mulohazakor odam bo'lganida bunday katta shahar qamalga dosh bera olmasligini anglagan bo'lardi. Shu o'rinda har bir fuqarosi har kuni 50 misqol ovqat yeydigan boz ustiga asosiy taomi guruch va mayizdan iborat go'sht tanovul qilmaydigan million kishi uchun qancha oziq-ovqat zaxirasi kerak bo'lishini bir ko'z oldingizga keltiring. Ana shunda Malu Iqbolning qanchalik kaltabin bo'lganiga o'zingiz amin bo'lasiz. Malu Iqbol va uning ittifoqchisi bo'lgan Mahmud Xalloj mayiz bilan guruchni qanchalar g'amlagan bo'lmasin, u Dehli aholisining ehtiyojini uzoq vaqt qondira olmasligi ayon haqiqat. Men agar ularning o'rnida bo'lganimda xalqimga jabr qilmay qo'shinimni ochiq maydonga olib chiqib, dushman bilan ayovsiz kurashgan bo'lardim. Yengsam qal'aga zafar bilan qaytardim. Yengilsam jang maydonida o'lib, o'z shanim va pok nomimni saqlab qolardim. Qal'a ichiga berkinib olish bu zaiflik belgisi. Bunday yo'l tutgan odamlar o'lishdan chinakam qo'rqqanlari bois shunday yo'lni tanlaydilar. Men hamisha bir narsadan ta'jublanaman. Malu Iqbol va Mahmud Xallojga o'xshash o'limdan qo'rqadigan odamlar qanday qilib hukmdorlik da'vo qila oladilar? Axir taxt, toj va hokimiyat aslida o'z mamlakati baxt-saodati, xalqining tinchligi va osoyishtaligi yo'lida jonini qurbon qila oladigan, bu hayot lazzatlaridan voz kecha oladigan insonlarga yarashadi-ku. Bu o'ringa ana shunday odamlar munosib. Biroq nega noloyiq kimsalar nomunosibliklarini bilganlari holda unga talpinadilar? Mamlakatni tanazzulga olib borib, yana zo'r berib shu mavqe va martabani ushlab qolmoqchi bo'ladilar. Men o'z hayotiy tajribamdan bilaman. Bunday kimsalar hayotni kayfu safo va go'zal ayollardan lazzatlanish ilinjida sevdilar va bunday imkoniyatlardan ajrab qolishdan qo'rqib yashaydilar. Malu Iqbol bilan Mansur Xalloj ana shunday insonlar edi. Ular hukmdorlikni hamma narsaga egalik qilish, hamma yaxshi narsalardan tatib ko'rish, barcha go'zalliklardan lazzatlanish, barcha qulayliklardan bahramand bo'lish deb anglaydilar. Ular hech qachon mana shunday hasham va ko'ngil xushliklardan kechib, shaharni tark etishga, orom kursisi va g'aflat to'shagidan yulqinib chiqib, chodirlarda, ba'zan tap-taqir yerda yotishga, zilzambil jangovar jomalarni ko'tarib yurishga qodir emas.
Ularning tanalari momuq to'shaklar, parqu bolishlar, oy chehrali ojizalar og'ushiga omuxtalanib ketgan. Ular anglamaydilarki, lazzatlanish ishtiyoqi tashvishsiz hayot kishini loqayt qilib qo'yadi. Illo gunohlarni yuvish kerak, bunga inson o'z tanasini qiynab, uni kamsitish orqali erishadi. Zero hokimiyat va qudrat egasi bo'lishni xohlagan kishi o'zini oromdan olib qochishi, har qanday lazzatlardan hattoki taqiqlanmagan lazzat onlaridan ham ba'zan voz kechishi kerak bo'ladi. Men tong chog'i Dehli devorlari ostiga yetib borishni mo'ljallagandim. O'sha choqqacha o'g'lim Sa'd Vaqqosning ayanchli taqdiridan bexabar edim. Avvalo Dehli qal'a devorining o'lchamlari haqida ma'lumot olmoqchi bo'ldim. Uning devorlari menga aytishganchalik baland emas ekan. Bo'rttirma gap so'zlardagidek 50 zarga yaqin emas ekan. Odamlarning tabiatidagi bir qusur avval ham aytgandim. Boshqalarni hayratga solish uchun qo'shib chatib gapirishga moyilligidir. Mening taxminimcha Dehli muhofaza devorining balandligi 12 zardan ortiq emasdi. Biror bir joyi o'pirilmagan yoki zil ketgan joylarini men kelgunimcha yamab ulgurishgandi. Devor atrofida suv to'latilgan xandak qazilgandi. Bu suvning qayerdan olib kelinganligiga qiziqdim. Ma'lum bo'ldiki, Dehli yonidan daryo oqib o'tar ekan va xandaqqa suvni o'sha yoqdan qazib kelingan ariq orqali olib kelishgan. Yomg'irlar mavsumi boshlanishiga ko'z tikib qal'adagilar daryo va himoya xandagi suv bilan to'lib turadi degan o'yda edilar. Quyuq va uzun mo'ylovlari quloqlariga qadar buralib ketgan odamlar devor ustida nayza tutib turishardi. Hayot saboqlari menga mo'ylov va soqol insonning mard va jasurligini bildirmagani kabi aql va idrokiga ham kafil bo'la olmasligidan darak bergan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam va u kishining sahobalari uzun mo'ylov va qalin soqol qo'yib yurishmagan. Illo hijratdan so'ng islom asoschilari 70-80 ta urushda g'olib chiqqanlar. Binobarin mening jangchilarimni ham qalin soqol yoki burama mo'ylov bilan qo'rqitib bo'lmaydi. U bir tutam jundan boshqa hech narsa emas. Jangchilarim soqol o'stirishdan ko'ra mushaklarini o'stirishni ma'qul ko'radilar. Chunki jangda mushaklar ish beradi, soqol emas. Yuzlarini jun bosgan qal'a himoyachilaridan biri sarkardalarim bilan qal'a devori va uning ostidagi xandaqni ko'rib, hududni o'rganib yurganimizda meni qo'shinning bosh sarkardasi deb taxmin qilib, yoyini tortib mo'ljalga oldi. Yaqinlarimdan biri meni qalqoni bilan to'sib himoya qildi. Biroq o'q yonimgacha yetib kelmadi. 20 zar masofa nariga kelib tushdi va holanki u o'qni balanddan turib otgandi. Bunday vaziyatda o'qni yana ham uzoqroqqa otish mumkin edi. Men yonimdagilardan birining o'q yoyini olib, menga o'q uzgan dushmanni mo'ljalga oldim. Mening o'qim ungacha yetib borishi uchun masofa uzoq edi. Axir uning balanddan turib uzgan o'qi mening yaqinimga ham yo'lamadi-ku. Mening pastdan turib beradigan zarbam bir besamar qiziqqonlikdan o'zga narsa emasdi. Har holda qal'adagi jangchi shunday deb o'yladi, chunki o'zini mo'ljal olayotganimni ko'rib, pinagini ham buzmadi. Qochib yashirinishni-ku o'ylamadi ham. Havoda shamol yo'q edi. Shuning uchun o'qning yo'nalishi o'zgarishidan tashvishlanmadim. Yoy torini ko'zim barobar tortdim va qo'yib yubordim. Torni tortib uzoq ushlamaslik lozim. Chunki yoy uchini tortib turgan qo'llar qaltiray boshlaydi va o'qning yo'nalishini o'zgarishiga sabab bo'lishi mumkin. Men uzgan o'q to'g'ri borib uning yuziga sanchildi. Ohvoh qilib pastga quladi. O'sha kuni quyosh botar chog'i qal'a devorida qizil kamzulli kishi paydo bo'ldi. U qo'lini baland ko'tarib sas berdi. Amir Temur, men ham qo'limni ko'tarib unga javob berdim. Men Amir Temur, nima ishing bor? Keyin biz bir-birimizni tushunmasligimizni anglab tilmochni yordamga chaqirdim. Tilmochning aytishicha u Dehlining bosh brahmani ekan, hindularning diniy rahnamosi. U Dehlidan ketishimni talab qilayotgan emish. Aks holda brahmanning o'zi meni jazolashini aytibdi. Men undan brahma kim deb so'radim. Tilmochning aytishicha u Dehlining bosh brahmani ekan, hindularning diniy rahnamosi. U Dehlidan ketishimni talab qilayotganmish.
Aks holda Brahmaning o'zi meni jazolashini aytibdi. Men undan Brahma kim va u meni qanday jazolaydi deb so'radim. Brahman javob qildi. Brahma bu osmonlar va yerni, odamlarni yaratgan zot sening taqdiring ham uning qo'lida. Men yana qayta so'radim. U qanday qilib meni jazolashi mumkin? U javob qildi. Agar Dehlini o'z holiga qo'ymasang, umring qisqaradi. Men uning bolalarcha mulohazasidan kuldim. U davom etdi. Amir Temur, agar Dehlidan hozir ketsang, unga daxl qilmasang, sen yana 21 yil sog'-salomat yashaysan. Aksincha hayoting yana 7 yil davom etishi mumkin. Bundan tashqari, agar janglarda o'ladigan bo'lsang, hayoting yanada qisqarishi mumkin. Men Nasiriddin Umarga yuzlanib dedim. Eshityapsanmi uning gapini? U dedi. Ey amir, sen bunaqalarga e'tibor beradigan odam emassan. Brahman davom etdi. Ey Amir Temur, sen hozir 63 yoshdasan. Agar Dehlini ishg'ol qilishdan bosh tortsang va ketsang, 94 yoshga kirasan. Agar bunga unamasang va o'z bilganingdan qolmasang, 70 yoshdan bir yosh ham o'tmaysan. O'shanda ham biron bir jangda o'lib ketmasang albatta. Men unga javob qildim. Ey qizil kamzulli kishi, men va ajal qadimdan do'stmiz. U bilan anchayin opoq-chopoq bo'lib ketdik. Men u bilan bolaligimdan beri birga ulg'ayib kelaman. Agar meni o'lim bilan qo'rqitmoqchi bo'lsang, avora bo'lma. Boshqa maqsading bo'lsa ayt. Brahman javob qildi. Nimani degan bo'lsam haqiqat, agar tezda ortingga qaytmasang, ko'p o'tmay qayg'uli bir xabar olasan. Qanday xabar so'radim undan. U dedi, o'g'lingni o'limi haqidagi xabar. Men dedim, janglarda halok bo'lgan jangchilarim ham kimningdir o'g'li edi. Ularning otalari farzandlarining o'limini qanday kutib olgan bo'lsalar, men ham shunday qarshilayman. Brahman dedi, mening senga aytadigan boshqa gapim yo'q. U qal'a devoridan g'oyib bo'ldi. Quyosh burji va Dehli qamalining birinchi kechasi boshlandi. Men xandaq tegrasida soqchilar qo'ydirdim va atrofimdagi dashni ham nazardan qochirmadim. Chunki qal'adagilarning tashqarida qo'shini yo'q deb bo'lmasdi. O'sha kecha va keyingi kechalarda ikki yoqlama xavf o'tdi. Birinchi xavf Mahmud Xalloj va Malu Iqbol tomonidan uyushtiriladigan hujum bo'lsa, ikkinchi xavf cho'l tomondan biron bir Hindiston qo'shini tomonidan ustimizga uyushtiriladigan bosqin edi. O'sha kech men qarorgohning barcha joylarini aylanib chiqdim. Hamma narsa o'z o'rnida. Hamma narsa ko'ngildagidek ekanligiga ishonch hosil qilgach, chodirimga qarab ketdim. Sovut, halqali zirh va dubulg'anni yechib, bir ozgina dam olish uchun yotdim. Men o'rnimga cho'zilgan payt tun yarimdan oqqandi. Qarorgohda pashsha uchmasdi hatto. Qarorgoh atrofida gulxonlar yoqilgan, illo hindular yana gazandalar hujumini uyushtirishlari mumkin edi. Kechasi ikkita qilichning ishqalanishidan hosil bo'ladigan tovush quloğimga chalingandek bo'ldi. Yugurib o'rnimdan turdim, nazarimda dushman bilan mening jangchilarim qilich chopishayotgandek edi. Tashqarida shubhali bir narsa sezmadim. Shunda tovush o'z chodirimdan chiqayotganini angladim. Razm solib boqsam, qilichim bilan qalqonim bir-biriga urilib, shunday tovush chiqarayotgan ekan. Shu payt oyoqlarim ostida yer silkingandek bo'ldi. Zilzila xayolimga kelgan birinchi so'z shu bo'ldi. Jangchilarim ham uyg'onishgandi. Qal'a ichkarisidan ham odamlarning baqiriq-chaqiriqlari, qo'rquv aralash qiychuv ko'tarayotganliklari eshitildi. Demak, zilzila Dehli aholisiga bizdan ham ko'ra ko'proq qo'rquv solgandi. Bu tabiiy ofat uzoq davom etmadi. Odamlarni tetiklantirish haqida buyruq beraman deb turgandim, zilzila to'xtadi. Biroq jangchilarim kecha Brahmanning qal'a devori ustida turib aytgan gaplarini eshitgan, shuning uchun ham ular zilzilani va ayni ular yuborgan deb o'ylashlari mumkin edi. Shu sabab sarkardalarimga jangchilarni tetiklashtirishga buyruq berdim. Zilzila ham qor, yomg'ir, shamol kabi tabiat hodisasi ekanini, Brahman bunga qodir emasligini, bunga faqat yolg'iz Alloh qodir ekanini va aynan shu kecha zilzila sodir bo'lishi ham Allohning izmi bilan bo'lganini yaxshilab tushuntirishlarini tayinladim. Men afsungarlikka ishonmayman. Hech qanday afsungar tabiat hodisalarini chaqirishga qodir emas.
Bu bilan ular yo'q demoqchi emasman, illo Qur'onda ularning mavjudligi e'tirof etilib, to'riga tushmaslik ogohlantiriladi. Agar mening ham jangchilarim Qur'onni bilishganlarida edi, kechagi Rahmonning gapi va uning ortidan sodir bo'lgan bu zilziladan sarosimalanib qolishmasdi. Ularni sarkardalarim orqali tetiklashtirishimga ham hojat qolmasdi. Turli mo'jizalar ko'rsatib, odamlarning aqlini lol qoldiradigan afsungarlar ham yer va osmonga ta'sir o'tkaza olmasliklariga, bularning bari Allohning izmidaligiga to'la ishonaman. Bo'lib o'tgan voqeadan keyin uyqum kelmadi. Chodirdan chiqib, qarorgohni aylanib chiqdim. Tartib va intizom ko'ngildagidek. Sarkardalarim zilzila tufayli ichlariga qaltiroq kirgan jangchilarni tinchlantirib ulgurishgandi. Shahardagi sarosimaliklar ham tingandi. Faqat devor ostidagi askarlarning bir-birlari bilan gaplashayotganliklarini hisobga olmaganda hamma yoq tinch edi. Yulduzlarga qarab bildimki, tong otishiga bir soat vaqt bor. Ozgina dam olay deb o'rnimga cho'zildim. Biroq ko'zim ilinar-ilinmas tashqarida to's-to'polon boshlandi. Qal'adagilar qarorgohimiz tomon ulkan toshlarni yog'dirishmoqda edi. Qo'shin sarosima ichida. Sarkardalarimning yuzlarida qon yo'q. Men o'zimdan o'zim xafa bo'lib ketdim. Qanchadan qancha qal'alarni qamal qilib, bu borada tajribam bo'lishiga qaramay bu yerda bir xatolikka yo'l qo'ygandim. Qarorgohni shundoqqina dushmanning burni ostiga o'rnatibman. O'sha kuni devor ostida tosh otish moslamalari yo'q edi. Shundan e'tibor bermaganman. Ammo bu o'zimni oqlashga asos bo'la olmaydi. Zudlik bilan lashkarlarimni xavfsiz joyga ko'chirish harakatiga tushdim. Sarkardalarimni qo'rqib o'zlarini yo'qotib qo'yganlari uchun koyimadim, chunki rostini aytishim kerak. Men o'zim ham qo'rqdim. Biz jangchilar jangda o'lim bilan yuzma-yuz kelishga qo'rqmaymiz. Qilich yoki boshqa bir qurolning zarbasini qabul qilishimizni bilamiz, ammo tun chog'i ustinga to'satdan tosh yog'ilsa qo'rqib qolar ekansan. Mening qilichbozlikdagi ustozim, Xudo rahmat qilgur, Samar Tarxon bir safar menga degan edi. Har bir jangchining hayotida u har qancha jasur va mard bo'lmasin, shunday daqiqalar bo'ladiki, u qo'rquvni his etadi. Sababi har narsa bo'lishi mumkin. Uni his qilmagan odam yo'q bu dunyoda, biroq o'zini er deb bilgan har bir kishi qo'rquv qarshisida hadiksirab qolmasligi, irodasini bir yerga jamlab, o'zini har tomonga urmay uni bartaraf etish chorasini izlashi lozim. Agar buning iloji bo'lmasa, o'limga ham tayyor turish kerak. O'sha kecha men ham qo'rqdim, ammo butkul sarosimalanib qolganim yo'q. Nima qilishni bilmay har tomonga maqsadsiz yugurgilab ham qolganim yo'q. Zotan o'sha paytdagi kayfiyatim qo'shimning kayfiyatini belgilashini yaxshi bilardim. Harbiy sarkardalarimni to'plab barchalariga harbiy qismlardagi jangchilarga otlarini olib xavfsiz joyga ketish to'g'risidagi buyrug'imni yetkazishlarini tayinladim. Bu ishni tezda amalga oshirish lozimligini, ozgina sustkashlik ham katta talofatlarga sabab bo'lishi mumkinligini ta'kidladim. Sarkardalarim topshirig'imni bajarish uchun qarorgoh bo'ylab yugurib ketdilar. Tosh tushgan joylarni kuzatib bildimki, jangchilarimiz qarorgohimizni o'rab turgan chuqurdan chetlashdalar, bas, tosh ularga yetib kelmaydi. Vaqti-vaqti bilan osmondan toshlar yog'ilardi. Mening ham boshqalar singari qochib, unga chap bergim kelar, biroq qandaydir yot hissiyot bunday qilishimga izin bermasdi. O'z-o'zimga derdim. Ey Amir Temur, toshdan yashirinish uchun bukchayib qochayotganingni ko'rishsa, sarkardalaring va jangchilaring oldida qo'lga kiritgan hurmating, shon-shavkating yer bilan bitta bo'ladi. Ayovsiz kurashlarda o'lim bilan yuzma-yuz kelib, uni dog'da qoldirib, qozongan Amir Temur ko'ragan noming o'chadi. Jangchilarni xavfsiz joyga chiqargunga qadar qancha vaqt talab qilinsa, o'sha paytgacha chodirim yonidan ketmadim. Barcha qarorgoh hududini tashlab chiqqandan so'ng shoshilmay qadam bosib ular tomon ketdim. Yo'l-yo'lakay sarkardalarimga dushmanning kutilmagan hujumlariga tayyor turishlarini buyurdim. Shunday xatti-harakatdan keyin hindular qal'adan chiqib hujum qiladilar degan hadikda edim. Chunki harbiy sohani yaxshi bilgan odam qarorgohda vujudga kelgan sarosimali besaranjomlikdan unumli foydalanish payida bo'ladi. Agar men ularning o'rnida bo'lganimda xuddi shunday qilgan bo'lardim. Men qamal qilingan shaharda qamalib o'tirishga odatlanmaganman.
Harbiy sohaning barcha talablariga ko'ra Malu Iqbol va Mahmud Halloch ayni shu daqiqalarda qal'adan chiqishlari va bizga hujum uyushtirishlari lozim edi. Biroq ular bunday qilmadilar. Kun yorishgach qal'a devoriga o'rnatilgan toshotar moslamalarni ko'rib bildimki, qarorgohga qayta olmayman. Aks holda dushman yana tosh yog'dirishni boshlaydi. Men oz sonli jangchilarni yuborib, chodir va boshqa lashlushlarni yig'ishtirib kelishlarini buyurdim. O'sha kun yangidan qarorgoh qurdim. Endi bizning o'qlarimiz ham, ular otgan toshlar ham o'rtadagi masofani kesib o'tishga qodir emasdi. Malu Iqbol va Mahmud Halloch bizga qo'qqisdan hujum qilishi mumkin bo'lgani holda bu imkoniyatdan foydalanishmadi. Uning ahamiyatiga yetarli e'tibor berishmadi. Shuning barobarida ko'rgan talofatlarimiz meni mustar qildi. Yoshlik damlarimdan jangu jadallarda yurib yetarli tajriba to'play olmaganim alam qildi. Kecha toshparronga uchraganimiz men uchun achchiq saboq bo'ldi. Ehtimol Hindiston zaminiga kirganimdan buyon qo'lga kiritib kelayotgan natijalarimdan g'ururlanib ketgandirman. Dushmanga yetarli baho bermadim. Unga ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'lmadim. Bundan yaxshigina dars oldim. Hushyor tortdim va bundan buyon buning kabi ehtiyotsizlikka yo'l qo'ymaslikka qaror qildim. Yangi qarorgohni qurib bo'lishim bilanoq sarkardalarimni kengashga chaqirdim. Masala bitta. Dehli qal'asini qaysi yo'l bilan ishg'ol qilish. Shu borada ularning maslahatlarini olmoqchi edim. Sarkardalarim qatorida Sher Bahrom ham o'sha kengashda bor edi. Men dedim. Shaharni qurshagan dastlabki daqiqalarda Malu va Mahmud uyqudan ko'zini ocha olmabdi. Shahar himoyasi uchun hech qanday ish qilmabdi degan fikrga kelgandik. Kechagi voqea esa buning tamoman aksini ko'rsatdi. Shahar atrofi suv to'la xandaq bilan o'ralgan va biz undan o'ta olmaymiz. Xandaqlar ostidan yer osti yo'lagini kavlash o'ta mashaqqatli va ko'p vaqt talab qiladi, deya Sher Bahromga yuzlandi. Bu borada sening fikring qanday? Sher Bahrom dedi. Ey Amir Temur, yer osti yo'lagini qazish uchun xandaqda suv bo'lmasligi kerak, uni quritishimiz lozim. Xandaqning tagi qattiq jismlar bilan qoplanmagani bois suv qazigan yer osti yo'lagimizga sizib o'tadi. U nurab ketishi mumkin. Sher Bahromdan bu suvni qanday quritish mumkin deb so'radim. U Ey Amir, agar xandaqqa qo'yilgan suvning yo'li to'silsa va u tuproq bilan to'ldirilsagina uni quritish mumkin bo'ladi, deb javob qildi. Bu usulni Jayxun bo'yidagi dehqonlar hamisha qo'llaydilar. Dastlab daryoning shaxobchasini berkitib, botqoqqa suv tushishining oldini oladilar, keyin botqoqni tuproq tashlab to'ldirishadi. Men undan so'radim. Bu ko'p vaqt egallaydimi? Sher Bahrom bu savolimga Qal'ani zabt etish uchun boshqa bir yo'l ko'rmayapman, deb javob qaytardi. Sarkardalarimdan biri, biz xandaqni ko'mishni boshlagan chog'imiz qal'adagilar bizni shu yo'l bilan hujumga o'tmoqchi deb o'ylaydi. Ular shunday tasavvur bilan chalg'ib turgan palla biz yer osti yo'lini kavlab olamiz. Bu borada qilinishi lozim bo'lgan ish birinchi navbatda Dehli daryosini xandaq bilan bog'lab turgan shahobchani berkitish edi. Bu suv yo'li xandaqning sharq tomonida joylashgan. Shundan so'ng menga xandaqning osti ham bir xil chuqurlikda emasligi ma'lum bo'ldi. Suv oldin baland joyga kelib, so'ng pastga tushar ekan. Sher Bahrom menga dastlab xandaqning osti uncha chuqur bo'lmagan qismini ko'mamiz dedi. Keyin boshqa qismlarni ko'mish barobarida yer osti yo'lagini ham kavlashni boshlaymiz va uni qanchalik tez quritishga erishsak, yer osti yo'lagini suv bosish ehtimoli oz qoladi deya ta'kidladi. Ostki qismida qolgan suv ishimizga xalal bermaydi. Illo suv pastdan yuqoriga emas, yuqoridan pastga sizadi. O'sha kuni harbiy kengash shu qarorga kelgach, zudlik bilan uning ijrosini ta'minlashga kirishildi. Shu kuni tushdan keyin Dehli daryosining shahobchasi berkitildi va kechki payt jangchilarimiz tub aholi bilan birgalikda xandaqni ko'mishni boshladilar. Biroq har qancha tuproq tashlamasinlar, xandaq to'laydi emasdi. Tuproq xuddi tubsiz o'pqonga tushgandek qayoqqadir singib ketmoqda edi. Xandaqda qurish alomatlari ko'rinmasdi. Sher Bahrom baribir uni quritishga erishamiz deb ta'kidladi. Suv tuproqni xandaqning chuqur joylariga olib ketayotganligini bilib qoldik.
Demak, tuproqqa tosh aralashtirib tashlash kerak degan qarorga keldik. Shuning uchun men barchaga tosh tashishni buyurdim. Quyosh botgach ham tosh tashishda davom etdik. Xandaqning bir qismini to'ldirdik. Ertasi kuni ham shu ish davom etdi. Bu arada hindular xandaqning bir qismini quritmoqchi ekanimizdan xabar topishdi. Ular bu ishni shaharni ishg'ol qilish uchun qilinayapti deb o'ylashdi. U yerdan kavlash ishlarini olib bormoqchiligimiz xayollariga ham kelgani yo'q. O'sha ondan boshlab ular yana tosh yog'dirishda davom etdilar. Kechasi esa biz tomonga moyga botirilgan lattalarni yoqib otishga tushdilar. Ishlash og'ir edi, ammo to'xtab qolmadik, chunki asosiy ishga kirishishimiz uchun bu ishni davom ettirishimiz kerak edi. Bizning duradgorlarimiz 5 ta ulkan tosh uloqtiradigan moslamalarni yasab, xandaqning quritish ishlari borayotgan qismida o'rnatishdi. Biz ham qal'a devoriga tosh otishni boshladik va qal'a himoyachilarining zarbalarini bir muncha yumshatishga erishdik. Bu esa xandaqning biz mo'ljallagan qismini tezroq ko'mish imkonini berdi. O'sha qismga suv tushishining oldi olindi. Shundan keyin ish tezlashdi va xandaqning biz uchun muhim bo'lgan qismini ham to'ldirdik. Shu ish oxiriga yetgach, Sherbahrom boshchiligidagi ustalar yer osti yo'lagini kavlash ishlarini boshlab yuborishdi. Bu ishni o'ta maxfiy ravishda olib borishimiz, dushmanga buni sezdirib qo'ymasligimiz lozim. Shuning uchun ham uni chalg'ituvchi bir necha ishlarni amalga oshirdik. Xususan, xandaqni tuproq bilan to'ldirishda davom etdik, yog'och ko'priklar va baland narvonlar yasadik. Tayyorgarlik ishlari mavjud shart-sharoit qal'ani ishg'ol qilishga shay ekanligimizdan dalolat berardi. Ammo devorni buzish imkonimiz turganida ortiqcha qurbonlar berishga yo'l qo'ya olmasdim. Sherbahrom kechayu kunduz lahm tavlash bilan mashg'ul edi. Bir kuni u qoshimga kelib, yo'lak tayyor bo'lganini aytdi. Devorning ostiga porox solib, zichlash uchun maxsus katta havza ham tayyorlashdi. Endi faqat havzani portlovchi modda bilan to'ldirib, fursati yetgan choq uni portlatish qolibdi, xolos. Sherbahrom portlatish joyini biz qoldirgan ko'priklarning to'g'risidan belgiladi. Zero hosil bo'lgan o'tish joyidan jangchilarim tezlik bilan ichkariga kirishlari mumkin bo'lardi. Shaharga birinchi bo'lib kirishni chetin jangchilariga buyurdim. Ularni jangovar jomalar bilan ta'minlashga topshiriq berdim. Avval ham aytganman, chetinlar mening qo'shinimdagi eng zo'r jangchilar edi. Ular nafaqat o'limdan qo'rqishmas, og'riqni ham his etishmasdi. Ularning qo'llari shu darajada qotib ketgan ediki, qaynab turgan suvga solsang ham og'riqni his qilishmasdi. Bu borada ular betakror edilar. Men boshqa joyda ularga o'xshashini ko'rmaganman. Shunchalik jismoniy quvvatga ega bo'lgan bu soddadil odamlarni o'z ta'sirimda tutib turish uchun menga ularning qalbidagi o'ziga xos xususiyatni bilishning o'zi kifoya qilardi. Men portlash hosil bo'lgan paytda sodir bo'ladigan qisqagina esankirash holatidan samarali foydalanmoqchi edim. Shuningdek, ehtiyotkorlikni ham qo'ldan bermay chetinlar ortidan betakror qurollarini mohirlik bilan ishlatadigan ebdala gilzai jangchilarni qo'yishga qaror qildim. Dehli ostonasida turganimizda hali zamon kelib qoladi deb o'g'lim Sa'd Vaqqosni kutib turgandim. Ha deganda undan darak bo'lmaga chopar yubordim. U qaytib kelgach, boshiga kul sochib huzurimga yaqinlashdi. Unga taskin berib, cho'chimay bor gapni bor holicha aytishini so'radim. U xabar berdi. O'g'lingiz qo'l ostidagi jangchilari bilan Luni qal'a boshisi Kartar tomonidan asirga olingan ekan. Kartar uni o'ldiribdi. Men dedim. Alloh uni o'z panohiga olsin. Haqiqiy erkak o'z o'limini jang maydonida kutib oladi. Shundan so'ng uning o'limi bilan bog'liq tafsilotlarini so'radim. U juda ko'p narsa bilmasligini faqat bir gapni aniq eshitganini, u ham bo'lsa Sa'd Vaqqos o'limini munosib kutib olganini, oh demaganini, shafqat so'rab yalinmay matonat bilan o'lganini aytdi. Men aytdim. Menga shunisi yetarli, boshqa gaplarni keyin gaplashamiz. O'g'lim haqidagi sovuq xabarni olgan kunimning ertasi shahar devori ostiga o'rnatilgan porxni portlatdik. Gumburlagan tovush quloqlarni qomatga keltirdi. Chetin jangchilari hosil bo'lgan guzardan shaharga yopirilib kirdi. Men portlashdan keyin dushman o'zini yo'qotib qo'yadi, bir muddat o'zini o'nglay olmay qoladi deb o'ylagandim. Biroq ular men o'ylagandek himoya qobiliyatini yo'qotib qo'ymadilar. Tezgina hushyor tortib qarshilik ko'rsatishga kirishdilar. Nima ham derdim.
Men Malu Iqbol va Mahmud Xalloch haqidagi mushohadalarim bilan yana bir karra adashdim. Portlash va shaharga yopirilib kirishimiz ular uchun kutilmagan zarba bo'lsa ham, ularning sersoqol, shopmo'ylov jangchilari o'zlarini tezda o'nglab, mening jangchilarimni sanchiq va oybolta qurollari bilan qarshi olishdi. Ichkariga yorib kirgan jangchilarim sovut, xalqali zirh kiygan dushmanlarga ro'para kelishdi. Ularning faqat boshlarida dubulg'alari yo'q edi xolos. Chetin jangchilarining qilichi ham gilzai odamlarining qarmoqsimon qurollari ham dushmanning himoya jangjomalari oldida ojiz qolmoqda edi. Ularning bir joyda turib qolayotganini ko'rib qo'shimcha kuch tashladi. Biroq hindularning qarshiliklari qahshatqich tus ola boshladi. Jangchilarimiz ostonadan nari o'ta olmay qoldilar. Dushman ularni ortga chekinishga majbur qilib, shahar o'rtasiga yorib kirishga sira imkon bermasdi. Kun yarmida hindular o'zlarining jangovor fillarini maydonga tushirdilar. Jangchilarimiz bundan o'zlarini yo'qotib qo'ymadilar. Ammo ko'p qurbonliklar berdik. Juda ko'p jangchilarimiz fillarning oyog'i ostida toptaldi. Juda ko'plarini fillar xartumi bilan ko'tarib otib yubordi. Dushmanning e'tiborini chalg'itish maqsadida bir qism odamlarimni devorni ishg'ol qilishga tashladim. Ularga narvonlarni devorga tirkab ichkariga kirishga urinishlarini buyurdim. Biroq devor ustidagi himoyachilar bunga yo'l qo'ymadi. Devorning biror bir qismidan biror jangchimiz yuqoriga chiqa olmadi. Biz portlatgan joydan ochilgan o'tish yo'li keng bo'lganida men qo'shinimning barini jangga tashlar edim va jang taqdirini shu bugunning o'zidayoq hal qilib qo'ygan bo'lardim. Ammo kichikroq joy ocha olgandik xolos. Jangchilarimga o'sha buzilgan joydan chuqur kavlashlarini buyurdim. Ular cho'kich belkurak bilan ishga tushishdi. Biz devordagi o'tish joyini kattalashtirib olmasak, qal'adagilar uni hech qiyinchiliksiz qayta tiklab olishlari hech gap emas. Kimni shu ishga jalb etish imkoni bo'lsa, hammasini shu ishga jalb etdik. Ular quyosh botguncha bir necha joyini kavladilar, biroq ularning chuqurligi samarali portlash hosil qilish uchun yetarli emasdi. Avval aytganimdek, shahar devori juda mustahkam, balandligi 12 zarra edi. Biz qazigan chuqurlarga soladigan to'riqlar hosil qiladigan zaryatlar bunday qalin va mustahkam devorni qulatish uchun yetarli emasdi. Shuning uchun ham kech tushishi bilan ortga qaytishga majbur bo'ldik. O'sha kech vaqtimizning bir qismi yaradorlarga qarash bilan o'tdi. Mening eng yovqur chetin jangchilarim o'sha kuni jangda halok bo'lishdi. Ularni yirtqichlar daxl qilmaydigan chetroq joyga ko'chirib, ertasi kun dafn qildirdim. Shu kech dafn qilsak ham bo'lardi, ammo jangchilarim juda horiqqan, ularni yana horiqtirgim kelmadi. Qolaversa, ertaga yana jang bor. Dam olib, kuch yig'ib olishlari kerak. O'sha kech sarkardalarimni yana harbiy kengashga chaqirdim. Ertaga o'zim qo'limga qilich olib jangga kiraman, yo uni qo'lga kiritaman, yoki o'sha ko'chalarning birida abadiy orom topaman. Jangchilarimga mana shu so'zlarimni yetkazing. Agar ertaga Dehlini qo'lga kiritsam, shaharning barcha mol-mulkini harbiy o'lja sifatida bo'lib olishlariga ruxsat beraman. Urush qonunlariga muvofiq xohlaganlaricha qul yoki joriya olishlari mumkin. Shaharni 3 kun ularning ixtiyoriga topshiraman. Jangchilarimizga ana shu so'zlarimni yetkazing, deb tayinladim. Men kengash o'tkazayotgan payt devor ustida yana Brahman paydo bo'lganini aytdi. Men unga nisbatan hech qanday xatti-harakat qilmaslikni buyurdim. So'ng nima gapi borligini bilib kelish uchun tilmochni yubordim. Tilmoch qaytib kelib uning so'zlarini menga yetkazdi. Amir Temur shaharga hujum qilgani bois umri qisqardi va yaqinda halokatga uchraydi, debdi. Borib ayt, dedim tilmochga. Men dushmanning do'q qo'pisasidan qo'rqmayman, inson esa ertami kech baribir o'ladi. Xuddi o'ylaganimdek, qal'a himoyachilari minglab odamlarni jalb qilib, uning biz tomonimizdan buzilgan qismini tiklashga kirishibdi. Bu haqda menga ma'lumot yetkazishdi. Ular ishni ertalabgacha yakunlasalar kerak. Ertaga yana to'siqlarni yengib shaharga kirishimiz qiyinlashadi. Men toshotar moslamadan devorning buzilgan joyini qayta tuzatayotganlarga muntazam tosh otib turishlarini buyurdim. Kengashdan keyin chodirimga kirib, g'ulomimga Qur'on kitobini olib kelishni amr etdim. Men har safar biror bir masalada tashvishlansam,
Qur'onni ochaman. O'qish uchun emas, o'zimga ma'naviy kuch olish uchun. Illo men Qur'onni yod o'qiy olaman. Hatto suralarni oxiridan boshiga qadar teskari o'g'ira olaman. Qur'onni ochganimda nigohimga chalingan birinchi oyat mening taqdirimni aytib beradi. Qur'on oyatlariga qarab kelajakni belgilash menga odat bo'lib qolgan. Men inson taqdirini uning qarorlar chiqarish tabiati bilan bog'layman. Agar Alloh inson o'z taqdirining sohibi bo'lishni xohlamaganida unga aql idrok bermagan bo'lardi. Yaratuvchi insonga tafakkur ato etdi, toki u ana shu tafakkur kuchi bilan taqdir jilovini o'z qo'liga olsin. G'ulomim Qur'onni olib kelgach tahorat olib, so'ng Qur'onni ochdim. Nazarim tushgan oyatni o'qidim. Inna fatahna lak fathan mubinan. Dar haqiqat, biz senga ochiq ravshan fath g'alaba ato etdik. Va ayni mana shu sura oxirgi zamon payg'ambari sallallohu alayhi va sallamga Makka shahrini fath etishlaridan oldin nozil bo'lgan, shu bilan Alloh ul zotga muqaddas shaharni albatta olajaklarini vahiy qilgandi va payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Makkani qo'lga kiritib Masjidul Haromga borganlar. Habash Bilolga minoraga chiqib azon aytishni buyurganlar. Ana shu ovozni eshitgan yuzlab makkaliklar oilalari bilan islomni qabul qilgan. Oyatdan anglashilgan mazmun meni shu darajada ruhlantirdiki, chodirimdan chiqib azon aytgim keldi. Biroq bemahal namozga chaqirib aytilgan azon sarkardalarimni va jangchilarimning oromini buzishi mumkin edi. O'sha ondan men jismonan va ruhan kuchga kirdim. Barcha to'siqlarni yengishimga, g'alabam yo'liga hech kim to'siq bo'la olmasligiga ishonch hosil qildim. Bu hayajon meni shu qadar hamrab olgandiki, qandaydir shovqin suron bo'layotganiga e'tibor bermabman. Shunda huzurimga ikki sarkardam kelib, hindular janubiy darvozadan fillar bilan chiqib, qo'shinimizga hujum qilganliklarini ma'lum qildi. Men ularga borib ko'proq gulxan yoqishlarini buyurdim. Chunki fillar olovdan qo'rqadi, shuningdek Ebdala Gilzayiga o'zining qarmoqsimon qurolli jangchilarini o'sha yoqqa tashlashini yetkazishlarini aytdim. Fil ustidagi o'qchilarga tinimsiz o'q yog'dirib, fillarning xartumini nishonga olishlarini o'qtirdim. O'zim qarorgohni aylanib chiqib, so'ng jang maydoniga borishimni bildirdim. Qarorgohni aylanib chiqishim bejiz emas, chunki dushman faqat janubiy darvozadan emas, balki har yoqdan hujum qilishi mumkin. Menga Malu Iqbol va Mahmud Xallojning 2000 ta jangovar fili borligini aytishgandi. Uzun quloq gaplardan ko'proq lof ufurib turardi. Garchi bu miqdorda bo'lmasa ham ularning 200 yoki 300 ta jangovar fillari bo'lishi mumkin. Qarorgohni aylanib yurib, barcha sarkardalarimga tayyor turishlarini, har yoqdan yoppasiga hujum bo'lishi mumkinligini ogohlantirdim. Shuningdek, janubiy darvozalar ochiq ekanini, agar uni qo'lga kiritsak, o'zimiz ham yalpi hujumga o'tishimizni tayinladim. Shundan so'ng shaharning janubiy qismi tomonga yurdim. U yerda shu qadar ko'p mash'alalar yoqilgan ediki, atrof kundek yorishib ketgandi. Dushmanning jangovar fillariga qarshi kurash avjida edi. Bir qator qilib yoqilgan gulxan fillarning olg'a siljishiga xalaqit bermoqda edi. Kamonchilarimiz esa o'q otib ulkan mahluqlarni safdan chiqarishmoqda edi. Jang davom etarkan, men kuyovim Qoraxonni chaqirib, mening ixtiyorimga 500 nafar ko'ngillilarni yuborishni buyurdim. Ular mening boshchiligimda o'limga borishga tayyor bo'lishlari kerak dedim. Inna fatahna lak fathan mubinan degan Alloh kalomi quloqlarim ostida jaranglardi. Agar istasam, jahd qilsam shu kecha shaharga yorib kirishimizga ishonardim. 500 nafar ko'ngillilar jang jomalarida ruhan o'limga tayyor holatda qarshimda saf tortdilar. Ularga boqib dedim: fursatdan foydalanib biz birga shaharga yorib kiramiz, bardam bo'ling. Men Amir Temur Ko'ragon sizni boshlab boraman. Siz bilan yelkama-yelka jang qilaman. Maqsad shaharning janubiy darvozasini qo'lga kiritib, asosiy qo'shin shaharga kirishi uchun yo'l ochishdan iborat. Uddalasak yaxshi, aks holda hammamiz o'lib ketamiz.
Qoraxonga nima bo'lishidan qat'i nazar, tirikmanmi, o'likmanmi, mabodo shahar darvozasi dushmanlardan tozalansa, qo'shinni shaharga olib kirishi lozimligini tayinladim. Din ulamolari, olimlar va hunarmand ahliga tegmasliklarini uqtirdim. Shaharni olgach, uni qo'shin ixtiyoriga topshirish lozimligini tayinladim. Qoraxon meni shaxsan jangda ishtirok etishdan qaytarish befoyda ekanini bilardi. Shuning uchun bir so'z deyishga botinmadi. Men unga barcha topshiriqlarni bergach otdan tushdim. Chunki shaharga otda hujum uyushtirib uzoqqa siljiy olmasligimni bilardim. Zero bizning otlarimiz fillardan qo'rqadi. Piyoda jangchiga esa tor ko'chalarga kirish va har qanday to'siqlarni oshib kurashish qulay. Shundan so'ng qo'limga qilich va oyboltani olib 500 nafar ko'ngillilarning oldiga tushib olg'a boshladim. Jangga biz borayotgan yo'l notekis, ayrim hududlarda bizning jangchilarimiz bilan fillarning orasiga o'tib olgan hindular o'rtasida qizg'in jang bormoqda edi. Biz goh ular bilan jangga kirishib, goh ularni chetlab o'tib, shahar darvozasi tomon oshiqdik. Qurollarim o'ng va chapga birdek harakat qilar edi. Ikki marta ikkita filning har tomiga kuchli zarba berdim. Haybatli maxluq shu ondayoq avval tizzalab, so'ng yon boshiga ag'darildi. Filning ustiga mahkam berkitilgan ayvonda o'tirgan hindular ancha nariga yumalab ketishdi. Shu qadar jahdu jadal bilan olg'a intilar edikki, ko'p o'tmay darvozaga yaqinlashdik. Oraliq masofa 20 zar. Endi yo'limizda fillar yo'q edi. Shu payt shahar darvozasidan mo'ylovli jangchilar chiqishib yo'limizga g'ov bo'lishdi. Men inna fatahna lak fathan mubinan deb hayqirdim. Shunday deb qalin dushman to'dasiga tashlandim. Bir qo'limda qilich, birida oybolta shu qadar ayovsiz edimki, o'zimdagi kuch va intilishga o'zim hayron qoldim. Men sovutim va dubulg'amga berilayotgan zarbalarni his etardim. Olishuvga shunchalar kirishib ketganimdan hayqirib yubordim. Unga jangchilarimning ham hayqiriqlari qo'shilib ketdi. Bu birdam va bardam ekanimizning isboti bo'ldi. Dushman jangchilarini bir-bir qulatib, qadam ba qadam darvozaga yaqinlashib bormoqda edik. O'sha lahzalarda men o'z hayotim haqida umuman qayg'urganim yo'q. Nima bo'lsa ham darvoza yopilib qolmasin degan tashvishda edim. Xayriyat bunday bo'lmadi. Hindularning kallasiga darvozani yopish fikri kelguncha bo'lmay, biz ichkariga yopirildik. Darvoza arki ostida ham qaqshatqich jang bo'lib o'tdi. Dushman jangchilarini bitta qoldirmay yer tishlatib shaharga yorib o'tdik. Mening darvozaga qorovul qo'yishga vaqtim yo'q edi. Bu ishni ortimizdan izmiyiz kelayotgan Qoraxon qilish kerak edi. Shuningdek, u darvozaga taqilgan har ikki tomon devor ustini himoyachilardan tozalashi, shahar tashqarisida qolgan hindu jangchilarni batamom qirib tashlashi lozim edi. Shaharga kirgach, biz xuddi nishon tomon uchib borayotgan o'qdek ilgariladik. Ortimizdan Qoraxon boshchiligidagi qo'shin shaharga yopirilib kirdi. Ular xuddi bahor toshqinlari kabi shiddatkor edi. Xuddi minglab jilg'alar to'planib toshqinga aylanib, keng yoyilib ketgani singari bizning qo'shinimiz shaharga otilib kirgach, uning barcha hududlariga tarqalib, shaharning barcha qismida jang qilmoqqa kirishgan. Aholi bizning shaharga kirganimizni bilgach, har tomondan dotvo yig'isiz ovozlari eshitildi. Ularga hindu soqchilarining baqirig'i qo'shilib dahshatli tus oldi. Buni so'z bilan tasvirlab bo'lmaydi. Men o'sha ikki qo'limni ishga solib, o'ng va chapdan dushmanni bir vaqtning o'zida yer tishlatib bormoqda edim. Biz oxir oqibat shaharning nisbatan tinch, osoyishta hududiga chiqdik. Qon to'latilgan hovuzga tushib chiqqandek edim. Men bilan kelgan ko'ngillilarga boqdim. Ular ham mendan so'ng o'sha hovuzga sho'ng'ib chiqqanga o'xshashardi. Ortimizda qolgan ko'ngillilar ham yetib kelishdi. Ularning ortidan asosiy qo'shin. Biz turgan joy shaharning osoyishta qismi edi. Sal narida baqiriq-chaqiriqlar, qilichlarning ishqalanishidan hosil bo'ladigan tovushlar kelib turardi. O'sha paytgacha yaralanganimni bilmagandim. Agar chap ko'zimga qon oqib tushmaganida balki yaralanganimni sezmasdim ham. Dubulg'am ostidan ikki qoshim o'rtasidan jarohat olgan ekanman. Shu narsa sabab bo'ldi-yu, tanamning boshqa qismlarini tekshirish fursati tug'ildi. Yana ikki jarohat old yelka va tirsakda hamda ikki oyog'im jarohatlangandi.
Men ko'ngillilarni sanashni buyurdim. Jangdan omon chiqqanlarning hisobini olishdi. 112 kishi ekan. Demak, men bilan 113 kishi. Tirik qolganlarning jarohat olmagani yo'q edi. Men ularga dedim: "Ko'zimga oqib kirayotgan qon jangga kirishimga xalaqit beryapti. Xuddi men kabi jang qilish qobiliyatiga ega bo'lmaganlar ajralib chiqib, mening ortimdan yursin. Muolaja olamiz. Qolganlar jang maydoniga ketsin." Ko'ngillilar tarkibidan 17 nafar jangchi ajralib chiqdi. Qolganlari yana jangni davom ettirish uchun jangohga qarab ketishdi. Qo'shinga Qoraxonni bosh etib tayinladim. Meni yaradorlarga tibbiy yordam ko'rsatilayotgan joyga boshlab ketishdi. Biroq oyog'imdagi 5 ta jarohat chidab bo'lmas og'riq bera boshladi. Shu paytgacha issig'ida bilinmagan ekan. Shundan keyin nima bo'ldi bilmayman. Ko'zimni ochganimda shahar ichkarisida tashkil qilingan tibbiy maskanda yotardim. Turgan gapki, meni bu yoqqa qo'lda ko'tarib kelishgan. O'zimga kelib qarasam, mening barcha jang liboslarim yechib olingan, ko'zimning usti qo'l oyog'imdagi jarohatlarga malham qo'yib bog'langandi. Dehli uzra osmon tiptiniq edi. Kuyindi hidi dimog'imga urildi. Chamasi shahar alanga ichida edi. Shahar himoyachilarining qarshiligini sindirish uchun buni Qoraxon tashkillashtirgan xoinohoy deb o'yladim. Men o'rnimdan turmoqchi edim, tabib izin bermadi. "Ey amir, o'rningizdan turmang, aks holda jarohatingiz ochilib ketadi. Chekkalari endi qovushayapti," dedi. So'ng davom etdi: "Agar ko'p qon yo'qotganingizni hisobga oladigan bo'lsak, endigi qon oqishi yaxshilikka olib bormaydi. Bugundan e'tiboran faqat qaymoq yeyishingiz kerak, qoningiz avvalgi me'yoriga yetishi uchun," deb ta'kidladi u. Tabib yurishimni ta'kidladi: "Harakat qilishimni emas," dedim o'zimga o'zim. Chunki men jang maydonida bo'layotgan voqealarni kuzatib turishim kerak. Bu yerda oyog'imni cho'zib yota olmayman. Shundan keyin birin-ketin muntazam ravishda joylardagi ahvol, jangning borishi haqida odam jo'natib ma'lumot olib turdim. Shahardagi barcha darvozalar egallangani haqida ma'lumot olgach, Malu Iqbol va Mahmud Xalloch qo'lga tushgunga qadar shahar darvozalaridan hech kimni tashqariga chiqarmasliklarini, undan keyin ham faqat keksalar va bolalarni chiqarishlarini, qolgan erkaklar, ayollar va qizlarni ushlab turishlarini buyurdim. "Ular endi bizning g'ulomlarimiz, joriyalarimiz bo'lishadi," dedim. Jang sadolari hali ham eshitilib turardi. Uxlab qolibman. Uyg'onsam tong otgan ekan. Shahar uzra shunaqangi tutun ko'tarilgan ediki, orasidan quyosh ham ko'rinmay qolgandi. Atrofga alangladim. Hali ham o'sha tibbiy maskanda edim. Hamma joy yaradorlar bilan to'lgan. Ba'zilari uyquda, ba'zilari yon boshlab yotishardi. Menga bir kosa qaymoq olib kelishdi. Uxlab yotganimda tabib shahar tashqarisidagi qarorgohimizga odam yuborib, qaymoq oldirtirib kelgan ekan. Qaymoqni olib kelgan g'ulomimga uni hozirgina ko'zini ochgan bemorga berishini aytdim. So'ng bu yerdagi hamma bemorlarga yetadigan qaymoq olib kelishni tayinladim. "Ey amir," dedi g'ulom gunohkorona bosh egib, "qaymoqning tagi yo'q. Mana shuni siz uchun tayyorladik, xolos. Barchaga yetadigan qaymoqni topishning iloji yo'q," unga dedim. "Borib mening buyrug'imni yetkaz. Imkonini qilib shu mahsulotni topib, ko'proq olib kelib mana shu bemorlarga berishsin. Ular ko'p qon yo'qotishgan." Shundan so'ng tabibni chaqirib dedim: "Bemorlarga ayt, ularga hozir qaymoq olib kelishadi." Aytganimni yetkazganlariga amin bo'lganimdan so'nggina o'zim ham qaymoqqa qo'l urdim. O'sha payt Qoraxon keldi va Malu Iqbol hamda Mahmud Xalloch hozirgina asir olinganini aytdi. Undan harbiy holatni so'radim. Qoraxon hali ham shaharning ayrim hududlarida jangovar harakatlar davom etayotganini bayon etdi. Unga hindularning o'zini jalb qilib qarshilik ko'rsatayotganlarga ularning hukmdorlari asirga tushganligini, qarshilik ko'rsatishdan foyda yo'qligini aytish kerakligini tushuntirdim. Agar shundan keyin ham qurollarini yig'ishtirmasalar, o'ldirishdan boshqa chora qolmaydi, dedim. Qoraxon jang tonggacha davom etganligi tufayli jangchilarimiz harbiy o'lja olishga ulgurmadilar. Uni boshlashga ruxsat berasizmi?" deb so'radi.
ruxsat berdim. Illo urushning qonuni shu. O'z ixtiyori bilan shaharni topshirmaganlar o'zlari uchun mana shu qismatni tanlaydilar. Qoraxon mendan Maluning saroyiga borishni istasam, olib borishini aytdi. Men rad qildim. Shaharda hali ham jang ketayotgan bo'lsa, u yerda nima qilaman dedim. Shundan so'ng Qoraxon tibbiy maskan atrofida soqchilar sonini ko'paytirdi. Mening shu yerda ekanligimni dushman bilib qolsa o'ldirish payida hujum qiladi deb o'ylab qorovullikni kuchaytirdi. Kun yarimiga borib himoyachilarning qarshiligi batamom sindirildi. Men uchun zambil yasab saroyga ko'chirishdi. Yo'lda keta turib jangdan keyin shahar manzarasini ko'rdim. Vayrona binolar, osmonga o'rlayotgan tutun, ayqash, uyqash murdalar. Jangchilarim o'zlari uchun keragicha harbiy o'ljani qo'lga kiritgach, barchasini shahardan tashqariga olib chiqishdi. Tutun shu qadar achchiq ediki, har nafas olganingda u o'pkanga borib, tekkanini his qilasan. Tush paytiga borib shaharda qarshilik ko'rsatish harakatlari ham shiddatkor hujum ham to'xtadi. Men 3 kun Malu Iqbolning sobiq qarorgohida yashadim. 3-chi kuni tutun tarqaldi. Shu kunlar mobaynida men ham bir muncha sog'ayib qoldim. 4-chi kuni ertalab g'ulomim bir kosa qaymoq olib keldi da, oldimga qo'yib ketmoqchi edi, birdan ahvoli yomonlashdi. Qusib yubordi. Kosadagi qaymoq bulg'andi. G'ulomim gunohkorona bosh egib, "Meni kechiring, amirim, bu hol to'satdan o'zim istamaganim holda sodir bo'ldi," deya dag'-dag' qaltiray boshladi. Men uni tinchlantirdim. Men jangchiman, qancha o'likning ichak chavog'ini ag'darilib yotganini ko'p ko'rganman. Qayt qilganingdan hijolatlanma. Buning o'z sababi bo'lishi mumkin. Agar ahvoling yaxshi bo'lsa, borib menga qaymoqni almashtirib kel. Biroq u o'rnidan turishga ham ulgurmadi. Ko'ngli aynib yerga yiqildi. Odamlarni yordamga chaqirdim. Uni tabibga olib borishlarini buyurdim. Shundan bir soatlar vaqt o'tib huzurimga Qoraxon tashvishli qiyofada kirdi. Men undan buning sababini so'radim, u javob qildi. "Amirim, jangchilarimiz allaqanday dardga chalina boshladilar. Butun vujudida qaltiroq, ko'ngil aynishdan aziyat chekmoqdalar. Tabibning aytishicha bu vabo emish." O'sha kez beixtiyor Abdulla Vali ul-Mulkning aytgan gapi yodimga tushdi. Shu paytga qadar kim Dehlini zabt etishga uringan bo'lsa, oxir oqibat kasallik orttirib, ortga qarab qochishga majbur bo'lgan ekan. Ajablanarlisi shundaki, bu kasallik tub aholiga yuqmas ekan. Menga aytishlaricha, kasallik kutilmaganda qo'qqisdan boshlangan. Avvaliga ko'ngil aynish sodir bo'lib, so'ng qaltiray boshlaganlar. Ular bergan ma'lumotga qaraganda, aholi orasida ham, asrlar orasida ham bu kasallikka chalinganlar bor ekan. Vabo shu darajada ta'sirchan ediki, bunga chalinganlar 2 soatdan so'ng umuman harakatlana olmay qolishgan. Tabibimiz ham buning oldida ojiz edi. Unga hindu tabiblari bilan hamkorlik qilish kerakligini aytdim. Vaholanki, bu dard bedavo, birgina choradan boshqa tadbir qo'llashdan ojiz ekanlar. Bunday payt bemorlarga ko'knor sharbati ichirish kerak ekan. Men odamlarimga Hindiston sharoitida o'sadigan ana shunday o'simliklarni terib kelishni buyurdim. Asrlarni ham shu ishga safarbar etdik. Ular juda ko'p miqdorda terib kelishdi. Uni katta qozonda qaynatib bemorlarga ichirish yo'lga qo'yildi, biroq bu tadbir foyda bermadi. Jangchilarim o'la boshladi. Men shahardan chiqib harbiy qarorgohga ketmoqchi bo'ldim, tabib izin bermadi. Agar jarohatim ochilib ketsa, oqibati yomon bo'lishini aytdi. Sarkardalarimdan olingan ma'lumotlarga qaraganda, vaboga chalingan jangchilarimiz uning asoratidan cho'pdek ozib, ko'zlari kosasidan bo'rtib, lablari, qo'l oyoqlari qorayib, keyin o'layotgan ekan. Vabo tufayli shu qadar ko'p odamlarimizdan ajray boshladimizki, qo'shinning taqdiridan bezovtalanib qolgan Qoraxon menga dedi. Amirim, agar Dehlini tezda tark etmasak, tez orada qo'shinda bir kishi ham qolmay qirilib ketadi. Ehtimol iqlim o'zgarsa kasallikdan batamom qutularmiz. Agar shu damda Dehlidan chiqib ketadigan bo'lsak, janglar va kasallik tufayli yurishga yaroqsiz bo'lgan 27 ming kishini shu yerda qoldirishimizga to'g'ri keladi. Bu esa to'g'ridan-to'g'ri ularni o'limga ro'para qilish bilan barobar edi. Biz ketgach, hindular yarador va bemor ekaniga qaramay ularni qilichdan o'tkazishi muqarrar. Bu odamlarning xavfsizligini ta'minlamay turib, Dehlidan chiqib keta olmas.
Shunda o'zimiz bilan hindularning bir nechasini garov sifatida olib ketishga qaror qildik. Ularning safida turgan gapki, Malu Iqbol va Mahmud Xalloch ham bo'ladilar. Men ularning har ikkisiga tegishli bo'lgan xazinani o'z hisobimga musodara qildirdim. Bu boyliklarni ortish uchun 2000 ta yuk tashuvchi hayvonlar kerak bo'ldi. Boylikning bir qismi oltin, bir qismi qimmatbaho toshlardan iborat edi. Men agar bu toshlarni bir vaqtning o'zida Eron va Movarounnahr bozorlariga chiqarsam, ularning narxi birdaniga pasayib, oltin narxi bilan teng bo'lib qolardi. Shundan uni saqlashga qaror qildim. U mendan keyin saltanatim ravnaqiga xizmat qilishi darkor degan fikrga keldim. Shahar aholisi orasidan bir necha odamlarni garov tariqasida terib oldim. Ularning orasida bir necha kun oldin devorga chiqib olib, mening qismatimni bashorat qilgan Brahman ham bor edi. Uni huzurimga olib kelishlarini buyurdim. Tilmoch orqali undan ismini so'radim. U o'zini Gani Xurta deb tanishtirdi. Tilmoch bu nom hindular tilida muqaddas olov degan ma'noni anglatishini aytdi. Men Gani Xurtaga dedim. Men ketayapman. Illo bu yerda jarohatlangan va kasalga chalingan odamlarim hamda ularni qo'riqlashga mas'ul bo'lib bir qism jangchilarim qoladi. Bemorlarim tuzalishi bilan ular ham ketadi. Sen shahar aholisiga yetkaz. Agar mening odamlarim hayotiga tajovuz bo'lsa, ularni xafa qilishsa, garovdagi odamlarni bitta qoldirmay qirib tashlayman, u so'radi. Garovga olinganlarni qayerga olib ketasan? Men Kivitti orqali yuraman. O'sha yerda bir muddat ushlanaman. Ungacha bu yerdagi odamlarimiz tuzalsa, ortimizdan yetib borishlari lozim. Agar bemorlaring kasallik tufayli o'lsa ham, garovdagilarni o'ldirasanmi? Deb so'radi Brahman. Yo'q. Agar odamlaring yoppasiga kasallikka chalinib o'lib ketsa-chi? Yo'q. Ey Amir, sen Malu Iqbol bilan Mahmud Xallojni nima qilmoqchisan? Har ikkisi mening asirim va ular ham men bilan Kvetdiga ketishadi. Deb javob qildim unga. Agar bu yerda mening odamlarimga tajovuz qilishmasa, ular ortimdan yetib borgan zahoti har ikkisini ozod qilaman. Biroq har ikkisi o'z ixtiyori bilan itoat etmagani va qarshilik ko'rsatgani uchun o'limga mahkum ekanini yoddan chiqarma. Aslida seni ham o'limga mahkum qilishim kerak. Agar taqvodor bo'lmaganingda shunday qilgan bo'lardim ehtimol. Sen mening o'limimni bashorat qilding. Bu so'zlaring uchun aslida seni o'ldirishim kerak. Ey Amir, so'zlarim seni qo'rqitdimi? Ey odam, agar meni yaxshiroq bilganingda edi o'limdan qo'rqmasligimni, ayniqsa jangda o'lishdan aslo cho'chimasligimni anglagan bo'larding. U mening jangda o'lmasligimni aytdi. Undan bu bashoratlari nimaga asoslanganini so'radim. U: "Ey Amir, bu yurtda hamma Brahmanning ruhiy salohiyati nimalarga qodir ekanligini yaxshi biladi. Zero Brahmanlar o'zidagi barcha xohish istaklarini o'ldirib, hayvoniy mayllardan o'zini tiyib, o'zi muqaddas deb bilgan qoidalardan chalg'imay, betakror bir salohiyat kasb etadi. U kelajakni ko'ra oladi. Unda o'z kelajaging haqida gapirchi, sening qachon va qay tahlid o'lishingni bilmoqchiman. Odamning ko'zi hamma narsani ko'radi, faqat o'zini emas, javob qildi u. Brahman bilan muloqot qilib turgan chog'imiz tashqaridan qandaydir ovozlar keldi. O'tinch, iltijo ohangi bo'rtib turardi. Nima gapligini so'radim. Menga aytishdiki, yaqinda islom dinini qabul qilib, qo'shinim safiga kirgan parinlar o'zimiz bilan olib ketishimizni so'rab iltijo qilayotgan ekanlar. Agar ularni bu yerda qoldirsak, hindular o'ldirishi mumkin. Bezovtaliklari shundan ekan. Men parinlarni Hindistonning musulmonlar yashaydigan hududlariga joylashtirishimni, ularning tirikchilik o'tkazishlari uchun yer ajratib berishlarini ta'minlashimni aytib tinchlantirdim. O'sha kuniyoq xabarchi qushlar orqali Kvetti hukmdori Abdullo Vali ul-Mulkka xabar yo'llab, ekin tikin uchun yaroqli yerlardan parin hindulari uchun yer ajratishini, bundan buyon islomni qabul qilgan bu kabi qavmlar o'sha yerda manzil makon qurib yashashini bayon qildim. Yerning to'lovi mening hisobimdan bo'lishini aytdim.
Musulmon hindular ko'chib borib joylashgach, ularga har tomonlama yordam berib, hayotlari izga tushib ketgunga qadar qo'llab-quvvatlashlari va buning sarfu xarajatlarini ham ko'tarishimni ma'lum qildim. Shundan keyin Qoraxonning qistovi bilan yo'lga otlandim. Bu orada jangchilar shahar oralab mening shartlarimni bayon etishdi. Shaharda qolayotgan bemor navkarlarimning daxlsizligi garovga olinganlar evaziga ta'minlanishi lozimligi yetkazildi. Kechga yaqin biz yana kelgan yo'limizdan ortga qaytdik. Jarohatlarim hali butkul tuzalmagani bois tabibim otda yurishga izin bermadi. Meni Zambilda olib ketadigan bo'lishdi. Malu Iqbol va Mahmud Xallojning xazinasi ortilgan aravalar oldinda o'zimiz orqadan yo'lga tushdik. Yo'ldagi bitta muammo oziq-ovqat va yem-xashak muammosi edi. Chunki Dehliga kelguncha bu yo'ldagi zaxiralarni ishlatib bo'lgandik. Shuning uchun ta'minotchi guruhni oldga tashladik. Ular hududni o'rganib, juda ko'p miqdorda oziq-ovqat va yem-xashak jamg'arishlari lozimligini vazifa qilib qo'ydi. Bu ishlarni botqoqlikdan iborat hududga yetib borguncha amalga oshirish lozimligini ta'minotchi guruh yaxshi bilardi. Chunki botqoqliklar orasidan o'tadigan yagona yo'lak atrofga tarqalib, ta'minot ishi bilan shug'ullanish imkonini bermasdi. Jumba qal'asiga yetib borgach, zambildan tushib otga minib oldim. Bu joylar ilonlar makoni ekanini bilganimiz uchun ham qarorgoh atrofida gulxanlar yoqdik. Yana bir karra gazandalar chaqirilmagan mehmondek tashrif buyurishlarini xohlamadik. Ertasi kuni Jumba qal'asini tark etib, yovvoyi fillar yuradigan so'qmoqdan Luni qal'asi tomon yo'l oldik. Old kuzatuv guruhi Luni qal'asida hali ham soqchilar turganini xabar qildi. Uni chetlab o'tishimiz yoki tormor etishimiz kerak edi. Dehlidan chiqqanimizning 3-chi kunigacha navkarlarimiz orasida vabo bilan og'riganlar va o'lim holatlari bo'lib turdi. Bu payt biz Luni qal'asiga yetib qolgandik. Shunda bildimki, vaboning manbai Dehlida ekan, chunki undan qanchalik uzoqlashsak, bedavo kasallikdan shunchalar mosuvo bo'lmoqda edik. Shu kunlar mobaynida meni jangchilardan uzoqroq bo'lishimni ta'minlashdi. O'zim yura olmaganim tufayli ham shunga muvaffaq bo'lishdi. Biroq men doimo ular bilan muloqotda bo'lib turardim, ammo dardni yuqtirmadim. Shunda angladimki, odam doimo kasallikning hidini his etib tursa, uning ta'siriga beriluvchan bo'lmas ekan. Hindular yomg'irlar mavsumi barsat boshlanganligini aytishdi. Bu palla osmonning choki so'kilib, kecha-yu kunduz tinmay yomg'ir yog'ar ekan. Boshqa mamlakatlarda yomg'ir kuzda yoki qishda yog'adi. Hindistonda esa yozning o'rtalarida boshlanadi bu mavsum. Bu payt hindularning boshi osmonga yetadi, chunki tandirdek qizib yotgan havo anchayin salqin tortib qoladi. Dehlidan qaytishda lohas etuvchi issiq havodan rosa aziyat chekmoqda edik. Odamlarimiz ham tezroq shu mavsum boshlana qolsaydi degan umidda edilar. Garchi men mavsum boshlanganidan so'ng harakat qila olmasligimizni yoki harakatimiz juda sustlashishini bilsam ham navkarlarimning umidvorlik kayfiyatini buzgim kelmadi. Hindistonda bu mavsum 30-40 kuncha davom etadi va u hindular ta'kidlaganidek tinimsiz yog'maydi. Ora-orada tinadigan paytlari ham bo'ladi. Mana shunday choqlari yana yo'l yurishimiz mumkin edi. Turgan gapki, barsatning dastlabki kunlari qo'shinim yomg'irda ivib qolmasligi uchun to'xtashga buyruq berardi. Jangchilarim hindular bilan birga darhol ayvonli shiyponlar qurishar, o'sha joyda panalab yomg'irning tinishini kutardik. Havo iliq bo'lgani tufayli yopiq binolarga hojat yo'q edi. Shuning uchun ham bunday qonalg'alarni qurish qiyin kechmasdi. Luni qal'asiga yaqin borganimizda qal'a devori ustidagi minoralarning birida osiqlik turgan inson gavdasiga ko'zim tushdi. U xuddiki puflab shirilgandek edi. Garchi osilib turgan bosh o'g'lim Sa'd va Qosniki ekanini bilsam ham uning ostida shirilgan qopga o'xshab osilib turgan narsa nima ekanini anglay olmadim. Keyinroq bilsam bu o'g'limning tanasidan shilib olinib, so'ng unga somon tiqilgan terisi ekan. Men u manzarani tasvirlab uni yozishga qodir emasman. O'g'limning terisiga somon tiqib, minora tepasiga osib qo'yishganidan xursindim. Men o'g'illarimni jangga yuborayotganimda, ularni muharrar o'limga yuborayotganimni bilardim.
Farzandlarimning o'limi meni qayg'uga botirmagani rost. Illo o'zim ham bir umr qil ustida yashab keldim. Jangchining jangda o'lishini uning hayotiga eng chiroy xotima deb bilaman. Biroq aziz farzandim terisiga somon tiqilib minora tepasida osiqliq turadi deb sira o'ylamaganman. Luni qal'a boshisiga o'g'limni asir olgani va uni qatl ettirgani uchun adovatim yo'q. Bu urush Unda kimdir g'olib, kimdir mag'lub. Urushning qoidasi shu: mag'lub asir tushsa, uning moli ham, joni ham g'olibning ixtiyorida. Xohlasa omonlik beradi, xohlasa aksincha. Ammo tutqun bo'lgan dushmanni men bu qadar xo'rlamagan bo'lardim. Shuning uchun Luni qal'a boshisi ham o'g'limni qatl ettirgach, uning tanasini ko'ndirish kerak edi deb o'ylayman. Oqlona ish tutib, shahzoda darajasidagi dushmanning murdasiga munosib munosabatda bo'lsa, maqsadga muvofiq bo'lardi. Uning ko'zlarini o'laksa xo'r qushlarga, tanasini yirtqichlarga yem qilmasa, undan o'pkalamasdim. Afsuski, Luni qal'a boshisi Kartar urushning barcha uchun birdek taalluqli qoidalarini unutib, odamgarchilik chegaralaridan chiqibdi. O'g'limning shani va shaxsiyatiga noloyiq jazo belgiladi. Uning terisiga somon tiqtirib tanasini cho'ldagi yirtqichlarga yem qilibdi. Palidning ishini qilib. Undan o'g'limning o'limi uchun emas, pastkashligi uchun xafa bo'ldim. Hali o'g'lim qay tahlid o'ldirilgandan bexabar edim. Shuning uchun orani ochib olishdan avval qo'shinga dam berdim. Askarlarim yomg'irdan panalash uchun ayvon qurishga tushib ketishdi. Mening odamlarim shu ishlar bilan mashg'ul bo'lib turgan choq qal'a devori ustida allakimning qorasi ko'rindi. U bizga qarata nimalardir dedi. Tilmoshning aytishicha u quyidagi so'zlarni irod qilgan ekan. Ey Amir Temur, bu yerda to'xtab ovora bo'lma. Joning aziz bo'lsa yo'lingdan qolma. Aks holda sen ham o'g'lingning ahvoliga tushasan. Sening ham teringa somon tiqib o'g'lingning yoniga osamiz. O'shanda uning ne ahvolda ekanini yaqinroqdan ko'rasan. Men sarkardalarimga qal'a atrofini qamalga olish ishlarini jadallashtirish uchun ayvonli shiyponlarni tezroq qurib bitkazishlarini tayinladim. Qal'ani ishg'ol qilishga ulgurishimiz kerakligini uqtirdim. Shuning barobarida jangchilarga ogoh turishlarini, hushyorlikni yo'qotmasliklarini tayinladim. Dushmanning har qanday hamlasiga tayyor turish lozimligini eslatdim. Kechasi fillar bosqiniga uchramaslik uchun ko'proq gulxanlar yoqishga izin berdim. Otlarimiz va o'zimiz uchun ayvonli shiyponlar qurilgach, yomg'ir ostida ivish zahmidan qutuldik. Biroq yomg'ir bizga Luni qal'asini ishg'ol qilish uchun harbiy harakatlar qilishga xalaqit berardi. Harbiy istehkom toshli tepalik ustida qurilgan bo'lib, agar lahm kavlash kerak bo'lsa, uni tepalikning poyidan boshlashimiz kerak bo'lardi. Tepalikning tarkibi toshdan iborat ekanini hisobga oladigan bo'lsak, bu yo'l osti yo'lini yillab qazish talab etilardi. Bunda cho'kish belkurak bilan birga maxsus tosh kesuvchi anjomlarni ham ishlatishimizga to'g'ri kelardi. Uzoq muddatli qamalga dosh beradigan qal'a yo'q. U oxir oqibat darvozalarini ochishga majbur bo'ladi. Biroq men Hindistonda uzoq qola olmasdim. Tezroq yurtga qaytish va Rumga yurishni o'ylayotgandim. Shu bilan bir qatorda Hindistonda uzoq vaqt qolish xavfli edi. Uning kichik-kichik hukmdorlari o'zaro til biriktirib, katta qo'shin to'plab bizga qarshi yurish qilishi ham mumkin. Mulohazakorlik va har bir masalani teran mushohada qilib qaror chiqarish mening odatim. Chunki hukmdor har qancha jasur bo'lmasin, qudratli qo'shinga boshchilik qilmasin, agar aqli noqis bo'lsa, mushohada qilmasa, u muqarrar tanazzulga uchraydi. Biz yomg'irdan yashirinib, qo'l qovushtirib turmadik. Ustalarimiz ayvon ostida toshatar moslamalar yasashga kirishdi. Kunning o'rtasida yomg'ir bir muddatga to'xtagan palla minglab to'tiqushlar paydo bo'ldi. Qayerdan paydo bo'lib qolishni hech kim sezmadi. Bundan tashqari daraxtlarning shoh shabbalari shitirlab, 10 minglab maymunlar qarorgohimizga yaqinlashib kela boshladi. Ular bizning oziq-ovqatlarimizni talab etishga kelayotganlari aniq. Shuning uchun jangchilarimiz ularni o'qqa tutdilar. Birini jarohatlab, yuzini qochirishga harakat qildilar. Hindistonliklar jonivorlarni o'ldirmaydilar, shu bois bu yerda maymunlar bilan to'qnashuvlar bichiqib ketgan. Hindular o'rmon mevalaridan bebahra yashashadi. U maymunlar bilan qushlardan ortmaydi. Ekinzorlarga maymunlardan keladigan ofat chigirtkalarniki bilan bab barobar.
Qisqasi Hindistonning barsad mavsumini o'z ko'zing bilan ko'rmasang, u jalani tasavvur qilishing qiyin. Menga aytishlaricha, chelaklab quyadigan bu yomg'ir Hindistonning hamma hududlarida ham uchramas ekan. Ayrim joylarda hatto kamdan-kam hollarda yomg'ir yog'ar ekan, biroq biz turgan joy barsadni bor bo'yicha namoyon etadigan hudud edi nazarimda. 30 kechayu kunduz ayrim qisqa tanaffuslarni hisobga olmaganda tinim bilmay yog'di. Bunday jalani bizda bahor oylari o'shanda ham juda qisqa muddatda kuzatish mumkin. Qal'a baland tepalik ustida edi. Yomg'ir suvlari qarorgohimiz tomon oqib kelardi. U to'plana borib qarorgohimizga xavf sola boshladi. Sherbahrom uncha baland bo'lmagan to'sin qurib, suvni o'rmonga boshqarib yubordi. U yerda katta daryo hosil bo'ldi. Unda endi fillar cho'milsa ham bo'ladi. Yomg'ir qo'shinni harakatsizlikka mahkum etishini bilib, avvaldanoq kundalik mashqlar rejasini ishlab chiqqandi. Yomg'ir tingan paytlari otlarning oyog'ini yozish uchun sayr ettirilardi. Oradan 30 kun o'tib, keti ko'rinmayotgan yomg'ir nihoyat tindi. Osmonda yulduzlar charaqlayotganini ko'rdik. Turnalarning tovushlari eshitilmay qoldi. Hindular barsad mavsumi tugaganligini aytishdi. Yomg'ir tinmaguncha Dehlida vaziyat qanday ekani haqida ma'lumotga ega emasdim. U yoqdan chopar ham, kabutar ham kelmadi. Sirasini aytganda bunda yomg'ir kabutarlarni nafaqat yo'ldan chalg'itadi, balki umuman uchishga imkon bermaydi. Men u yerdagi odamlarimizning taqdiri nima kechganini bilmasdim. Tirikmikin yoki hindular ularni bitta qoldirmay o'ldirib yubordimi bilmasdim. Garovga olingan hindu asirlari ham biz bilan birga edi. Malu Iqbol bilan Mahmud Halloj bir ayvon tagida doimiy nazorat ostida saqlanardilar. Qal'a boshi Kartar ular mening asirim ekanini bilar, chunki kelgan kunimiz Malu Iqbol qal'ani topshirish haqida unga buyruq berib noma kiritgan. U esa buyruqqa bo'ysunmay qarshilik ko'rsatishga bel bog'ladi. Yomg'ir tingach men harbiy kengash chaqirdim. Kelgusidagi ishlarimiz rejasini bayon etdim. Ertasi kuni ertalabdan qal'ani ishg'ol qilishga kirishadigan bo'ldik. Dehlida qo'llangan usulni bu yerda davom ettirishga qaror qildik. Devorning 2-3 joyidan chuqur qazib, porox bilan bir vaqtning o'zida portlatadigan bo'ldik. Himoyachilar jangchilarimizning ustiga qizdirilgan yog' eritilgan qo'rg'oshin va tosh uloqtirib ishga halal bermasliklari uchun toshotar moslamalarimizdan qal'aga tomon muntazam tosh otib turishga kelishdik. Qal'a devori ustida himoyachilarning paydo bo'lishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Bir oz oldin e'tibor qilgandim. Qal'a devorining himoya to'sini yo'q ekan. Bu esa himoyachilarni hech narsa muhofaza qilmasligidan dalolat edi. Xullas toshotarlar muntazam tosh uloqtirib, chuqur qaziyotgan jangchilarimizning xavfsizligini ta'minlab turadilar. Bular esa juda qisqa muddatda portlatish ishlarini nihoyasiga yetkazadilar. Bir qism navkarlarimiz esa bu orada muntazam devorga hujum uyushtirib, himoyachilarning diqqatini chalg'itib turadilar. Kengash tugagach, men barcha toshotar moslamalarini tepalik ustiga keltirib, har joyda o'rnatishlarini buyurdim. Biroq u juda og'ir edi va uni qism-qism tashib kelib, joyida terishadigan bo'lishdi. Yengil vaznli toshotar moslamalarning samarasi oz bo'ladi, shuning uchun uni og'ir vazmin qilib yasashlarini buyurgandim, toki uning bilan bir xarvar og'irlikdagi toshlarni uloqtirish mumkin bo'lsin. Bunday moslamaning tosh uloqtiradigan cho'michi shunchalar zilzambil ediki, uni yuqori holatga keltirish uchun kamida 50 kishining ishtiroki zarur bo'lardi. Ertasi kuni chuqur qazuvchilar bir necha guruhga bo'linib tepalik ustiga chiqishdi. Toshotar moslamalar ishga tushdi. Qal'a himoyachilariga tinimsiz tosh yog'dira boshladik. Yomon jihati shu bo'ldiki, chuqur qaziyotgan odamlarimiz ikki yoqlama xavf ostida qoldi. Bir tomondan qal'a himoyachilarining otayotgan toshlari, ikkinchi tomondan biz uloqtirayotgan toshlarning qal'a devoriga tegayotganlari qaytib ularning boshiga tushmoqda edi. Lekin bizning ishni davom ettirishdan o'zga choramiz yo'q edi. Qal'ani ishg'ol qilish uchun olib borgan kurashimiz tafsilotlarini batafsil bayon qilmoqchi emasman. Faqat aytishim kerakki, 3-chi kuni ertalab nihoyat devorning 2 joyini buzishga muvaffaq bo'ldik. O'sha kuni o'zim ham jangovar liboslarimni kiyib, to'liq jangovar holatda jangga kirishga tayyor bo'lib turdim. Harbiy sarkardalarim meni fikrimdan qaytarish uchun rosa urindilar, unamadim.
takliflarini rad etib dedim. O'g'lim uchun o'zim qasos olishim kerak. Bir qism jangchilar bilan sharqiy darvozaning buzilgan joyidan ichkariga yopirilib kirdik. Shu ondayoq dushmanning o'q yomg'iri ostida qoldik, biroq uni nazar pisand qilmay ichkariga intildik. Oldimizni bir guruh himoyachilar to'sib chiqdi. Ularning orasidan kimdir mening nomimni tilga olib gapirdi. Temur dedi da keyin hinchalab yana allam balolar dedi. Nomimni tilga olishganidan bildimki, gap mening ustimda ketyapti. So'zlarining ohangidan haqoratomuz gaplarni talaffuz etayotganlarini angladim. Men har ikkala qo'limda qurol tutgandim. Dushman kuchli ekanini ko'rdim. Demak, jangni yanada shiddat bilan davom ettirishim kerakligini ham tushunib yetgandim. Kuyovim Qoraxonga odam yubordim. Bizga ko'proq yordamchi kuchlar yuborishini tayinladim. Olishuvimizning birinchi soatidan keyin qal'aga yana bizning jangchilarimiz kirishdi. Men va mening yonimdagilar esa qadam ba qadam olg'a siljib, darvoza tomonga yaqinlashib bormoqda edik. Mening taxminimcha u yerda Kartarni uchratishim kerak edi. Ungacha yana yo'limizni bir guruh dushman jangchilari to'sdi. Ularning orasidan yana kimdir Temur deb mening nomimni tilga olib, gapi davomida hinchalab nimadir dedi. Men gapirayotgan odam kimligini aniqladim. U ser mo'ylov bir kishi edi. Unga qarab ovoz berdim. Men Temur. U qo'li bilan o'ziga ishora qilib Tartar dedi va men Luni qal'a boshisi mana shu murtad ekanini angladim. Unga tomon otildim. U ham menga tomon qilich o'ynatib keldi. Men oyboltam bilan qaqshatqich zarba berdim. Bu zarbaga men bor nafratimni joy etgandim. Uning qo'lidan qilichi tushib ketdi. O'ng qo'li harakatsiz yelkalariga osilib qoldi. O'sha ondayoq qilichim uning yuzini kesib o'tdi. U egilib qilichini olmoqchi bo'lgandi, men shu lahza hal qiluvchi zarbani yo'lladim. U joyida qotib qoldi. Oyboltam uning orqa umurtqasini cho'rt uzib yubordi. Odamning umurtqasi uzilganda shunday bo'ladi. Harakatlanish qobiliyatini yo'qotadi, hatto tirik qolsa ham kipriklarini da qimirlata olmaydi. Men Kartarni oyog'idan ushlab bir chekkaga sudradim. Navkarlarim hayron, chunki avval men hech bunday qilmasdim. Ular chetlashib yo'l bo'shatdilar. Uni jang maydonining bir chekkasiga olib borib, tilmochni chaqirtirdim. Tilmoch kelgach, tarjima qil dedim va unga quyidagilarni aytdim. Kartar, bu o'g'limning qasosi. Endi boshingni uzaman, so'ng teringni shilib, somon tiqishadi. Qayerga osilib turishingni o'zing fahmlab turgan bo'lsang kerak. Kartarning ko'zlari ochiq. Menga boqib yotardi. Hayron bo'ladigan joyi yo'q. Umurtqasi uzilgan odam na qoshini, na kiprigini va na tilini qimirlata oladi. Men faqat bir narsani, u kimning qo'lidan o'layotganini bilishini xohlardim, xolos. Shundan so'ng uning terisini shilib somon tiqishdi va shu paytgacha o'g'lim osiqliq turgan joyga uni osib qo'yishdi. Sa'd va Qosni o'sha yerda dafn qildik. Ustalar uning qabri ustida kichikroq bir daxma qurishdi. Mahalliy aholini jalb etib qal'ani buzdirdim. Urushdan olgan o'ljamni Qandahor orqali Keshga jo'natdirdim. Yana bir masala qolgandi. Musulmon bo'lgan hindularni Abdulla Vali ul-Mulk hududida joylashtirdim. Ularga yetarli shart-sharoit yaratib berishi, har tomonlama ko'mak berishi haqida Abdulla Vali ul-Mulkka ko'rsatmalar berdim. Musulmonchilik qonun qoidalarini o'rgatadigan imom tayinlashini zimmasiga yukladim. Kelishuvga ko'ra to'lovlarni amalga oshirdim. Ibdala Gilzayining odamlari yaxshigina o'lja bilan qaytdilar. Ulardan ulush talab qilmadim. 24-chi bob. Shom mamlakatiga harbiy yurish va uning shaharlarini zabt etishim. Hindistondan qaytishda men Kobulga o'tdim. O'sha kun bahorning birinchi kuni edi. Uzoq ushlanmay yana yo'lga tushdim. Bahorning 18-chi kuni Kesh shahriga kirib keldim. Yangidan qad rostlagan shaharning obod qiyofasi meni behad quvontirdi. U xuddi jannatning o'zginasi edi. Bahor gullari hali ochilmagan, biroq chor atrof yam-yashil maysalar bilan qoplangandi.
Shahar ko'chalari bo'ylab o'tkazilgan nihollar bo'y cho'zib qolibdi. Men kesh ahlining muhtojlikda kun kechirishini xohlamasdim. Bu shaharda hamma narsa to'kin bo'lishi kerak. Odamlar hech narsaga zoriqmasliklari lozim. Shaharning go'zalligi va shinamligi meni o'ziga maftun etdi. Men gullar ochilgunga qadar shu yerda qolib, xordiq chiqarmoqchi bo'ldim, ammo o'zimni tiydim. Hind brahmanining gapi yodimga tushdi. Umrimning 7 yili qolibdi. Shu qisqagina fursatni bekorchi ishlarga sarflamasligim kerak. Bitmagan ishlarimni bitkazib olishim darkor. O'zimga o'zim dedim. Umringni asosiy qismini hoyu havasga bermading. Bu yog'ini ham endi asra. Axir vaqt degani hayoting qo'rg'onining eng so'nggi g'ishtlarini yemirayapti-ku. Bu bahordan so'ng yana bor yo'g'i 6 ta bahorni ko'rasan. Shundan keyin jang maydonida o'lasan, chunki sen kabi odamlar kasallik tufayli to'shakda jon berishlari mumkin emas. Tur o'rningdan. Qolgan shu fursatda katta ishlarga qo'l ur. Rumni zabt et. U saltanating g'arbida joylashgan. Uni ham senga tobi bo'lgan sharq mamlakatlari safiga qo'sh, toki tirik chog'ingda ham sendan davr o'tgandan keyin ham seni sharq u g'arb hukmdori desinlar. Tur, Samarqandga bor. U yerda 2 ta imorat poydevoriga g'isht qo'y. Birisi masjid binosi, yana biri o'z xilxonang. Sen kabi o'limdan qo'rqmaydigan odam hali ko'zing ochiqligida o'z qo'ling bilan o'z xilxonangni bunyod etishing kerak. Bu ishni qilishdan qo'rqqanlar zaif va qo'rqoq odamlar. Subhanal hayyillazi la yamut. Hargiz o'lmaydigan abadiy tirik zot Alloh pokdir. Bu so'zlar hamisha sening tilingda takrorlandi-ku. Bilasan-ku, Allohdan boshqa hech kim va hech narsa abadiy emas. Hatto dunyoga nur sochib turgan quyosh ham bir kuni so'nadi. Kechda 3 kundan ortiq qolmadi. Ishlarni tartibga solgach, yana yo'lga tushdim. Yo'l-yo'lakay bir nechta qishloq va shaharlarni kirib ko'rdim. Bahorning 30-chi kuni katta masjid va o'z xilxonam uchun joy tanladim. O'z qo'lim bilan ularning birinchi g'ishtini qo'ydim. Bu 2 binoni qurishga topshiriq berar ekanman, me'morga aytdim. Umr qisqa, hech kim qachon o'lishini bilmaydi. Ehtimol mening umrim ham poyoniga yetib borayotgandir. Shuning uchun hali ko'zim ochiqligida bu masjid va xilxonamni qurib bitkazilgan holatda ko'rishni xohlayman. Me'mor dedi. Xilxonaning qurilishiga 2 yil ketadi, biroq masjid uchun kamida 4 yil kerak bo'ladi. Men unga dedim. Xohlardimki, masjid juda mustahkam bo'lsa, 2000 yil tursa. Me'mor dedi. Bor qobiliyatimni ishga solib, uning pishiq va mustahkam bo'lishi uchun qo'limdan kelgan hamma ishni qilaman. Har 2 inshootning poydevoriga g'isht qo'yib, sarf xarajatlar miqdorini aniqlab, buning uchun zarur mablag'ni ajratgach, Samarqandni tark etib, cho'lga chiqib ketdim. Qo'shin to'plab uni jangovar safarga tayyorlashim kerak. Ko'z tikkanim esa g'arb tomon edi. Barcha yaradorlar va ketma-ket safarlardan charchagan jangchilarni xizmatdan bo'shatdim. Ularga shaxsiy xo'jalik yuritishlari uchun yer ajratdim. Zero yangi jangovar yurishim uchun safimizni yangi, vujudidan kuch yog'ilib turgan jangchilar bilan to'ldirish kerak edi. Uzoq yillar mening qo'shinimda xizmat qilgan keksa jangchilar ham safimizni tark etishdi. Menga xizmat qilganlaridan rozi. Bundan keyin toki o'lguncha mening nomimga olqishlar aytib yashashlarini aytishdi. Safarga chiqishdan oldin o'g'lim Shohruxni vorisim deb e'lon qildim. Unga qarorgohni Kesh shahriga ko'chirish, qish paytlari Samarqandga kelishi va har 2 shaharning obodligiga birdek e'tibor berish kerakligi haqida topshiriqlar berdim. Men unga Dehlidan Bag'dodgacha bo'lgan saltanatim hududlarida darakchi qush, kabutar xizmati yo'lga qo'yilganini, ular mamlakatning xohlagan chekkasi bilan bog'lanib, u yerda kechayotgan voqealar, mavjud vaziyat haqida ma'lumot olish imkonini berishini tushuntirdim. Men Shohruxga dedim. Bu dunyoda hukmdorni yo'ldan uradigan, uni tanazzul sari boshlaydigan yovuz bir kuch bor. Agar sen mening yo'g'imda mamlakatni munosib boshqaraman desang, undan uzoq bo'l. Bu yovuz kuch yalqovlik va maishatga moyillik.
Agar hukmdor ana shu kuch ta'siriga tushsa, kuchli raqib tomonidan mag'lubiyatga uchraydi. 40 yoshimdan bugungacha men bir qadah ham sharob ichganim yo'q. Namozimni kanda qilmayman. Faqat jang va og'ir yarador bo'lgan kezlarim ibodatimni o'tkazib yuborgan bo'lishim mumkin. Biror bir shaharda bir yoki uzog'i bilan 2 haftadan ortiq ushlanib qolmaganman. Yilning qaysi fasli bo'lishidan qat'iy nazar, jangchilarim bilan bir safda turib, harbiy tayyorgarlik mashqlarida ishtirok etib kelaman. Jangchilarimning muntazam shug'ullanib, harbiy malakalarini oshirishlarini nazorat qilib boraman. Mana shu qoidaga qat'iy amal qilganim uchun ham kuch va qudratimni bugungacha saqlab kelyapman. Meni hech kim haligacha yenga olgan emas. Agar jangda o'lmasam, hali beri yenga olmasa ham kerak. Agar sen men bergan mamlakatni munosib boshqarmoqchi bo'lsang, agar dushmanlaring seni hokimiyat tepasidan uloqtirmasin desang, maishat boz bo'lmasliging kerak. Loaqal bir marta may tatsang, bor yo'g'i bir marta begona oychehra go'zalning og'ushida yotsang bilib qo'y. Ertasi kuni qo'ling ishga bormaydi. Sen yana nushakni va to'shakni qumsab qolasan. U esa xuddi girdob kabi seni aylantira-aylantira axiri tubiga tortib ketadi. Hokimiyat tepasidan uloqtirilgan toju taxtidan mosuvo bo'lgan barcha hukmdorlarning qismatiga boq. Barchasining omadsizligiga bir sabab ko'rasan. Mayxo'rlik, ishratparastlik. Sen biror bir dehqonning yoki temirchining shunday ahvolga tushganini ko'rganmisan? Yo'q. Ular o'z kasbiga mehr qo'yganlar, serhosil dalasidan zavqlanadi ular. Mehnatning mahsulidan shavq tuyadi. Bekorchi ishlar uchun ularning ortiqcha vaqt ham yo'q, naqdi ham yo'q. Bu narsalar senda ham yo'q aslida, biroq davlat ishlarini o'z holiga tashlab qo'ysang vaqt topasan, davlat xazinasini sovursang naqd topasan. Bu esa oqibati yaxshilik bilan tugamaydigan ishdir. Mana shu nasihatlarimni bergach unga yana dedim. Senga Malu Iqbol hamda Mahmud Xallojni ishonib topshirib ketyapman. Ularga yaxshi munosabatda bo'l, sharoitlarini qilib ber. Agar mayga xotinlarga mayllari bo'lsa, halal berma, shundan taskin topsinlar. Bu mashg'ulotlar ularni asosiy ishdan, fitna qilishdan chalg'itadi. Men ularni o'ldirmoqchi emasman. Ular hali bizga kerak bo'ladi va bu yerda Hindistondan uzoq bir joyda fitna qo'zg'ashlari mumkin emas, biroq qochib qolish payida bo'lishlari mumkin. Shunga yo'l qo'yma. Bahorning 16 kuni chiniqqan, janglarda tajribasi ortgan eski navkarlarim va safimizni to'ldirgan yangi navqiron tarkib bilan qo'shinni Samarqanddan olib chiqdim. Yosh jangchilarning har birini katta jangovar tajribaga ega bo'lgan askarlarimga biriktirib qo'ydim. Ularni yoshlarga jang san'atini, kurash mahoratini o'rgatishga mas'ul etib tayinladim. Men borayotgan manzilimga Xuroson orqali o'tishga qaror qildim. Rayga yo'nalgan chog'im yana bir bor tus orqali o'tdim. Yo'l bo'ylab mening shu hududdan o'tayotganim haqidagi xabarni eshitgan katta kichik hukmdorlar meni qutlab istiqbolimga peshvoz chiqishdi. In'omlar berishdi. Ayrimlari yosh navqiron farzandlarini xizmatimga topshirishdi. Mening qo'shinim haqiqatdan ham mahorat maktabi. Bizning safimizda yurganlar har bu zarb san'atini puxta egallaydilar. Men ularga janglarda o'z o'g'illarimni qurbon qilishdan ham qaytmaganligimni, bu borada ularning farzandlariga ham hech qanday imtiyoz bera olmasligimni aytdim. Biroq farzandlari janglarda halok bo'lmasa, men bilan 2-3 jangda qatnashib, po'latdek iroda sohibi bo'ladilar. Bu umrbod ularga tayanch bo'lib xizmat qiladi. Ray shahrida men Muhammad Babui Kumining mozorini ziyorat qildim. Qur'on oyatlarini o'qib, haqiga duo qildim. Bu atrofimdagi odamlarni anchayin hayajonlantirdi. Ularga yuzlanib dedim: "Men chindan olim odamlarni hurmat qilaman. Ularning millati e'tiqodidan qat'iy nazar qadrlayman. Mana bu qabr egasi bo'lmuş zot ham ulug' olimlardan, o'z davrining peshqadamlaridan bo'lgan. Men bu zotning ikkita kitobini o'qiganman. Garchi u Shiya mazhabida bo'lgan bo'lsa ham va kitoblaridagi ayrim fikrlar bilan chiqishmasam-da, uning kitoblari juda o'qimishli. Rayda 3 kun turdim. Bu vaqt ichida qo'shinimni jihozlash va zarur vositalar bilan ta'minlashga doir so'nggi tartibga solish ishlarini bajarib, so'ng Kirmon shoh orqali Bag'dodga yo'l oldim.
Patak darasidan ketishda o'sha yerlardagi qabilalar bizga ortiqcha tashvish tug'dirmasligi uchun asosiy qo'shin yetib kelgunga qadar bir qism jangchilarni o'sha yoqqa joylashib olib, hududni kuzatish, vaziyatni o'rganish uchun yuborgandim. Shundan Dajla daryosi bo'yida joylashgan Bag'dod shahriga ortiqcha sarguzashtlarsiz kirib bordik. Bag'dod xuddi o'sha birinchi tashrifim chog'idagidek behudud, ko'ngilni ko'taradigan darajada go'zal, biroq men u yerda agar juda istasam ham qola olmasdim. Bag'dodda ekanimda huzurimga o'qimishli odamlarni chorladim. Ulardan Shom mamlakati haqida ma'lumot olmoqchi edim. Ular quyidagilarni so'zlab berishdi. Shom bu bir bepoyon mamlakat. Vodiylari hududsiz. Unda ikkita tog' tizmasi joylashgan. Birisi mamlakat shimolida, yana biri janubda. O'sha tog' tizmalarining o'zi alohida bir mamlakatga teng. Bu tog'larning etagida va daralarda ko'plab odamlar yashaydi. Agar xavf-xatardan uzoq bo'lay desang, Druye tog'idan nari yur. Mamlakat janubidagi bu tog'da bir qabila yashaydi. Uni ham Druye qabilasi deyishadi. Xohla 50 yil jang qilgin, ularni baribir yenga olmaysan. Ularning bir qismi dehqonchilik bilan, yana bir qismi chorvachilik bilan shug'ullanadi. Agar jang qilar bo'lsang, ular barcha xo'jaliklarini olib toqqa chiqib ketishadi. Ular sut va go'sht bilan qorin to'ydirib, jundan ust bosh tikib kiyishadi. Ularni qamalda ushlaganing bilan ochlik va muhtojlikda qolmaydilar. Suv, serob, yaylov hamda o'tloqlari yetarli. Druye tog'laridan shimolda Shom mamlakatining markaziy qismi joylashgan. Issiq, bepoyon va ichimlik suvi tanqis tekisliklardan iborat hudud. Agar qo'shinni o'sha hududdan olib o'tsang, suvsizlik holdan toydiradi. Shuning uchun yaxshisi Shomga uning shimoliy qismidan Ansar Shom tog'lari joylashgan hududdan o'tganing ma'qul. Tog'dan juda ko'p irmoqlar vodiyga oqib yotadi. Mazkur joydan o'tsang, hamma yoqda suv bo'ladi. Ansar Shom yon bag'rida yastangan vodiy bo'ylab qo'shining qiynalmay o'sha hududni bosib o'tadi. Men ularning tavsiyalarini ma'lumot uchun qabul qildim va Shomga yo'l oldim. U mamlakat hududiga qadam bosishdan oldin bir necha yo'l boshlovchilarini yolladim. Ular bizga Ansarshon tog' etaklari bo'ylab yo'l ko'rsatib borishadigan bo'ldi. Biz o'sha hududga kelganimizda yoz mavsumining boshlanishi, ayni saraton payti edi. Biroq havoning issiqligi lohas qiladigan darajada emas. Bir kuni yo'limizda duch kelgan bir manzilgohda yuzlarida niqob taqqan erkaklarni uchratdik. Ularning faqat ko'zlarini ko'rish mumkin edi. Ulardan farqli o'laroq ayollari niqobsiz, erkaklari bo'ychan kelishgan, ayollari ham baland bo'yli, ammo semizroq edi. Men yo'l boshlovchilardan ularning kimligini so'radim. Ularning aytishicha, ular Ismoililar ekan. Erkaklari niqob taqib yurar, xotinlarida bunday majburiyat yo'q ekan. O'sha kech biz shu joyda tunaganimiz bois niqobli erkaklardan bir nechasini huzurimga olib kelishlarini buyurdim. Ular arabchada so'zlashadi deb o'ylagandim, biroq fors tilida ravon so'zlashlarini ko'rib lol qoldim. Buning sababini so'raganimda ular kelib chiqishlari Erondan ekanliklari, ota-bobolari qachonlardir Shomga ko'chib kelib, shu joylarda qo'nim topganligini aytishdi. Ular oy taqvimiga ko'ra hijriy 656 yil deb javob qaytarishdi. Men ularning sanani bu qadar aniq bilishlari sababini surishtirgandim, ular boshlarini egib javob qilishmadi. Men ularga hech narsadan cho'chimay gapiraverishlari mumkinligini, bu ma'lumotlarni o'zimning bilim bisotimni boyitish uchungina so'rayotganimni tushuntirdim. Ulardan biri javob qildi. O, qudratli Alloh! Biror bir Ismoiliy o'sha 656 yilni o'la o'lgunicha unutmaydi. O'shanda Xulaguxon Erondagi, xususan Alamutdagi bizning barcha qal'alarimizni, qo'rg'onlarimizni buzib tashlagandi. O'sha sana biz uchun kim Ismoiliy dinida bo'lsa, motam kunidir. Men ularning niqob taqish sababini so'radim, ular tushuntirishdi. Qal'alarimizni buzgach, Xulaguxon farmon chiqarib, bizning otalarimizni qatl ettirgan. Kimki Ismoiliy bo'lsa, bitta qoldirmay qirib tashlashga amr qilgan. Ismoiliylarni o'ldirgan kishilarga mukofot va'da qilgan. O'sha kezlari Eronda darveshlar qavmi bo'lgan. Ularni Darveshi al-Muqanna, niqobdor darveshlar deb atashgan. Bizning ota-bobolarimiz ham yuzlariga niqob taqib, o'sha darveshlar bilan Erondan chiqib ketishgan. Men dedim.
Endi niqob taqishga hojat yo'q-ku. Undan voz kechsalaring bo'lmaydimi? Ular javob qilmadi. Ertasi kuni biz bu hududni tark etdik va g'arbga tomon yo'l oldik. Quyosh botar oldidan biz kichkina bir soy yoqasida to'xtadik. Shu yerda tunamoqchi edik, bizdan biroz narida qo'llarida nayza tutgan sochi uzun odamlarni ko'rdim. Bizga qarab turishardi. Yo'l boshlovchilardan ularning kimligini so'radim. Ular bu kishilar alaviylar ekanini aytishdi. Alaviylar birinchi shiya imomi Alining avlodlari. Shuningdek, bir necha kun ana shu qavm yashaydigan joydan o'tishimizni ham eslatishdi. Men yo'l boshlovchilardan bu odamlar Bani Hoshim xonadonidanmiz demoqchilarmi deb so'radim. Yo'l boshlovchilar omi odamlar bo'lgani bois savolimni tushunmadilar. Kechki namozdan keyin alaviylardan bir nechasini huzurimga chaqirtirdim. Ular bilan arab tilida suhbatlashdim. Nega ularni alaviylar deb atashlarini so'radim. Ular uzun soch soqolda ham bibbinoyi ko'rinishar edilar. Savolimga javoban ularning ajdodlari Bani Hoshim xonadonidan ekanini aytishdi. Shuningdek, ummaviylardan bo'lgan ko'pgina xalifalar ularni sig'ishtirmagan, ko'plarini o'ldirgani bois qochib kelib shu tog'lar orasidan panoh topishganini so'zlab berishdi. Ummaviylar sulolasi Shomda uzoq vaqt hukmdorlik qilgani tufayli ular shu yerda yashab qolishgan ekan. Ularga dedim: "Men musulmonman. Va har bir musulmon kishisi Bani Hoshim xonadoni vakillariga chuqur ehtirom bilan munosabatda bo'ladi. Shuning uchun qanday istaklaring bor? Shu sharoitda men bajara oladigan tilagingizni ayting, bajo qilay. Alaviylar mening bu yurtga kelishim ularning manfaatlariga zid kelmasa, boshqa istaklari yo'qligini bayon qilishdi. Men o'zim bilan adovatlashgan kishilardan boshqa hech kimga azorim yetmasligini bildirib ularni tinchlantirdim. Yo'l boshlovchilarimiz aytganidek, keyingi bir necha kun mobaynida alaviylar yashaydigan hududlardan yurdik. O'sha kunlari o'ng oyog'imning bosh barmog'ida kuchli og'riq sezdim. Payabzalim siqayotgandir deb kengroq etikka almashtirdim. Xufton namozidan keyin og'riq shunday zabtini oldiki, uxlay olmadim. Ertalab bomdod namozini o'qishga tahorat uchun tashqariga chiqmoqchi bo'lib payabzalimni kiymoqchi bo'lsam, o'ng oyog'im shishganini ko'rdim. Bosh barmog'imdagi og'riq tarqamagandi. Qiynalib namozimni o'qib oldim-da, yo'lga chiqqunga qadar biroz yotib dam olmoqchi bo'ldim. Nazarimda bosh barmog'imning suyagi lat yegandi, ammo unda jarohat alomatlari yo'q edi. O'sha kuni kovush kiyib otga mindim, biroq og'riq hanuz men bilan birga edi. U quyosh botgunga qadar meni tark etmadi. Old kuzatuv guruhi tunash uchun qulay joy topgan ekan, o'sha yerda to'xtadik. Qarorgoh qurib bo'lingach, qiynala-qiynala namozni o'qib, so'ng tabib Abu Musa Buxoriyni chaqirtirdim. U mening o'ng barmog'imni paypaslab, "Amirim, suyaklat yemagan mafosil dardiga chalinibsiz. U mana shunday og'riq hissini keltirib chiqaradi. Faqat keksalarda emas, yoshlarda ham uchraydi bu", deya qo'ygan tashxisini bayon etdi. Davosi bormi so'radim undan. Tabib majnuntoldan tayyorlangan ekstrakt ichishim kerakligini aytib, olib kelish uchun chiqib ketdi. Mazkur malham juda foydali, og'riqni to'xtatadi. Biroq oradan yana bir necha oy o'tib, u yana takrorlanadi. U oyoqdan bunisiga ko'chish ham mumkin dedi. Tabib nima deyishidan qat'iy nazar, men keksaya boshlaganimni angladim. Chunki bo'g'inlarning shamollashi asosan keksalarda uchraydigan kasallik ekanini bilardim. Tabibning aytishicha bu kasallik nasldan naslga ko'charkan, demak mening farzandlarim ham undan aziyat chekadilar, faqat hozir emas, chunki bu kasallik keksayishning boshlanishida xuruj qiladi. Alaviylar yashayotgan o'lkalardan o'tib, biz Halab shahri tomon yurdik. U shahar haqida men ajoyib gaplarni eshitdim. Xususan uning aholisi 1 million kishini tashkil etar, shuningdek bu yerda Polatning o'ziga xos mukalle turini yasashar ekan. Halab ipagi ham mashhur ekanini eshitdim. Uni halablik qizlar to'qir ekan. Undan to'qilgan matolar shunchalar xarid ekanki, uni 10 qavat qilib, quyoshga qarasang kunni ko'rishing mumkin ekan. Lashkarimni Halabga olib kirmasligimni maslahat berishdi. Aytishlaricha u shaharning qizlari shu qadar go'zal emishki, jangchilarim aql hushidan ajrab qolishi hech gap emas deyishdi. Men shunday holning guvohi bo'lgandim. G'ilon qizlarining betakror go'zalligi hattoki meni ham o'ziga maftun etgandi. Intizomni bo'shashtirmaslik uchun qo'shinimni u yerdan olib ketishga majbur bo'lgandim.
Yana eshitishimcha, Halabni devlar barpo qilgan emish. Uning hukmdori To'g'ril bo'lakning o'zi ham devlar avlodidan bo'lib, meni xuddi yosh boladek qo'lida ko'tarishi mumkin ekan. Agar xohlasang, deyishdi menga. Liboslaringni almashtirib Halabga bor. U yerning qizlari bilan hovuringni bos. Illo qo'shin tortib borsang, To'g'ril bo'lak seni yeb qo'yadi. Halab haqida menga juda ko'p narsalarni so'zlab berishdiki, Shomning bu yirik shahrini, uning dev hukmdorini o'z ko'zim bilan ko'rishga ishtiyoqim oshdi. Bir kuni tepaliklar ustida turib, u shaharni ko'rdim. Aytarlik g'ayri-odatiy bir nimani ko'rmadim va uning devorlari ham unchalik baland bo'lib tuyulmadi menga. Meni yosh boladek yerdan uza oladigan To'g'ril bo'lak o'z qo'shini bilan yo'limni kesib chiqib, menga qarshilik ko'rsatadi deb o'ylagandim. Unday bo'lmadi. Hech kim bizga xalaqit bermadi va biz hech qanday qarshiliksiz Halabgacha yetib bordik. Qarshimda bo'y cho'zgan katta shaharning himoya devorini ko'zim bilan chamaladim. U aylanasiga 3 farsang masofagacha cho'zilgandi nazarimda. Halabga kelib, shahar darvozalari taqataq berk ekani, devor ustiga soqchilar qo'yilganini ko'rib, To'g'ril bo'lak o'limdan qo'rqadigan kishi ekan degan fikrga keldim. Hayotiy tajribamdan bilaman, o'limga tik boqa oladigan jangchi devor ortiga berkinmaydi. Men umrim bo'yi jangu jadallar kechib, biror marta ham jangni xavf-xatardan xoli bir chekkadagi qarorgohimdan kuzatmaganman. O'g'illarimga ham shunday saboq berganman. O'z jonini saqlash maqsadida devor va toshlar orasida pusib yurmaslikni onglariga chuqur singdirganman. Bilaklarining kuchi yuraklaridagi chidam har qanday dushmanni yengishga qodir, faqat gap uni qanday ishlata bilishda deb o'qitirganman. To'g'ril bo'lakning qat'iyatsizligi mening o'zimga nisbatan ishonchimni oshirdi. Undan ustun ekanimni his etdim. Halab shimolida qarorgoh tiklashga va uni qurshab olishga buyruq berdim. Kechki namozdan so'ng harbiy sarkardalarimni to'plab ularga kuzatuvlarim natijalarini bildirdim. Xususan Halab shahrining qal'a devori haqidagi fikrlarimni bayon qildim. U tosh va loydan barpo etilgan bo'lib, balandligi 8 zar atrofida edi. Siz bundan-da baland qal'alarni, masalan, Dehli qal'asini zabt ettingiz. Bu yo'lda hech kim sizga xalaqit qila olmaydi. Halab shahri devorini ishg'ol qilish siz uchun o'yin o'ynagandek bir gap. Sizga bu ustunni oshib o'tish va darvozani lang ochish uchun yog'och va ip narvon kifoya qiladi. Sarkardalarim buyrug'imga bosh egib bo'ysundilar. Men o'zgalarni o'limga ro'para qilib, o'zim bir chekkada qo'l qovushtirib o'tiradigan odam emasligimni ular juda yaxshi bilishadi. Shuning uchun ham ayni damda o'limdan qo'rqish yoki jarohatlarim sabab emas, balki qo'shinni boshqarish zarurati menga ular bilan birga jangga kirishga imkon bermayotganini his etib turishardi. Harbiy sarkardalarimga ruxsat bergach, taom olib kelishlarini buyurdim. Men harbiy yurish qilganimda yoki safarlarim chog'i jangchilarim bilan bir qozondan ovqatlanaman. Alohida qozon ostirmayman. Buni sarkardalardan tortib oddiy jangchilarimgacha barisi biladi. Tun chog'lari ovqat yeyishdan tiyilaman. Juda och qolgan chog'larim ozgina tanovul qilish bilan kifoyalanaman. Bu xushyor uxlash va kechasi qarorgohni aylanib chiqish uchun madad bo'ladi. Soqchilar mening yo'limni to'sishdi, kimligimni bilib chetlashib yo'l bo'shatishdi. Men qarorgoh hududidan chiqib shaharni qamal qilgan halqa bo'ylab yurdim. Soqchilar har joyda o'z sergakliklarini namoyon etdilar. Biz qal'a tomonidan bo'ladigan xatti-harakatlarga, xususan tungi payt darvozadan sirg'alib chiqib hujum qilishda unga munosib qarshilik ko'rsatishga va darvozaning ochilganidan foydalanib, undan shaharga yopirilib kirishga tayyor turardik. Qo'shinimning tungi muhofaza holatini kuzatgach, baland bir tepalik ustiga chiqdim. Shahar ichkarisiga nazar tashladim. Shahar tinch va osoyishta edi. Bir ikki joyda masjid va minoralar tomida mash'alalar yoqib qo'yilgan, havo etni junjiktiradigan darajada salqin edi. Osmonda yulduzlar charaqlab turardi. Men bu yulduzlarni deyarli nomma-nom bilardim. Ularni tunning qaysi vaqtida, qayerda va qay holatda turishlaridan xabardor edim va bu menga harbiy safarlarim chog'i juda ko'p bor asqotgan. Hamma yoq osuda, faqat vaqti-vaqti bilan boyo'g'lining sayragani eshitilib turardi. Ayrim irimchi odamlar boyo'g'lining qichqirig'ini yomonlikka yo'yishlarini bilardim, ammo bunga bog'var qilmasdim.
Men boy o'g'li va yana bir qator ko'zi quyoshdan qamashadigan qushlar kunduzlari inidan chiqmay yotishlarini, kechqurun esa sayrga chiqishlarini bilaman. Shuning uchun ham ularning qichqirig'idan alohida bir ma'no izlamasdim. Boy o'g'lining qichqirig'i dilimga g'ulg'ula solmasligi ayon, biroq uni eshitganimda men bu foniy dunyoning o'tkinchi ishlarini xotirlar, kelajak haqida o'ylardim. O'tmish haqidagi tasavvurlarim anchayin boy, chunki ko'p tarixiy kitoblarni o'qib, ko'p narsalarni ko'rganman. Illo kelajak haqida o'ylaganda, hatto ertaga nima bo'lishini ham bilmasdim. Lekin kelajakning qanday bo'lishi tarixning qanday kechgani bilan chambarchas bog'liq ekanini aniq ravshan his etardim. Boy o'g'lining qichqirishidan shunday ma'no uqdim. Ey Amir Temur, sengacha ham bu dunyoga ko'plar kelib, ko'plar ketdi, biror bir iz qolgani yo'q. Bil, bu keksa olam nazdida ming-minglab odamlarning o'lib ketishi xazon rezgi damlari daraxtlardan to'kiladigan barchalik ahamiyati yo'q. Xuddi hech kim bu odamlarni sanab sanog'iga yeta olmagani, ularning barchasini xotirasida asrab qola olmagani kabi. Faqat ayrim shaxslar o'z ortidan o'chmas iz qoldirgan insonlargina eslanadilar. Basharti, sen ham kuzda bandidan uzilgan yaproqdek yengil unutilib ketishni istamasang, odamlarning qalbida unutilmas nom qoldirishing kerak. Bisotingda qolgan bu sanoqli damlar tez o'tib ketadi. Seni ham barcha o'tganlar kabi tuproqqa topshirishadi. Sen ham ming yillar mobaynida yerda yotasan. O'shanda osoyishtalik ichra qo'nim topasan, uzoq uxlashga imkoning bo'ladi. Hozir esa g'aflatni unut, bardam bo'l. Nomingni mangulikka muhrla toki Iskandar singari sening ham zafarli yurishlaring, sharafli ishlaring haqida gapirib yurishsin. Men o'sha tepalikdan tushganimdan so'ng chodirimga qarab ketarkanman, butun jahon hukmdori bo'lishga, biror bir damimni harakatsizlikda o'tkazmaslikka, umrimning eng so'nggi soniyalarigacha jangovar safni tark etmaslikka, o'limimdan so'ng nomim butkul o'chib ketmasligi uchun dovruq solishga yana bir karra qat'iy ahd qildim. Ertalabdan biz shahar devorini ishg'ol qilish uchun vositalar tayyorlash bilan mashg'ul bo'ldik. Dushman tomon bizga qarshi hech qanday xatti-harakatlarni amalga oshirmadi. Aftidan to'g'rul bo'lak o'z devorining mustahkamligiga ishonib, bizni daf qila olishga ko'zi yetgandi. Uchinchi kuni hujum boshladik. Tong chog'i jangchilarimiz yog'och va ip narvonlar vositasida devordan oshish harakatini boshladilar. Yog'och narvonlarning pillapoyalari keng qilib yasalgandi. Arqondan tayyorlangan narvonlarning uchida temir ilgaklar mahkamlangan bo'lib, ular uloqtirilganda ilgaklar devor qirrasiga ilashib qolishi ko'zda tutilgandi. Jangchilarimiz devorga tirmashib chiqayotgan palla biz pastdan himoyachilar tomonga tinimsiz yoydan o'q va palohmondan tosh yog'dirib turdik. Biror bir qarshilik ko'rsatishlariga yo'l qo'ymadik. Hujumkor qismlarimiz devorga chiqa boshlagach o'q va tosh otishni bas qildik. Men otda yurib jarayonlarni sinchiklab kuzatib bormoqda edim. Devor ustidagi jangchilarimiz o'z o'rinlariga mustahkam o'rnashib olgach, yordamchi kuch jo'natdim. Shunday qilib, kechgacha biz shahar devorining 7 joyida mustahkam istehkom hududini qo'lga kiritdik. Ko'p o'tmay vaziyat yana biz tomonga o'zgara boshlagani, jangchilarimiz shaharga yorib kirib, darvozani ochishlari mumkinligi ayon bo'ldi. Birinchi bo'lib sharqiy darvoza ochildi va undan suvorilarimiz shaharga yopirilib kirdilar. Men ishg'ol etilgan hududlarni mustahkamlash maqsadida yo'lda duch kelgan uylarni qo'lga kiritib, aholini chiqarib yuborish, mabodo qarshilik bo'ladigan bo'lsa joyida bostirishga buyruq berdim. Shaharga kirgan navkarlarimiz deyarli hech qanday to'siqlarsiz uning boshqa bir tomoniga o'tib, g'arbiy darvozalarni ham ochishga muvaffaq bo'lishdi. Vaziyat mening ichkarida bo'lishimni talab qilmoqda edi. Shu bois shaharga kirdim. O'sha paytgacha dahshatli to'g'rul bo'lakning qorasi ko'rinmadi. Arkda bo'lsa kerak. O'sha yoqqa yo'l oldik. Qarorgoh peshtoqiga oq bayroq osib qo'yilganini ko'rib, to'g'rul bo'lak ortiq qarshilik ko'rsata olmasligiga amin bo'ldim. Men ovoz chiqarib, "Bu yurtning egasi bormi? Nega u o'zini ko'rsatmaydi?" dedim. Qarorgoh darvozasidan jussador bir kishi chiqib keldi. Undan "To'g'rul bo'lakmisan?" deb so'radim. U ma'qulladi.
Men unga dedim. Agar taslim bo'lishga qaror qilgan bo'lsang, nega jangchilaringa qarshilik ko'rsatishni bas qilishlari uchun ko'rsatma bermayapsan? Yoki sening oq bayroq ko'tarib turganing holda jangchilaring jang qilayotgani shunchaki bir hiyla ekanini tushunmaydi deb o'ylayapsanmi? To'g'ril bo'lak tilga kirdi. Ey Amir Temur, mening sen bilan jang qilishga istagim yo'q edi. Senga nisbatan adovatim yo'q. Sen nega mening shahrimga bostirib kirding? Men unga javoban, sen o'zing meni shunga majbur qilding. Mabodo men bilan urush qilish niyating bo'lmasa, nega yuzimga darvozani yopding? Shaharga kirishimga izin bermading, u dedi. Sening hujum qilmoqchi ekaningni bilgach, shundan o'zga choram qolmadi. Undan necha yildan beri hukmdorlik qilayotganini so'radim. 15 yildan buyon taxtda ekanini aytdi. Men unga dedim, shuncha yil taxtda o'tirib, urush va tinchlik shartlarini anglamadingmi? Yo o'zingni atay bilmaganga olayapsanmi? Men Rum bilan urushish maqsadida bu hududlardan o'tayotgandim. Sen buni bilganing hamonoq tinchlik tarafdori ekaningni bildirib, yo o'zing huzurimga borib yoki elchilaringni jo'natib menga izzat-ikrom ko'rsatishing lozim edi. O'shanda men shahar chekkasida qarorgoh qurib, jangchilarimni ichkariga kiritmagan bo'lardim. Sendan faqat qo'shinim uchun yetarli miqdorda yem-xashak va oziq-ovqat so'ragan bo'lardim. O'shanda ham tekinga emas. Bu qoidalarni bilish uchun taxtda 10 kun o'tirish kifoya. Sen esa 15 yilda ham uni o'zlashtira olmabsan. Essiz, biz muloqotda bo'lgan chog'imiz shaharda hali janglar qizg'in davom etmoqda edi. Shu bois undan qarshilik ko'rsatishni to'xtatish to'g'risida buyruq berishini talab qildim. U dedi, "Men hoziroq jangni to'xtatish to'g'risida buyruq beraman, faqat bitta shartim bor." Men uning so'zini bo'ldim. "Sening mag'lub holating menga shart qo'yishga asos bermaydi. Shartni men qo'yaman va mag'lub tomondan shart qabul qilmayman. Faqat va'da beraman, senga va o'z ixtiyori bilan qurolni topshirganlarga omonlik beraman." Ko'p o'tmay qarorgoh darvozasidan nog'ora, karnay va yana allaqanday musiqa asboblarini ko'targan bir guruh odamlar chiqib keldi. Musiqa sadolari qarshilik harakatiga zumda barham berdi. O'z navbatida men ham dushman taslim bo'lgan barcha hududlarda jangovar harakatlarini to'xtatish to'g'risida buyruq berdim. Hali ham ark darvozasi yonida turgan To'g'rul bo'lak menga murojaat etdi. "Ey amir, ichkariga kir, mehmonim bo'l." Men unga javoban dedim. "Taklifingni qabul qila olmayman. Mening shaharda bajaradigan yumushlarim bor. Sen esa mening ruxsatim bo'lmaguncha arkni tark etmaysan. Mening odamlarim qarorgohga kirishadi, biroq sen va oilangga tegishmaydi." Kun yarmida shaharni to'liq qo'lga kiritdim. Men tahorat olib, masjidga borib namoz o'qidim. Ibodatdan so'ng masjid imomi menga tomon keldi. U oppoq soqolli, muloyim chehrali kishi edi. Ko'ngli toza ekanini chehrasidan bilsa bo'lardi. U arabchalab dedi: "Ey amir, sening namoz o'qiganingni ko'rib angladimki, musulmon kishisi ekansan. Basharti oliy janoblik qilib, xalab ahliga rahim shafqat qil." Men unga javoban dedim: "Mening musulmonlarga zarracha yomonligim yo'q. Shahar ahli menga qarshilik ko'rsatdi, gunoh qildi. Endi gunohlarini yuvishlari kerak. Shariat ahkomlariga ko'ra ularning mol-mulki mening harbiy o'ljam bo'ladi. Erkak va ayollarni asir olaman." Jomi masjidi imomi Fayzuddin Ameli dedi: "Ey ulug' amir, bu shahar ahli jang qilishni xohlamagandi, biroq To'g'rul bo'lak darvozalarni berkitib urush qilishga ahd qilgach boshqa ilojlari qolmadi. O'zing o'yla, sen hukmdorsan, sen urushga boshlasang, birov qarshilik ko'rsata oladimi? Shuning uchun ularni kechir. Agar senga boylik, o'lja kerak bo'lsa, kofirlar yurtiga bor. U yerda 2000 yildan beri to'planib yotgan boyliklar mavjud. Xalab ahli esa butun jahonni zabt etgan Amir Temur Qo'rayonga qarshi qo'l ko'tarishni aslo istagani yo'q, ishon." Men undan so'radim: "Ey Ameli, sen xudosizlar yurti deganda qayerni nazarda tutding?" U savolimga javoban Vizantiyani nazarda tutganini aytdi. Men Jomi masjidi imomidan "Vizantiyada bo'lganmisan?" deb so'radim. U shunday javob qildi:
Ey amir, taqdir taqozosi bilan bir marta bo'lganman. U shahar shunchalar kattaki, uning hududiga Halabga o'xshagan 10 ta shahar joylashadi. Uning boyligi 1000 ta Harun ar-Rashidnikidan ko'p bo'lsa kerak. Aholisi shu qadar boyki, hatto hammollari ham oltin idishlarda taom yeyishadi. Agar o'sha mamlakatni qo'lga kiritsang, dinimiz ravnaqi uchun ham katta ish qilgan bo'lasan. Musulmonlar soni oshadi. Oltin, kumush va zebu zinatlarni qo'lga kiritsang, saltanating yana 1000 yil poydor bo'ladi. Men u haqda eshitganman. Dengiz bo'yidagi shaharni aytyapsan-da, dedim unga. U meni ma'qulladi. So'ng uning hukmdori kim ekanini so'radim. U Vizantiya hukmdorining ismi Vilaharna ekanini aytdi. Shundan so'ng u yoqqa qancha masofa bosish kerakligini so'radim. U dedi: "Samarqanddan shu yoqqacha kelgan sen kabi jahongir uchun uzoq masofaning ahamiyati yo'q deb o'ylayman. Biroq yo'lingda senga to'siq bo'ladigan Rum mamlakati bor. Vizantiyaga borishing uchun Rumni kesib o'tishing kerak bo'ladi. Agar Vizantiyani qo'lga kiritsang, sen to'laqonli butun jahon hukmdoriga aylanasan." "Vizantiya qal'a devori bilan o'ralganmi?" so'radim undan. Shahar 3 ta himoya to'siniga ega. Birini yorib o'tsang, ikkinchisiga duch kelasan. Bundan tashqari suv to'sig'i ham bor. Biroq Vizantiyani zabt etadigan sendek odam uchun bu to'siqlar g'ov bo'la olmaydi, dedi u mening qiziqishim va ishtiyoqimni yanada oshirish uchun. Men unga dedim: "Ey xudojo'y inson, sen bilan uzoq suhbatlashishga xohishim boru ilojim yo'q qiladigan ishlarim ko'p. Sening hurmating shahar ahliga daxlsizlik e'lon qilaman. Lekin ular mening bu yoqqa kelish uchun qilgan sarfu xarajatlarimning bir qismini to'lashlari kerak. Qolgan qismini to'g'rul bo'lakning xazinasi hisobidan qoplayman." Imom so'radi: "Uning taqdiri qanday kechadi?" "Uni qatl ettirmayman, biroq menga qarshi qo'l ko'targani uchun mol-mulkini musodara qilaman", dedim. Shundan so'ng u shahar ahli to'lashi lozim bo'lgan to'lovning miqdorini so'radi. To'lov miqdori 500 ming misqol oltin yoki shunga teng narxdagi qimmatbaho narsalar ekanini eshitib, shahar ahlida buncha boylik yo'qligini aytdi. "Bu juda katta mablag'", dedi u. Men dedim: "Halabdagi jang minglab jangchilarimning umriga zomin bo'ldi. Men ulardan har birining oilasiga moddiy yordam berishim kerak bo'ladi. Bu tomonini hisobga olmayapsan." Imom tushundi. So'ng: "Men mablag'ni to'plashga harakat qilaman. Asosiy qismini sarmoyador qatlamlardan undiraman." Masjiddan chiqib o'z yumushlarim bilan mashg'ul bo'ldim. To'g'rul bo'lakning xazinasini musodara qildim. So'ng navkarlarimning asosiy qismini shahar tashqarisiga chiqarib, faqat tartib saqlash uchun bir qism jangchilarni qoldirdim. Imom Ameli to'lov mablag'ini to'plab jangchilarimga uni bittama-bitta sanab topshirdi. To'plangan mablag' baribir 500 ming misqol oltin bahosiga yetmadi. Mana shu ishlarga 5 kun vaqt ketdi. Barcha ishlar nihoyasiga yetgach, men imomni mehmon qildim. Taomil tugagach suhbatlashdik. U Damashqning o'ziga xos iqlimi va tabiati haqida so'z ochdi. "Ey amir, Damashqning bahoriga o'xshagan bahor dunyoning boshqa bir joyida yo'q. Boshqa bir joyda buning kabi betakror manzarani uchratishing dushvor. Hamalning 15-ida havo gullarning ifori bilan to'lib toshadi. Shahardan tashqariga chiqsang, yashillik va go'zallik olamini ko'rasan. Damashq orqali Barda daryosi oqib o'tadi. Uning ikki sohili bo'ylab o'rik, shaftoli va olcha daraxtlariga chirmashib o'sgan oq qizil gullarni ko'rib bahri tiling ochiladi. U shahar Halabdan ancha kichik emasmi?" deb bergan savolimga u "Kichiklikka kichik, ammo benihoyat go'zal", deb javob qildi. "Ey imom", dedim unga, "aytishlariga qaraganda Damashq ahli nasroniy ekan, shu gap rostmi?" U javob qildi: "To'g'ri. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hijratidan 500 yil avval muqaddas Pavel o'sha shaharga kelib ibodatxona qurdirgan va shahar ahlini nasroniylikka da'vat qilgan." Men undan so'radim: "Musulmonlar u ibodatxonani qachon masjidga aylantirishgan?" Ameli javob qildi: "Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hijratlaridan 17 yildan so'ng Umar al-Xattob ikkinchi xalifa Shomni zabt etish uchun Umar Vas boshchiligidagi qo'shinni yuborgan.
U Damashqni qo'lga kiritib, xalifaga bu yerga kelishi mumkinligini bildirib xabar jo'natgan. Ikkinchi xalifa shaharga qadam ranjida qilgan kuni shaharning yuqori tabaqa vakillari kazo-kazolar Umar Vas bilan birga uning istiqboliga peshvoz chiqishgan. Xalifani tantanali ravishda kutib olmoqchi bo'lishgan. Biroq shukuhli karvon dabdabali taxt-ravonni ko'rishga oshiqib turgan jamoa tuya ustidagi qora tanli odamni va tuyaning burundug'idan tutib yetaklab kelayotgan oq tanli kishini ko'rib ajablanib qolishgan. Shu bois Umar Vasning barcha musulmonlarning xalifasi keldi degan xitobi ham unchalik ta'sirli chiqmagan. Damashqning yuqori tabaqaga mansub odamlari hayron bo'lib, shu tuyada o'tirgan qora odam xalifami deb so'rashgan. Umar Vasning masalaga oydinlik kiritib aytgan gapi ularni battar taajjublantirgan. Chunki Umar tuyadagi odam xalifaning xizmatkori ekanini, tuyani yetaklab kelayotgan zot esa xalifa ekanini bayon qilgan ekan. Damashqliklarning hafsalasi pir bo'lgan. Bu qanday hukmdorki, o'zi piyoda qolib xizmatkorini tuyaga chiqarib qo'ygan bo'lsa. Umar Vas degan. Islom dinida hamma teng, oq tanli, qora tanli, xo'jayin va xizmatkor barobar huquq egasi. Shuning uchun ham tenglik va adolat posangisini muvozanatda ushlash uchun ular tuyani navbatma-navbat minib kelishyapti. Shunda damashqliklar, agar tenglik va adolat tamoyillari shu qadar ustuvor ekan, demak bu din haqiqiy deb islomni qabul qilgan ekanlar. Shundan so'ng ikkinchi xalifa Umar al-Xattob Avliyo Pavel ibodatxonasiga kirib degan. Allohning irodasi bilan bu ibodatxona shu daqiqadan e'tiboran musulmonlar masjidiga aylanadi. Keyin yuzini qiblaga qaratib 2 rakat namoz o'qigan. Boshqalar ham unga ergashgan. Shunday qilib tarixda birinchi marta nasroniylar ibodatxonasi masjidga aylantirilgan va musulmonlar unda ilk bor jamoa bo'lib namoz o'qiganlar. O'sha masjid bugunga qadar saqlanganmi? So'radim undan. Ameli javob qildi. Saqlangan. Illo bino tamoman boshqacha qiyofa kasb etgan. Damashq ummaviylar sulolasi markaziga aylangach, ular masjidni qayta qurishdi. Tevarak atrofdagi hovli joylarini sotib olib, masjid maydonini kengaytirishdi. Hozir ham u Masjid Umar nomi bilan. Hozir ham u masjid Umar nomi bilan yuritiladi. Men dedim. Men o'sha shaharga borishim kerak ekan. O'sha masjidda namoz o'qib, Allohga hamd va sanolar aytsam deyman. Faysuddin Ameli dedi. Sen menga shu qadar izzat ikrom ko'rsatdingki, ikki masalada senga maslahat bersam deyman. Birinchisi, Damashqqa bahor payti bor va ayni o'sha faslda u bor go'zalligini namoyon etadi. Ikkinchisi, Damashq sultoniga sovg'a salom yo'llab shahriga kirish uchun ruxsat ol. Uning sultoni kim? So'radim undan. Jami masjidi imomi javob qildi. Uning sultoni Rum sultonining o'zi. U shu qadar qudratliki, nomini eshitgan odam zir titraydi. Men dedim. Xalabga yo'l olganimda to'g'rul bo'lak haqida ham xuddi shunday deyishgandi. Devdek kuchli, bir qo'li bilan oyog'ingni yerdan uzib chilparchin qiladi deb qo'rqitmoqchi bo'lishuvdi. Ko'rib turganingdek, men uni yengdim. U hozir o'z qarorgohimda mening asirim. Shayx javobga yuzlanib dedi. Rum hukmdori Yildirim Boyazid butunlay boshqa odam. Shuning uchun ham uni Yildirim deyishgan. Damashq va dengiz bo'yi mamlakatlarining bari unga tobe. Agar undan so'roqsiz Damashqqa kirsang, bu urush degani. Unga javoban dedim. Men shubhasiz u bilan urushaman, imom dedi. Sen shubhasiz ulug' va oliy himmat hukmdorsan. Shu bois o'tinaman, bunday qilma. Senga yaxshilik ilinganimdan shunday deyapman. Agar Yildirim bilan olishsang, afsus va nadomatdan boshqa hech narsaga erishmaysan. Men unga dedim. Axir o'zing Vizantiyaga yurish qilishimni tavsiya qilding-ku. Basharti men u mamlakatga Rum orqali o'tsam, o'z-o'zidan Yildirim bilan to'qnashaman. Imom dedi. Ogohlantirib qo'ymoqchiman, xolos, chunki Yildirim juda qudratli hukmdor. Juda katta qo'shin to'plash imkoniga ega qolaversa, o'zini ham beqiyos kuch sohibi deyishadi. Qilichining bir zarbi bilan tuyani qoq ikkiga bo'lib tashlar ekan.
Buni sen o'z ko'zing bilan ko'rganmisan, demoqchimanki, o'sha 2 nimta bo'lgan tuyani luqma tashladim unga. U menga xalqning og'zida shunday gap yurishini aytdi. Mendan qimmatli maslahatlarini ayamagan imomga men ham maslahat berdim. Avomning gapini gap deb ko'tarib yurma dedim unga. Chunki oddiy odamlar bichib to'qishga usta bo'lishadi. Birovga yoki biror narsaga munosabat bildirishda vazni og'irroq bo'lsin deb o'zlaridan ham bir ikki narsa qo'shib qo'yishadi. Shundan so'ng men mavzuni boshqa o'zamga burdim. Damashqning ko'zga ko'ringan olimlari haqida so'rab surishtirdim. Imom u yerda olimlar ko'p ekanini, eng peshqadami Ibn Arab shoh ekanini aytdi. Imom uning boshqa olimlardan ajratib turadigan xususiyatlari haqida gapirib, uning barcha ilmlardan boxabar ekani bilan birga Suriyanni bilishini so'zlab berdi. Men bu til haqida eshitganimni, biroq uni biladigan odamni uchratmaganimni aytdim. Imom dedi: "Damashqqa borganingda Arab shohni ko'rasan. Suriyanni eshitasan. U shunchalar bilimdonki, hali hech kim unga savol berib, javobiga mustar qila olmagan. Mabodo u biror savolga javob bera olmagan bo'lsa, demak, o'sha savolning bu dunyoda javobi yo'q. Ona zamin bundaylarni har necha 100 yilda bir marta dunyoga keltiradi. Yana bir olim bor", deya u hikoyasida davom etdi. Nizomiddin Shomiy, Afah al-Mashriqin va Mag'ribin. Dunyoda unga teng keladigan notiq yo'q. Arab shoh ayni payt Damashqda ekaniga shubham yo'q, biroq Nizomiddin yashayaptimi yoki jo'nab ketganmi xabarim yo'q. Shundan so'ng men unga dedim: "Ey shayx, endi men ketaman. Bu yerni tezroq tark etmasam bo'lmaydi. Aks holda qo'shinimdan ajrab qolaman. Aytishlaricha Xalabning qizlari Ofatijon bo'larmish. Ularning to'riga ilinishdan o'zi asrasin. Mabodo shunday bo'lsa, ular to'g'rul bo'lak qila olmagan ishni qilishi mumkin. Men o'zim bu narsalardan tiyilganman. Go'zallarning qosh u ko'zlariga uchmaslikka o'rganganman. Biroq jangchilarimning Xalab qizlarining go'zal chehralariga mahliyo bo'lib, ishqu ishrat domiga tushib qolishlaridan qo'rqaman. Zero jangchi uchun bundan ortiq xavf yo'q", dedim. Shundan keyin shayxdan qanday tilak istagi borligini so'radim. U o'zi uchun hech narsa kerak emasligini, agar iloji bo'lsa, Ubay madrasasi mudarrislari va talabalariga yordam ko'rsatishimni so'radi. Ular bir necha yildan beri pul mablag'i olmas, nochor yashab kelar ekan. Men imomdan madrasada 150 nafar talaba tahsil olayotgani, bir talabaning yillik sarf xarajati 20 misqol oltin ekanini, mudarrislarning bir yillik sarf xarajati esa 40 misqol oltinga teng ekanini so'rab bilib oldim. So'ng xazinachimni chaqirib, 3000 dinar tilla tangani madrasaga topshirish uchun imomga berdim. Sarkardalarimga esa ertasi kuni ertalabdan yo'lga chiqishga tayyor turishlarini buyurdim. Kechqurun To'g'rul bo'lakni huzurimga olib kelishdi. Unga ketayotganimni, biroq uni ham o'zim bilan birga olib ketishimni aytdim. Shuningdek, uni qiynash fikridan yiroq ekanimni bildirib, ko'nglini tinchlantirdim. Hali Xalabda ekanmiz, jang tugadi deb hisoblab bo'lmasligini, o'zim ketib, ortimda uni erkin qoldira olmasligimni tushuntirdim. Xavfsizligimni ta'minlash maqsadida uni o'zim bilan olib yurishimni, urush tugagach o'zim uyga qaytar chog'im u ham Xalabga qaytib kelishini uqtirdim. Unga qadar Xalab taxtini uning o'g'li boshqarib turishini, o'zi qaytgach o'g'li taxtni qaytarib berishini, ko'nmasa o'zim olib berishimni va'da qildim. Mening Damashqqa safarim ikki sabab bilan cho'zilib ketdi. Birinchi sabab, yo'lda bir necha qabilalar bilan jang qilishimga to'g'ri keldi. Ikkinchi sabab, qish tushgani bois tog'lik bir hududda qishlash uchun to'xtadim. To'xtamasam bo'lmasdi. Aks holda hammamiz halok bo'lishimiz mumkin edi. Chunki inson har qancha qudratli bo'lmasin, Allohning irodasiga bo'ysunmay iloji yo'q. Shuning uchun ham u issiq sovuqni yaratib, insonni uni boshqarishdan ojiz qilib qo'ygan. Barda daryosi qirg'oqlariga yetganimda sohilning har ikki tomonidagi bodomzorlar, shaftolizorlar oppoq gulga kirib, bulbullar ko'klam qo'shig'ini xonish qila boshlagandi. Agar imkonim bo'lsa, shu daryo labida qarorgoh qurib, butun bahor faslini shunda o'tkazgan bo'lardim. Biroq men uzoq qola olmasdim va Damashq hukmdori Qutul Hamza ham bunga imkon bermadi.
Damashq shahriga 2-3 farsang masofa qolganda Qutul Hamza harbiy aravalari bilan bizga tashlandi. Kelib chiqishi Rumlik Yildirim Boyazidning eng yaqin kishilaridan biri ekan u. Tanasining tuzilishi jihatidan u Qaysariya Rumliklariga o'xshardi. O'rta bo'yli, yelkalari keng edi. O'sha paytgacha men Rumliklarni ko'rmagandim. Rumga kelib bildimki, baland bo'yli odamlarni bu yerda kamdan kam hollardagina uchratish mumkin ekan. Biroq yelkador, anchayin jismonan baquvvat bo'lishar ekan. Qutul Hamza ko'rinishidan 50 yoshlar chamasi kishi edi. Boshida qubbador, katta dastor. Birinchi bor ko'rganimda boshida shunday inshoot bilan qanday namoz o'qirkan deb o'ylaganman. Shuningdek jangda harbiy aravalarni qo'llaganlar ham xuddi shu rumiylar ekan. Ularga qadar hech kim jangovar aravalarni jangda qo'llamagan ekan. Shundan Qutul Hamza o'zi shaxsan jang maydoniga jangovar aravasida kirib kelgani ta'jublanarli emasdi. Uning aravasiga nazar tashladim. Aravaning old tomonida ulkan o'roqqa o'xshagan qurol mahkamlangandi. O'roqsimon tig'ning uzunligi bir zarcha bor edi. Bu g'ildirakli harbiy aravani otlar harakatga keltirgan chog'i tig'ning qanchayin dahshatli qurolga aylanishini biz o'zimizda sinab ko'rdik. Har bir aravada ot boshqaruvchi uchun maxsus joy qilingan bo'lib, u o'q va nayzalardan yaxshigina himoyalangandi. Jang boshlanmagunga qadar Qutul Hamzada buning kabi harbiy aravalar soni nechta ekanini bilmasdim. Keyinroq ular bir safga tizilgach, chamalab 500 tacha ekaniga amin bo'ldim. Men hali nima qilish mumkinligi haqida biror qarorga kelishga ulgurmay, raqib lashkarlari kutilmagan tarzda hujumni boshladi. Dushman harbiy aravalarda katta tezlikda biz tomonga bostirib keldi. Saflarimizni yorib, jangchilarimizni yer bilan bitta qilib tashladi. Men chekinishga va Avuq qishlog'ida to'planishga buyruq berdim. Chunki jang maydonidan uzoqroq ketmasak bo'lmasligini angladim. Qutul Hamza agar yana bir marta aravalarini qo'shinim orasiga oralatsa tamom. Jangni sharmandalarcha tashlab ketishdan o'zga choram qolmasligi kundek ravshan bo'lib qolgandi. Ey hayotim va faoliyatim sahifalarini o'qiyotgan zot, o'sha hamalning ikkinchi kuni meni qo'rqib qochib ketdi deb o'ylama. Men o'zim uchun ortga chekinmadim, illo men o'zimni o'limdan qo'rqmaslikka, ajalni tik qarshi olishga o'rgatganman. Vujudimdan qo'rquv hissini chiqarib tashlaganman. Hijriy 757 yili 21 yoshimda qurultoy hududlarida ov qilib yurgan chog'imda 50 nafar kishining menga tashlangani haqida avval ham aytganman. O'shandan beri shu kunga qadar chap qo'llab mana shu satrlarni yozayotgan daqiqalarimgacha qo'rquv nimaligini bilmay kelyapman. O'sha kuni chekinganimning boisi men qo'shinni bema'ni qurbon berishdan asrab qolishim kerak edi. Yo'qotishlarga yo'l qo'yishing mumkin bo'lgan holatlar bor. Masalan, shuning evaziga albatta g'alaba qozonishga ishonsang mumkin. Ammo dushmanning qo'li ustun ekanini bilganing holda qo'shiningni tutdek to'kilishiga qo'yib berish dushmanning g'alabasiga ko'maklashish bilan teng. Boz ustiga dushman hududida saflarni to'ldirish imkoni bo'lmagan sharoitda bunday tavakkalchilikka yo'l qo'yib bo'lmaydi. Chunki shomda men lashkarimga ko'ngilli bo'lib yollanadigan birorta ham odamni topmadim. Topganimda ham unga ishona olmasdim. Xuddi shu maqsadda qo'shinni bema'ni yo'qotishlardan asrash maqsadida men chekinishga buyruq berdim va suvorilarim otlarni yeldirib Damashq yaqinidagi Avuq qishlog'iga qarab ketdilar. Bu qishloq o'zining kulollari bilan nom qozongan. Qishloqqa yaqinlashganimizda qo'shinni to'xtatib, jangovar tartibga keltirdim, chunki dushman bilan yana to'qnashish ehtimoli bor edi. Mabodo shu hol ro'y bersa, orqaga qarab chekinamiz deb sarkardalarimizni ogohlantirdim. Aks holda otliqlarni aravalarga ro'para qilish o'zini o'zi o'ldirish bilan teng. Biroq vaziyat kutganimizday bo'lmadi. Kuzatuvchi guruhlar ortimizda dushman qo'shini yo'qligidan xabar berdi. Qutul Hamza aftidan bizni ta'qib etmagan ko'rinadi. Kechqurun qarorgoh o'rnatilgach, sarkardalarimni harbiy kengashga chaqirdim. Masala bitta. Dushmanning jangovar aravalariga qarshi qanday chora qo'llaymiz?
Biz bu masalada aravalarni harakatga keltiradigan otlarni safdan chiqarishimiz lozimligini bilardik, ammo qanday qilib ana shu masalani kengashib olishimiz kerak. O'g'lim Shohruxning sobiq ustozi Otabek degan sarkarda nega endi shu o'rinda Ebdala Gilzayiga qarshi qo'llangan vositani qo'llamayapmiz? Haqiqatan ham Poruxni qo'llash xayolimga kelmaganiga ajablandim. Bu dushmanning o'lim aravasini harakatga keltirayotgan otlarni safdan chiqarishda eng ishonchli vosita-ku, faqat o'sha paytda porux solishga yetarli hayvon terisi yo'q edi bizda. Men bilan deyarli barcha janglarda ishtirok etib kelayotgan Otabek dedi. Biz turgan qishloqda kulollar ko'zachalar yasar ekan. Undan xohlaganimizcha olishimiz mumkin. Ichini porux bilan to'ldirsak, tayyor portlatgich, men dedim. Bir sinab ko'rish kerak. Loydan yasalgan ko'zachalar porux solib portlatilganda qanday samara berishini amalda qo'llab ko'rishimiz lozim. O'sha kechaning o'zi buyrug'imga binoan ko'zachalar olib kelindi. Bir nechtasining ichiga porux solib portlatib ko'rdik. Samarasidan qoniqdik. O'sha kech xursandchiligimdan uxlay olmadim. Dushmanning dahshatli quroliga qarshi munosib vositaga ega bo'lganimiz uxlamaslik uchun arziydigan voqea edi. Biz uchun muvaffaqiyatsizlik bilan tugagan birinchi to'qnashuvda Qutul Hamza jangovar aravalarini ikki qator qilib safga tizgandi. Men portlatkichlarni uloqtiradigan jangchilarimni ikki guruhga ajratdim. Har birining egariga xurjun tashlab, poruxli ko'zachalar bilan uning har ikki ko'zini to'ldirdik. Shundan so'ng qo'shinni yana Damashq sari boshladim. Turgan gapki, dushman kuzatuvchilari bizning yaqinlashayotganimiz haqida allaqachon xabar berib ulgurgan. Qutul Hamzaning hujumi yana dastlabki to'qnashgan joyimizda avvalgi tarzda takrorlandi. Poruxli ko'zachalarni uloqtirishga mas'ul etib belgilangan jangchilarimiz o'zlarining xavfsizliklarini o'ylamay, plikni o't oldirib, dushmanga yaqin borib uni uloqtira boshladilar. Natija men kutgan samaradan ancha oshib tushdi. Portlash nafaqat otlarini tez qulatib, dushmanni qurolsizlantirdi, balki dushman navkarlarining yuragiga qo'rquv g'ulg'ula soldi. Ular sarosima ichra ortga burilib, ura qochishga tushdilar. O'sha kuni ikkinchi qatordagi aravalar jangga kirmadi ham. Ular qochib ketgan qo'shinning ortidan ergashdi. Dushmanning otlari shu qadar tez yugurdiki, biznikilar quvlab yetolmadilar ham. Raqiblarimiz kirib ulgurgach shahar darvozasi berkildi. Bundan sal oldinroq jangchilarimdan biri ko'zani qo'lda emas, Palohmon bilan otayotganiga ko'zim tushgandi. Uni huzurimga chaqirdim. Palohmonning tosh o'rnatiladigan xonachasi boshqalarnikidan kengroq ekan. Bu esa unga ko'zachani otish imkonini bergan. Mana shu narsa yangi bir fikrning tug'ilishiga turtki bo'ldi. Endi shaharning himoya devorini zabt etishda ham undan foydalanishimiz mumkinligini angladim. Biroq jangchilarimiz o'ta ehtiyot bo'lishlari lozim. Chunki o'sha kuni jangda 3 nafar navkarimiz ko'zachani uloqtirishga ulgurmay, plik tez yonib tugagani uchun porx qo'llarida portlab jon berdilar. Shuni hisobga olib, endigi portlatkichlarning pligini uzunroq qildik. Shuningdek, jangchilarimizga Palohmonni bosh ustidan 2 martadan ortiq aylantirmaslik va darhol uloqtirish zarurligini uqtirdik. Aks holda plik oxirigacha yonib, portlash tez yuz berishi mumkin. Shundan so'ng jangchilarimiz bu borada shunaqangi mahoratga ega bo'lishdiki, hatto oradan 1 yil o'tib Yildirim Boyazid bilan bo'lgan jangda birortasi ham o'z quroldan jabr ko'rmadi. Hamal oyining 3-chi kuni erishgan muvaffaqiyatimiz menga unutilmas taassurot qoldirdi. Endi nima bo'lsa ham dushmanlar porx ishlab chiqarish va uni ishlatish siridan voqif bo'lmasinlar derdim ichimda. Aks holda ular bu qurolni o'zimizga qarshi ishlatishlari mumkin. Hamal oyining 4-chi kuni Damashqni qamal qildik. O'sha kundan e'tiboran portlovchi ko'zachalar va Palohmon uchun kengroq xonachalar tanlashga kirishdik. Shuningdek, ko'zachalarni porux bilan to'ldirganda, porxni mayda toshlar bilan aralashtirib, ko'zalarga solsakchi degan fikr tug'ildi. Haqiqatan ham dushmanga qiron keltirishda ko'zachalar yanada mukammallashdi. Endi faqat ko'za parchalari emas, kichik hajmli toshlar ham dushmanga katta talofat yetkazadi. Xullas, shahar devorini ishg'ol qilish uchun boshqa barcha tayyorgarlik ishlaridan tashqari ko'zachalarni ham tayyorlab qo'ydik.
Hamal oyining 6-chi kuni o'qqa noma qistirib shaharga tomon otdik. Nomada shaharni jangsiz topshirish haqidagi taklifimiz bitilgandi. Aks holda shahar olingandan so'ng urush qonunlari va shariat ahkomlariga ko'ra mag'lub tomonning joni va mol-mulki g'olib tomonning harbiy o'ljasiga aylanishi bildirilgandi. O'sha nomada yana shaharni ishg'ol qilish chog'ida omon qolishni va mol-mulki daxlsiz bo'lishini istaganlar Umar masjidi yoki Nizomiddin Shomiy hamda Arab shohning hovlisidan panoh topishlari mumkin. Ana shu joylar daxlsiz deb belgilanganini ham bildirdik. Qutul Hamza nomiga yana bir noma jo'natdim. Unda garchi Qutul Hamza men bilan jangga kirishib, ko'pgina sarkardalarim va jangchilarimning umriga zomin bo'lgan bo'lsa ham, agar jangsiz taslim bo'lsa, o'zi va yaqinlariga omonlik berishimni, mol-mulkiga daxl qilmasligimni bayon etdim. Aks holda qatl ettirilishidan ogohlantirdim. Hamal oyining 7-chi kuni tongda Damashq qal'asini ishg'ol qilishni boshladik. Bizning portlatgich otuvchilarimiz devor ustidagi himoyachilarga qarata palohmondan ko'zachalarni ota boshladi. Har bir portlashdan so'ng ko'plab dushman himoyachilari ko'zdan g'oyib bo'la boshladi va biz ularning safi borgan sari kamayib borayotganini his qildik. Ko'zachalarda tayyorlangan portlatgichlarimiz misli ko'rilmagan natijani berdi. Ular portlagan joyda qaytib dushmanning qorasi ko'rinmadi. Bu esa jangchilarimizga hech qiynalmay devorga chiqib olish imkonini berdi. Men palohmonchilarning bir qismini ularning ortidan devorga chiqardim. Chunki poruxli ko'zachalarning foydasi shu qadar ko'zga tashlandiki, endi undan shahar ichkarisida bo'ladigan janglarda foydalanmoqchi bo'ldim. Bahor quyoshi hali bir nayza barobari ko'tarilmay turib, Damashq ko'chalarida bizning navkarlarimiz bilan shahar himoyachilari o'rtasida qirg'inbarot janglar qizib ketdi. Bu arada jangchilarimiz shahar darvozalaridan birini qo'lga kiritib, uni ochishga muvaffaq bo'lishdi. Men undan bir qism jangchilarni ichkariga kiritdim. Qo'shimcha kuchlar yordamga borgach, navkarlarimizning shahar markaziga qarab siljishi yanada kuchaydi. Shovqin suron avjiga chiqdi. Biz himoyachilarning qarshiliklarini sindirish uchun bor kuch va imkoniyatlarimizni ishga qo'shdik. Kun yarimida porx zaryadimiz tugagani bois, bundan keyingi janglarni faqat qilich, oy bolta kabi odatiy qurollarimiz bilan davom ettirdik. Men bu jangda juda ko'p poruxga ehtiyoj seziladi deb o'ylamagandim. Aks holda uni bir necha harvor miqdorida tayyorlab qo'ygan bo'lardik. Poruq tayyorlash, ya'ni uni quruq, tayyor holga keltirish uchun kamida 2 kun kerak. O'shanda ham kecha-yu kunduz ishlash lozim bo'ladi. Damashq uchun olib borilayotgan jang esa bunga imkon bermasdi. Jang Hamal oyining 7-chi kuni tongdan boshlanib, 9-chi kuni peshingacha davom etdi. Qutul Hamza jangchilari shahar ahlini safarbar etib, har bir ko'cha, har bir uy uchun jang olib bordilar. Butun shu vaqt mobaynida mening ham sarkardalarimning ham nafas rostlashiga vaqtimiz bo'lmadi. Navkarlarni esa navbat-manavbat almashtirib, uxlab olishlari uchun imkon berib turdik. Hamal oyining 8-chi kuni kechasi Damashq olov ichida qoldi. Yong'in shu qadar katta ediki, hamma yoq kundek yorishib turdi. Jangchilar uchun bu bir tomondan yorug'da jang qilish qulayligini tug'dirgan bo'lsa, ikkinchi tomondan tutun, yo'tal qo'zg'ab nafas olishni qiyinlashtirmoqda edi. O'sha kechasi yong'inlar yorug'ida kurash tonggacha davom etdi. Men bir necha bor vaziyat bilan tanishish uchun shaharga borib keldim. Harbiy sarkardalarimga jang Qutul Hamzaning mutlaq mag'lubiyati bilan tugashi lozimligini qat'iy tayinladim. Hamma kuch va vositalarni ana shu maqsadga qaratish, bir daqiqa bo'lsin sustkashlikka yo'l qo'yib bo'lmasligini tayinladim. Men dushmanning hali ham kuchli ekanini, jangni davom ettirishga imkoniyati mavjud ekanini bilardim. Ana shu imkonni unga bermasligimiz lozim. Ularga kuchlarini to'plab uyushishga yo'l qo'ymasligimiz, Yildirim Boyaziddan yordam so'rab saflarini kengaytirishga imkon qoldirmasligimiz lozim edi. Hamal oyining 8-chi kuni tongda mening jangchilarim shaharning bir qismini mustahkam egallab oldilar. Qutul Hamza esa uning shimoliy va shimoli-g'arbiy hududlarini o'z qo'lida tutib turardi. O'sha kuni shaharga kirganimda shahar bo'ylab sochilib yotgan o'liklar orasida ayol kishilarining ham borligini ko'rdim. Qutul Hamza hatto ayollarni ham jangga safarbar qilganini angladim.
Atrofdagi qishloqlar aholisini ishga jalb etganimiz bois uylarni buzish ishlari jadallashib ketdi. Bu esa jangchilarimizga shimolga tomon olg'a siljish, yangidan yangi hududlarni qo'lga kiritish imkonini berdi. Hamalning 8-kuni shaharni ko'zdan kechirib yurganimda Umar masjidining odamlar bilan liq to'la ekaniga ko'zim tushdi. Boshida taxt ul xonak rusumli salla o'ragan, soqoliga oq oralagan kishi meni ko'rib huzurimga oshiqdi. U avvaliga arabchalab, so'ng forsida dedi: "Ey ulug' amir, marhamatingni darig' tutma." Otimni to'xtatib undan kim ekanini so'radim. U o'zini Faqir Nizomiddin Shomiy deb tanishtirdi va dedi: "Sen buyuk iroda sohibi, mening uyimni 5 daxlsiz joy deb e'lon qilibsan, undan panoh topganlarni jazodan ozod etibsan. Minnatdorman." Men unga dedim: "Lekin sening uying bu yerda emas-ku." U javob qildi: "To'g'ri, mening uyim boshqa joyda. O'g'lim uni hozir tartibga keltiryapti. Panoh istab keluvchilarga tayyorlayapti. Men o'zim masjidga bu odamlarni tinchlantirish uchun keldim. Ular juda tashvishnok." Men unga shunday dedim: "Masjidda panoh topganlarning ko'ngli to'q bo'lsin. Umar radhiyallohu anhu hurmati bu odamlar har qanday jazodan ozod etiladilar. Xuddi shuningdek, sening va Arab shohning uyi ham 5 daxlsiz panoh. U yerdagilarning ham hech biri hech qanday jazoga tortilmaydilar." Nizomiddin dedi: "Ey amir, bu yerdagi mening va Arab shohning xonadonidagilar ko'rsatgan muruvvat va karaming uchun duoi joningda bo'ladilar. Biroq ana shu oliy janobligingni boshqa odamlardan ham darig' tutmasang, ularni ham jazodan ozod etsang, seni duo qilguvchilar soni ortgan bo'lardi." Men unga dedim: "Mening tinch aholiga zarar keltirish niyatim yo'q. Ular bilan urushmoqchi ham emasman. Agar ular jangohlarda jon berayotgan bo'lsa, tinch aholi vakillari sifatida emas, Qutul Hamzaning navkarlari sifatida jon bermoqdalar. Ular mening odamlarimni ayovsiz o'ldirishmoqda. Men qanday qilib ularni jazodan xalos etaman? Sen bu yog'ini o'ylab ko'rdingmi?" Shomiy aytdi: "Ey ulug' amir, bu shahar aholisi sen bilan jang qilishni sira istagan emas. Ularni bu ishga Qutul Hamza majbur qildi. Ular majburan sen va sening qo'shiningga qarshi jang qilyaptilar. Jangchilaringni o'ldirishga majbur bo'lishyapti." Men unga javoban: "Ana endi mening ham majbur ekanimni anglab yetding chamamda. Ular bizga qarshi kurashishga majbur bo'lgani kabi men ham ularga qarshi ot surishga majbur bo'layapman. Agar qo'lingdan kelsa, ularni bu yo'ldan qaytara olsang, ayt ularga. Kim qurolni topshirib taslim bo'lsa, jazodan ozod qilaman." O'sha kuni Nizomiddin Shomiy shahar aholisiga bir necha bor murojaat etib, ularni jang qilmaslikka ko'ndirmoqchi bo'ldi. Biroq har safar Qutul Hamzaning navkarlari da'vatga javoban: "Kim taslim bo'lsa, o'tda yoqamiz, tiriklayin terisini shilamiz," deb bunga yo'l bermadilar. Kechga yaqin biz shaharning shimoli g'arbiy qismidan boshqa hududlarni to'liq egalladik. Hamalning 9-chi kechasi yong'inlar yorug'ida qizg'in janglar davom etdi. Har bir ko'cha, har bir uy uchun janglar bo'lmoqda edi. Qutul Hamza tarafdorlari eng so'nggi tomchi qoni qolguncha kurashib, egallab turgan hududlarni bermaslik yo'lini tutdilar. O'sha kecha tinch aholi vakillaridan ham ko'pchiligi Qutul Hamzaning zug'umi ostida bizga qarshi jang qilib o'lib ketdilar. Hamalning 9-chi kuni tongda biz egallamagan kichik bir hudud, 10-11 tacha uy va 1 chorbog'dan iborat joy qoldi. Jangni ortiq cho'zmaslik uchun o'sha uylar va chorboqqa 8 yo'nalishda yalpi hujum qilishga buyruq berdim. Tushga yaqin jangchilarim nihoyat dushman qarshiligini yengib, chorboqqa yorib kirishga muvaffaq bo'lishdi. Qutul Hamza qilich o'ynatib navkarlarimga tashlanibdi va o'sha jangda halok bo'libdi. Muazzin azon aytib, musulmonlarni peshin namoziga chorlagan payt jang bizning mutlaq g'alabamiz bilan yakun topdi. Biroq shahar vayrona holga kelgandi. Ko'rib achindim. Jang tugagach ma'lum bo'ldiki, Qutul Hamza Arab shohning uyidan panoh topganlarni ham jangga chiqishga majbur qilgan ekan. Uning uyi shaharning shimoli g'arbida joylashgandi.
Ular noiloj qolib amirga bo'ysunganlar. Oqibatda ayrimlari halok bo'libdi, ba'zilari yarador, bir qismi esa asir olindi. Ular hatto arab shohni ham jangga qo'shmoqchi bo'lganlar. Keyin uning yoshini hisobga olib, uni bu majburiyatdan xalos etganlar. Bu haqda Qutul Hamza bilmagan. Bilganida edi, u buyrug'ini bajarmagani uchun olimni ham, uni jangohga olib chiqmagan sarkardasini ham qilichdan o'tkazgan bo'lardi. Jang tugaganligi munosabati bilan men jangchilarimga harbiy o'lja olishlari uchun ruxsat berdim. Nizomiddin Shomiydan masjiddagi odamlarga jang tugaganligi haqidagi xabarni yetkazishni so'radim. Xavf-xatar yo'q, barcha uy-uyiga tarqalishi mumkinligini aytdim. Erkaklar, ayollar va bolalar ko'chalarni to'ldirib, uylariga qarab ketishdi. To'g'rirog'i, kuni kecha uylari turgan joyga yo'l olishdi, chunki qaqshatqich janglardan so'ng shaharda butun uyning o'zi qolmagandi. Odamlar tarqagach tahorat olib, Hazrat Umar masjidiga kirdim. Umar radhiyallohu anhu turgan joyda turib namoz o'qidim. Damashq singari shaharni zabt etishda qo'llagani uchun Yaratganga shukronalar qildim. Namozdan so'ng navkarlarimni ham shahar atrofidagi qishloqlardan olib kelingan aholi vakillarini ham o'liklarni ko'mishga safarbar etdim. Bu ishni tezroq amalga oshirmasa bo'lmaydi, chunki havo issiq, o'liklar tez aynishi va kasallik tarqashi mumkin edi. Shahar qabristoni buncha o'likni qabul qila olmasligini hisobga olib, ularni shahar tashqarisiga dafn etishni tashkil qildik. Damashq uchun bo'lgan jangda men 16 mingta jangchimdan ajraldim. 30 mingtasi turli darajadagi tan jarohati olgandilar. Hamal oyining 11-chi kunidan 15-chi kuniga qadar shaharni qayta qurish ishlari bilan mashg'ul bo'ldim. Odamlarning o'z uylarini yangidan qurishlari uchun yo'l-yo'riqlar ko'rsatdim. Movarounnahrda o'zim qaytadan bunyod etgan Kesh shahri rejasi asosida yangi shahar barpo etishga tavsiyalar berdim. Shahar ahli o'zini o'nglab, oyoqqa turib olishi uchun ularni 10 yil muddatga barcha soliqlardan ozod qildim. Bu farmonga mendan keyin taxtga o'tiradigan farzandlarim ham so'zsiz amal qilish shart ekanini belgilab qo'ydim. Farmonni Hazrat Umar radhiyallohu anhu masjidining devoriga osib qo'yishdi. Shahar ahlining aksari bu farmonni ko'rib ich-ichidan kulganini, yaqinda Amir Temurni Yildirim Boyazidning qilichi ikki nimta qiladi. O'shanda bu farmon hech qanday huquqiy kuchga ega bo'lmaydi deb unga nopisand qaraganlarini ham bilaman. Bilsanda nachora, vaqt hakam. Shom va Rumda Boyazid qilichining zarbi rosa dovruq taratgan. Biroq meni butun hayotim, jangovar faoliyatim davomida 172 ta jarohat olgan odamni Boyazidning qilichi ham, uning beqiyos zarbasi ham zarracha cho'chitgani yo'q. Men Yildirim Boyazid bilan jang qilishim muqarrar ekanini bilardim. Bu jangdan ikkimizdan birimiz omon chiqishimiz mumkinligini ham anglardim. U o'sha kunga qadar menga tobi bo'lmagan yagona qudratli hukmdor bo'lib, men bunga toqat qila olmasdim. Biroq Damashqdan to'g'ri uning ustiga yurish qilishim oqilona tadbir emasdi, zero Damashq urushida men 16 ming jangchimdan ajraldim. 30 ming jangchim yarador bo'ldi. To'g'ri, jarohatlanganlarning aksari davolanib tezgina oyoqqa turib ketdi, ammo bir necha mingini davolash uchun uzoq vaqt talab etilardi. Men zaiflashib qolgan qo'shinim bilan uning hududiga o'z yerida xohlagancha qo'shin to'plash imkoniga ega bo'lgan dushman ustiga qo'shin tortib bora olmasdim. Agar avomning gapiga teskari o'laroq uning hech qanday kuchga ega emasligi, tuyani ham qoq ikkiga bo'la olmasligi haqida ta'kidlashsa ham bu ishni qila olmasdim. Umuman qo'shinimni mustahkamlamay turib Rum ustiga yurish qilmasdim. Shuning uchun bir muddat Damashqda turadigan bo'ldim. Men shaharning markazida yashardim. Shahar hayoti meni noziklashtirib, aynitib yubormasin deb dalada qarorgoh tiklattirdim. Faqat kunduz kunlari shaharga borib, Umar radhiyallohu anhu masjidida namoz o'qirdim. Hamma joyda bo'lgani kabi Damashqda ham darakchi qush, kabutar xizmatini tashkil etib, Movarounnahr bilan uzviy aloqani yo'lga qo'ydim. Kabutar orqali Keshga o'g'lim Shohruxga nomi yo'llab menga qo'shimcha kuch va qurol-yarog' yuborishini so'radim. Sabablarini ko'rsatdim. Damashqni zabt etishda qurbonlar bo'lgani va yaradorlar haqida qisqagina ma'lumot berdim.
Bundan tashqari unga chopar jo'natib, fikrimni ochiqroq bayon etdim. Qaysi mamlakatga urush ochayotganim, kim bilan jangga kirishayotganimni bildirdim. Shuning uchun Mart va Qaysar chetin, O'zbek va G'ur qabilalaridan jangchi yollashini tayinladim. Mening mamlakatimda ko'plab qabilalar yashaydi, ammo ulardan hammasining ham erkaklarini jangga yaroqli deb bo'lmaydi. Hatto shundaylari borki, harbiy intizom nimaligini umuman bilmaydi, o'rgatib ham bo'lmaydi. Chetin, o'zbek va g'ur yigitlari esa boshqacha. Ularda men istagan jangovar sifatlar to'la mujassam. Damashq ahli xavf-xatar yo'qligiga to'la ishonch hosil qilgach, uylarini yangidan qura boshladi. Keng va ravon ko'chalar ko'zga tashlanib qoldi. Men esam qo'shimcha kuchlar kelishini kutib, vaqtni Damashq yaqinidagi o'tloqda o'tkazmoqda edim. Kunduzlari mening yonimga Arab shoh va Nizomiddin Shomiy kelar, biz turli ilmiy masalalarni muhokama qilardik. Mening ko'nglimda bir fikr uyg'ondi. Damashqning barcha yirik olimlarini to'plab, Qur'onga oid bir masala yuzasidan bahs-munozara tashkil etishni rejalashtirdim. Bu masalaning mohiyati shu: Qur'on oyatlarini muayyan bir tartibga solish mumkinmi yoki yo'q? Men ayrim buzg'unchi oqimlarning yetakchilari kabi Qur'oni Karimga yangilik va o'zgartirishlar kiritish tarafdori emasdim. Maqsadim faqat mana shu fikrni amalga oshirish mumkinmi yo'qmi bilmoqchi edim, xolos. Agar mumkin bo'lsa, olimlar shu masala ustida ishlasin, marhamat. Agar mumkin bo'lmasa, men bu fikrdan voz kechaman. Vassalom. Shuning barobarida Shom mamlakati olimlari haqidagi ovozalar qanchalik rost yoki botilligiga amin bo'lmoqchi edim. Turgan gapki, Qur'on oyatlarini muayyan bir tartibga solish haqidagi fikr mohiyatini hamma ham tushunib yetmasligi mumkin. Bundan ko'zda tutilgan maqsad nimadan iborat ekanini ham har kim anglashga qodir emas. Shuning uchun izoh bermoqchiman. Qur'oni Karim payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning tiriklik chog'lari alohida bir kitob holida mavjud bo'lmagan. Usmon radhiyallohu anhu ning xalifaligi davrida oyatlar to'planib, kitobga kiritilgan. Ungacha oyatlar asosan xotirada saqlangan. Og'izdan og'izga ko'chib yurgan. Ayrim oyatlar tuyaning kuragida, hayvon terisi parchalarida yozilgan bo'lgan. Shu sabab Usmon radhiyallohu anhu bir guruh hattotlar, kotiblarni shu ishga jalb etib, barcha oyatlarni to'plab bir kitob holiga keltirish haqida topshiriq bergan. Chunki Qur'on oyatlarini bilgan odamlar kasallik tufayli yoki urushda o'lib ketsa, oyatlar ham ular bilan yo'qolib ketishi mumkin edi. Xullas, Qur'on oyatlarini to'plashga kirishilgan. Odamlar hayvonlarning kurak suyagida yoki terisida yozilgan oyatlarni keltirib berganlar. Xotirasida saqlaganlar navbatma-navbat kelib aytib turishgan, hattotlar esa uni yozib olib, kitob sahifalariga muhrlab borishgan. Mavzu va mazmun jihatidan ketma-ketligiga, tadrijiyligiga e'tibor berilmagan. Shuning uchun Qur'onning ayrim oyatlari ketma-ket, mazmunan bir tartibda kelishi barobarida ayrim oyatlar ketma-ketligi ta'minlanmagan sahifalar ham uchraydi. O'sha oyatlar mavzu jihatidan bir-biri bilan bog'lanmaydi. O'rtasida aloqadorlik yo'q, chunki hattotlar kim qaysi oyatni qachon aytgan bo'lsa, shu tahlid kitobga kiritgan. Aftidan ularning oyatlarini mavzu jihatidan yoki nozil bo'lish sanasiga ko'ra saralashga fursatlari bo'lmagan, shuning uchun ham Qur'onning ayrim o'rinlarida joylashishi jihatidan oyatlar saktaligi ko'zga tashlanadi. Shuningdek aytish joizki, oyatlar Alloh tomonidan muayyan bir voqea yoki sabab bilan nozil bo'lgan. Ayrim oyatlar mazmunan o'xshash, demakki, ular bir masalaga oid qayta va qayta nozil bo'lgan. Bu mavzuda muayyan bir ketma-ketlikda kelgan oyatlar xususida bahsga o'rin yo'q. Ammo mazmunan bir-biriga bog'lanmagan, har biri alohida bir masalaga daxldor oyatlar haqida Arab shoh va Nizomiddin Shomiy bilan qilgan suhbatimdan so'ng shunday fikrga keldim. Qur'on oyatlarining mana shu qismlariga yangidan tartib berilsa bo'lmasmikin? Kimdir buni shakkoklik deb baholamasmikin yoki yana kimdir chiqib teginsa bo'lar ekan u deb bilib-bilmay Allohning kalomiga qo'l urmasmikin?
Mana shu savollar meni qiziqtirib qoldi. Shu vajdan bir necha olimlarni to'plab mazkur masalani chuqur tahlil qilib, bir to'xtamga kelish fikri tug'ildi. Chunki mening bir o'zim bu masalada tugal bir xulosaga kela olmayman. Qolaversa shakkoklik qilib qo'yishim mumkin, zero Qur'on Allohning kalomi, musulmonlarning muqaddas kitobi. Unga zarracha bo'lsin zahmat yetkazish gunoh. Men ko'zga ko'ringan barcha olimlarni shu munosabat bilan Damashqqa chorladim. Mahalliy hukmdorlarni ularning yo'l xarajatlarini ko'tarishga mas'ul etib tayinladim. Mag'rib mamlakatlarida, masalan, Misrda mening vakilim bo'lmagani tufayli Qohiradagi Azhar jomi masjidi mutavallisi Shayx ul Azharning kelib ketishini ta'minlash uchun barat shaklida mablag' jo'natdim. Shuningdek, Isfahondagi Hoji madrasasi mutavallisini ham Damashqdagi anjumanda ishtirok etish uchun chaqirtirdim. Biroq bir qator olimlar, ularning safida yuqorida nomlari zikr etilgan allomalar ham mening taklifimni qabul qilmadilar va Damashq anjumaniga kelmadilar. Keyinroq bilsam, ular Temur bizni Damashqqa chorlab o'ldirib yuboradi degan hadik bilan kelishni istamagan ekanlar. Bu esa ularning o'z ishiga qanchalar sodiq, o'z so'zida qanchalar vafodor ekanini ko'rsatardi. Aks holda Amir Temur ko'ragan ularni o'ldirish uchungina shunday katta anjuman manni tashkil etmaganini tushunib yetgan bo'lishardi. Shundoq bo'lsa-da, g'arbning bir necha olimlari Damashqqa keldilar. O'sha ilmiy anjumanda ishtirok etgan olimlar quyidagilar: Ahmad ad-Din Mag'ribi, Siroj Iskandariy, Bahouddin Halabi, Ibn Xaldun, Nizomiddin Shomiy va Arab shoh. Anjuman boshlanishidan sal avval yoz oyining boshlarida qo'shinimga yordamchi kuch kelib qo'shildi. Ularni ko'rib, aynan men xohlagan jangchilar ekaniga amin bo'ldim. Ularning tashqi ko'rinishlari, qurollari a'lo edi. Yangidan kelgan qo'shinga Chetin qabilasidan Toqat ismli kishi bosh ekan. Uning yoshi 30larda edi. U mening yonimga kelib, "Ey Amir, eshitdimki, sen har ikkala qo'lda bir vaqtda qilich o'ynatib jang qila olar emishsan", deb so'radi. Men undan bu gapni kimdan eshitganimni so'radim. U o'g'lim Shohruxdan eshitganini aytdi. Qiziq, Shohrux buni nima munosabat bilan aytdi ekan? Undan shuni so'radim. U Shohrux mening har ikki qo'limda qilich o'ynata olishimni ko'rib, otam ham xuddi sendek har ikki qo'li bilan bir vaqtning o'zida qilich chopa oladi, dedi deya savolimga javob qaytardi u. Unga haqiqatan ham shunday qobiliyating bormi deb so'radim. U ma'qulladi va dunyoda chapaqay odamlar ko'p, ammo hammasi ham har ikki qo'lida oybolta yoki qilich tutib jang qila olmaydi. Bundaylar ko'p emas, dedi. Ikki qo'lida qilich tutib, uni bir vaqtda mohirlik bilan ishlatadigan odamlar juda kamdan-kam topiladi. O'sha kunga qadar men xuddi menga o'xshab shu ishni bajaradigan yana bir odam borligini bilmasdim. Shundan biroz taajjublandim va Toqatga harbiy lash-lushlarini egniga kiyib, men bilan maydonda sinashishini buyurdim. Buning kabi bellashuvlar qarorgohimizda odatiy hol edi. Men mushaklarimning chigilini yozish maqsadida sarkardalarim bilan tez-tez mana shunday yakkama-yakka janglarda sinashib turardim. Bu tana va ruhni chiniqtirishga yordam beradi. Shuning uchun ham mening yangi sarkarda bilan maydonga tushayotganim avvaliga hech kimni ajablantirmadi. Biroq Toqatning ham xuddi men kabi ikkala qo'liga qurol tutishini ko'rib, qiziqib qolgan jangchilar to'planib bizni o'rab olishdi. Chunki ular ham shu kunga qadar ikki qo'lida qilich o'ynata olish barobarida fikrini ikki yo'nalishda ishlata oladigan yana bir kishini ko'rmagan edilar. Illo ikki qo'lda qilich chopish bu faqat tana harakati bilan amalga oshiriladigan ish emas, balki idrokning ishtirokini, ruhiy quvvatni ham bir nuqtaga yo'naltirish qobiliyatini talab etadi. Agar ana shu sifatlar bo'lmasa, sen har ikki qo'lingda qilichni mohirlik bilan ishlatganing holda raqibing zarbasidan himoyalana olmay qolasan. Bu qarshingdagi ikki raqib bilan bir vaqtning o'zida ikki yo'nalishda jang olib borganingda yanada qiyinlashadi. Toqat haqiqatan har ikki qo'lda qilichni ishlata olar ekan. Sinov bellashuv chog'i uning qilichi biror marta ham mening savutimga tegmadi.
Men unga bir necha zarbalar berdim va shartli ravishda yaraladim. Ma'lum bo'ldiki, u mahorat bobida mendan anchayin ojiz ekan. Avvaliga u atay mahoratini namoyish etmayapti deb o'ylagandim. Keyin angladimki, u rostdan ham mening darajamda qobiliyatga ega emas. Uning o'zi ham bu borada mening anchayin ustun ekanimni tan oldi. Mezon oyining 10-kuni Hazrat Umar masjidida islomshunos olimlarining ilmiy anjumani ish boshladi. Men o'zim unda shaxsan ishtirok etdim va dunyoga dong taratgan bu olimlarning ruhiyatiga yarasha ilm iqtidoriga ega ekanliklariga shaxsan ishonch hosil qilmoqchi bo'ldim. Ammo din mag'ribidan Qur'onda Alloh taoloning sifatlaridan qaysi biri ko'proq tilga olinishini so'radim. U savolimga javob berib, Qur'onda Qodir sifati ko'p qo'llanilishini aytdi. Qodir sifatidan tashqari yana qaysi xususiyatlari ko'proq tilga olinadi deb so'raganimda u Alim kalimasi ko'p tilga olinishini ma'lum qildi. Afarin dedim unga rasmana qoil qolib. So'ng dedim, taxminimcha Firdavsiy ham ana shu haqiqatni bilgan va o'z shohnomasida shunga amal qilgan. Ilmli so'zini qudratli degan so'zdan oldinga qo'ygan. Basharti har narsaga qodir zotgina hamma narsani bilishga qodir. Men Ibn Xaldunga yuzlandim va undan Xudoni tasvirlab berishni so'radim. Ibn Xaldun javob qildi. Isroildan chiqqan ayrim payg'ambarlar Xudoni inson qiyofasida tasvirlagan. Ularning shahodat berishicha, uning hatto ko'zi va quloqi ham bor emish. Isoning tashrifidan so'ng ular Xudoni 3ta 1 butunlikda, ya'ni ota, o'g'il va muqaddas ruh tarzida tasvirlay boshladilar. Allohning yagonaligini va uni oddiy insonga xos bo'lgan ko'rish, eshitish, anglash va hokazo tuyg'ular bilan ilg'ab bo'lmasligini birinchi bo'lib islom ta'limoti ayon etdi. Shuning uchun ham Xudoning qiyofasi mening nazarimda qudrat va ilmning mohiyatidir. Bundan boshqa hech narsa ayta olmayman. Aytganimda ham bu mening shaxsiy qarashlarim hosilasi to'qima simo bo'lib qolaveradi dedi. Men Ibn Xaldunning javobidan qoniqdim. Uni ham ofarin aytib olqishladim va so'ng ko'rib turibman. So'zlaring ilming ne chog'li teran ekanini ko'rsatib turibdi. Haq gapni aytding. Xudo haqida sen aytganingdan ortiq narsani so'zlashga insonning aqli ojiz. Bundan tashqari to'g'ri ta'kidlading. Xudo ilm va qudratning mutlaq sohibi, shundan u hamma narsaga qodir dedim. Shundan so'ng Ibn Bahouddin Xalabiyga murojaat etdim. Aytchi, Qur'onda muayyan bir sababsiz nozil bo'lgan nechta oyat bor? U sidqidildan ajablandi. Ey amir, Qur'onda Allohning irodasiga daxil bo'lmagan oyat yo'q, illo barcha oyatlar undan nozil bo'lgan. Har bir oyat Alloh tomonidan nozil bo'lgan va albatta bir sabab bilan yuborilgan. Javobi ma'qul kelib, uni ham olqishladim. Keyin Siroj Iskandarni suhbatga tortdim. Nima uchun musulmonlar qiblani o'zgartirishdi? U shunday javob qildi. Islom dini vujudga kelganida hali boshqa dinlarning ta'siri ayrim holatlarda saqlab turilgan. Masalan, sharobga munosabat masalasida buni yaqqol ko'rishimiz mumkin. Qur'onda shu mavzuga oid 4ta oyat mavjud. Ularning dastlabkisida sharob johillikni tug'diradigan narsa deb aytiladi. Biroq iste'mol qilish taqiqlanmaydi. Sababi boshqa dinga e'tiqod qo'ygan kishilar undan birato'la voz kecha olmasdilar. Qisqasi, islom ta'limotida dastlabki davrlarda boshqa dinlarning odamlar ongiga chuqur singib ketgan tartib qoidalari o'z ta'sirida saqlangan. Islom asta-sekin bosqichma-bosqich ana shu ta'sirlarni yo'qota borgan. Mana shunday tartiblardan biri Baytul Muqaddas, Yerusalimga qarab namoz o'qish bo'lgan. Fitrat vaqti o'tgandan so'ng, ya'ni islom dinini yoyishning davri o'tgach, musulmonlarni boshqa din vakillaridan ajratish maqsadida haq ularning namoz o'qish tartibini o'zgartirgan. Musulmonlarga Baytul Harom, Ka'baga yuzlanib namoz o'qish buyurilgan.
qiblaning joyi o'zgarganligi Allohning faqat Ka'bada mavjud ekanidan darak bermaydi. U hamma joyda mavjud. U yo'q joyning o'zi yo'q. Alloh o'z kalomi Qur'onda ta'kidlab aytadiki, siz qaysi tomonga qarab namoz o'qimang, baribir Allohga qarab yuzlangan bo'lasiz. Shuning uchun ham Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu arablar eronliklar ustidan g'alaba qozongandan so'ng Madayinda otashparastlarning ibodatxonasiga kirib yuzini qiblaga qaratib namoz o'qigan. Umar ibn Xattob esa Damashqda nasroniylar ibodatxonasida shunday qilgan. Musulmonlarga qayerda bo'lmasin, otashkadami, ibodatxonami yoki butxonami, hamma yerda namoz o'qish erkinligi berilgan. Chunki Xudo hamma yerda mavjud. Namozni faqat va faqat iflos joylarda o'qib bo'lmaydi. Agar musulmon kishi namoz o'qish uchun tanlagan joyi har xil illatlardan xoli, toza ekaniga amin bo'lsa, unga ibodat qilishi uchun boshqa narsa halol bermaydi. Xudo Ka'bani musulmonlarning qiblasi etib belgilagani bu uning boshqa uyi yo'q degan ma'noni anglatmaydi. U jism emaski, muayyan bir uyda, muayyan bir devor ortida tursa. U Ka'bani musulmonlarning qiblasi etib belgilaganining sababi buni faqatgina ularning saflarini birlashtirish, yuzlarini bir tomonga qarattirib, munosabatlarini mustahkamlash uchundir. Men uni alqat dedim. Tahsin senga, Siroj Iskandariy. Ko'rib turibman, ilm bilan limmolim qalbing xuddi Siroj Iskandariy kabi porlab turibdi. Shundan keyin Ibn Arab shohga quyidagi savol bilan murojaat etdim. Har bir oyatning nozil bo'lishi qancha vaqtni talab etgan? Arab shoh bu savolni tushunmaganligini, mening nimani bilmoqchi ekanimni anglamaganini bayon etdi. Men savolimni izohladim. Agar Qur'ondagi oyatlar sonini va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga rasullik martabasi berilgandan so'ng yashagan kunlarini chog'ishtirsak, nozil bo'lgan har bir oyatni qabul qilib olish uchun qancha vaqt sarflangani ayon bo'ladi. Shuni so'ragandim. Ibn Arab shoh dedi. Yarim kun atrofida vaqt sarf bo'lgan dedi va so'ng bu boradagi o'z qarashlarini bayon etdi. Zero payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam zimmasiga muqaddas vazifa yuklangan kundan ul zot umrining oxiriga qadar 23 yil, ya'ni 8395 kun mobaynida Qur'onning 114 ta surasi nozil bo'lgan. Bundan kelib chiqadiki, har bir yarim kunda bitta oyat nozil bo'lgan. Ammo oyatlarning nozil bo'lish tartibi biz aytgan zayilda bo'lmagan. Ba'zida bir nechta oyat bir vaqtning o'zida, ayrim alohida holatlarda esa yaxlit bir sura nozil bo'lgan. Arab shohga ham tasanno aytdim. Nominga yarasha xuddiki isming yarmi arabcha, yarmi forscha bo'lgani kabi senda har ikki xalq dahosining zakosi mujassam ekan dedim. Navbat Nizomiddin Shomiyga yetdi. Undan so'radim: Sen aytchi, nima uchun Xudo biz musulmonlarga namoz payti peshonamizni yerga tekkizishni buyurgan? U javob qildi: Ey amir, Alloh insonni tuproqdan yaratdi. Uning zuvalasini toza, sifatli xokdan emas, balki qop-qora tuproq va suvning qorishmasidan yasagan. Keyin quyoshning tig'ida quritgan. Shundan Alloh namoz o'qiyotgan chog'imiz yerga qulluq qilib, unga bosh urishga buyurgan. Qulluq qilishimiz g'ururimizni jilovlash, yerga peshonamizni tegdirishimiz esa kuldan ketib kulga aylanishimizni, tuproqdan da xoksorroq ekanimizni anglashimiz uchundir. Shuningdek, manmanlik, xudbinlik illatlariga berilmaslik, yaqinlarimizga, atrofimizdagilarga nopisandlik qilmasligimiz, bor yo'g'i tuproqdan paydo bo'lganimizni doimo yodda tutishimiz lozimligidandir. Men Nizomiddin Shomiyni ham yaxshi so'zlar bilan maqtadim. So'ng savol bilan Muhammad bin Muslim Lazikiyga yuzlandim. Namoz oldidan tahorat olganda qo'l va oyoqlarni necha bor yuvish kerak? Shu borada bizga so'zlab bersang. U javob qildi:
Ey amir, bu qış payti bo'lsa, sovuqda qo'l oyoqlar odatda toza saqlanadi. Bir marta yuvsa ham bo'ladi, aksincha yozda oyoq va qo'llar unchalik ham toza bo'lmaydi. Hatto 5 marta yuvish ham kifoya qilmasligi mumkin. Uni chalg'itmoqchi bo'lib so'radim. Ey inson, sen islom o'rnatgan tartib-qoidalar ustidan hazillashishga jur'at etyapsanmi? U javob qildi. Ey amir, aslo bunday emas, illo men jiddiy aytayapman. Alloh Qur'onning Moida surasidagi 101-oyatida marhamat qilib, ey siz e'tiqod qiluvchilar, din ko'rsatmalarining har bir mayda-chuyda jihatlariga o'ralashib qolmang, aks holda Isroil qabilasidagilarning sigir so'yishlari singari qiyinchiliklarga uchraysiz degan. Xudoning namoz o'qishdan oldin tahorat olishga buyurgani namoz o'qishga chog'langan odamning holatini tozalash uchundir. Basharti u o'zini poklagan deb bilsa, bemalol namozga kirishishi mumkin. Agar yetarli miqdorda suv bo'lsa, namoz tadorigiga kirishadigan odam poklangan deb his qilishi uchun necha marta suv olish kifoya bo'lsa, o'shancha oladi. Agar uni qoniqtirsa, bir marta suv oladi. Alloh bu kabi mayda-chuyda masallarda bahslashmang degan. Men dedim. Barakalla Muhammad bin Muslim Laziki, Xudoga shukr. Bu anjumanga tashrif buyurgan barcha olimlar hammangiz ilmda benazir darajat tutishingizni namoyon qildingiz. Sizning nomingiz, salohiyatingiz qozongan shuhratingizga munosib ekan, ishondim. Endi ilmiy anjumanimizning asosiy mavzusiga ko'chsak, o'rtaga tashlangan bir masala bor. Men hozir uni sizlarga bayon etaman. Siz barchangiz ilmda benazir insonlarsiz. Bilasiz, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam olamdan o'tgan chog'lari hali Qur'on oyatlari bir joyda to'planmagandi. Ularning ba'zilari ayrim musulmonlarning qo'lida turli yozuvlar tarzida, ba'zilari esa ayrim kishilarning xotirasida saqlanib kelgan. Abu Bakr Siddiq va xususan Umar ibn al-Xattob xalifaligi davrida Shom va Iron mamlakatlarini musulmonlar hududiga kiritish uchun bo'lib o'tgan janglarda Qur'onni yod bilgan kishilarning ko'plari halok bo'lishgan. Umar ibn al-Xattobdan keyin xalifa bo'lgan Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu davrida Qur'on oyatlarining butkul yo'qolib ketish xavfi kuchliroq sezilib qolgan. Uni xotirasida yoki yozuvlar tarzida saqlab kelayotgan odamlarning safi siyraklashib qolgandi. Shuning uchun u barcha oyatlarni to'plab bir kitob holiga keltirishga qaror qilgan. Shu munosabat bilan barcha musulmonlarga murojaat qilib, kimda Qur'on oyatlari bitilgan yozuvlar bo'lsa yoki xotirasida saqlab kelayotgan bo'lsa, Qur'onni yaxlit bir kitob holiga keltirish uchun mas'ul bo'lgan guruhga kelib uchrashishlarini, bisotlarida borini topshirishlarini so'ragan. Shunday qilib, Qur'onni yozishga mas'ul etilgan guruh ulardan og'izaki va yozma shaklda kelib tushgan barcha oyatlarni sahifalarga muhrlab borishgan. Biroq ular oyatlarning nozil bo'lgan vaqti, sababi va qaysi mavzuga oid ekaniga qarab emas, kim qachon aytganiga yoki keltirib topshirganiga qarab tartib berishgan. Shundan kelib chiqib, Qur'on oyatlarini bugun ikki turga bo'lishimiz mumkin. Birinchisi, ma'no jihatidan bir-biriga bog'langan oyatlar silsilasi va ikkinchisi, bir-biriga ma'no va mazmun jihatidan bog'lanmagan oyatlar. Bundan kelib chiqadiki, unga qayta tartib berish ehtiyoji bor. Shu paytgacha bu ishga qo'l urilmay kelinayotgani shakkoklik qilishdan qo'rqishgan. Shu munosabat bilan men sizlarni bu yerga to'pladim. Barchangiz yetuk olim, benazir donish islomshunos sifatida mana shu masala ustida bosh qotirib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga Qur'on oyatlari 23 yil mobaynida qanday nozil bo'lgan bo'lsa, xuddi shu zayl tartib berish mumkinmi, yo'qmi? Shu xususda xulosangizni bersangiz. Mabodo bu shakkoklik bo'lsa, bu fikrga tamoman nuqta qo'yamiz. Olimlar bu masalada anchayin bahs yuritishgach, Damashqdagi Umar masjidida uning xotima majlisi bo'lib o'tdi. Unda men ham ishtirok etdim. Olimlarning qanday qarorga kelganlari meni juda qiziqtirmoqda edi. Shundan tezroq ularning fikrlarini tinglasam derdim. Birinchi bo'lib Bahouddin Halabi so'z olib dedi.
Ey amir, biz bunda uzoq bahslashib, keskin munozaraga kirishib, oxir oqibat barchamiz bir xulosaga keldik. Ya'ni Qur'oni Karim oxiratga qadar qanday bo'lsa, shu holida saqlangani ma'qul. Unga faqat bir kishi, Allohning rasuli sallallohu alayhi va sallamgina qayta tartib berishi mumkin. Basharti ul zot ham mahshar kuni barchamiz bilan birga bosh ko'taradi. O'shanda agar joiz topsa, oyatlar tartibini qayta joylashtiradi. Men unga dedim: "Ey Halabi, sening bu so'zlaring izoh talab, agar mumkin bo'lsa uni asoslab ber." U dedi: "Ey ulug' amir, biz oyatlar Rasul Akram sallallohu alayhi va sallamga 8395 kun mobaynida qay yo'sinda nozil bo'lganini bilmaymiz. Shundan unga tartib berish mushkul. Faqat bilganimiz, bu oyatlarning bir qismi Makkada, yana bir qismi esa Madinada nozil bo'lgan. Shuning uchun Qur'on oyatlarining joyini o'zgartirish orqali biz sen nazarda tutgan natijaga erisha olmaymiz. Agar sen oyatlar Nabiy sallallohu alayhi va sallamga qanday tartibda kelgan bo'lsa, o'sha tarzda tartib berish kerak desang, buning ham iloji yo'q. Chunki dunyoda bu oyatlarning qaysi biri qachon nozil bo'lganini biladigan birorta ham olimni topa olmaysan. Bahouddin so'zini yakunlagach, Ibn Xaldun so'z so'radi. Izn bo'lgach dedi: "Ey ulug' amir, oyatlarning o'rnini almashtirish yoki umumiy matndan qaysidir oyatlarni olib tashlashga faqat bir kishi haqli. U ham bo'lsa Islom payg'ambari sallallohu alayhi va sallamdir. Mahshar kuni lozim topsa o'zi shu ishni qiladi." Men so'radim: "Ey Ibn Xaldun, sen umumiy matndan ayrim oyatlarni olib tashlash deganda nimani nazarda tutyapsan? Axir Allohning kalomini Qur'ondan olib tashlab bo'ladimi?" Ibn Xaldun javob qildi: "Ba'zi bir oyatlar Islom ta'limoti endi-endi tetapoya bo'la boshlagan payt nozil bo'lgan. Ayrimlari esa uning keng yoyilib, e'tirof etilgandan so'ng yuborilgan. Keyinroq nozil bo'lganlari avvalgisining ta'sir kuchini yoki oshirgan yoki kamaytirganini kuzatishimiz mumkin. Masalan, zino haqidagi oyatni olib ko'raylik. Avvalgi oyatda bu ishni sodir etgan erkak va ayolni toshbo'ron qilishga buyurilgan. Xuddi shu jazo usuli Iuda qavmlari orasida mavjud edi. Bu oyat hozir ham Qur'onda bor, illo keyinchalik Islomning tantanasidan so'ng Alloh shu mavzuda yana bir oyatni nozil qilgan. U Nur surasidan o'rin olgan. Alloh bu oyatida zinokorlarni darra bilan kaltaklashni buyurgan. Xuddi shu oyatda kimdir kimnidir zino qilganlikda ayblasa va uni isbotlashga yetarli asosi bo'lmasa, tuhmat qilgani uchun uning o'zini 80 darra urish lozimligi aytiladi. Shubha yo'qki, zinokorni darra bilan savalash to'g'risidagi oyat ularni toshbo'ron qilish kerakligi haqidagi oyatdan keyin kelgan. U birinchi oyatdan ko'ra ustunroq ahamiyat kasb etgan. Shunday bo'lsa-da, biz Qur'ondan birinchi oyatni olib tashlay olmaymiz. Allohning kalomini birini ikkinchisidan ajrata olmaymiz. Buni yuqorida ta'kidlaganimizdek, faqat bir kishi qila olishi mumkin. Navbat Ammad ad-Din Mag'ribiyga keldi. U dedi: "Usmon bin Affon xalifalik qilgan davr 12 yil davom etgan. Shuning 5 yili, yozma ma'lumotlarda aytilishicha 7 yili asosan Qur'on oyatlarini to'plash va tartib berishga bag'ishlangan. Shu munosabat bilan xalifa bir necha kotiblarni Arabistonning turli hududlariga, Eron, Misrga, o'sha yerdagi odamlardan Qur'on oyatlarini yozib kelish uchun yuborgan. Chunki Eron va Misr istilo etilgandan so'ng ko'p arablar o'sha mamlakatlarda o'rnashib qolib, Arabistonga qaytmaganlar. O'sha joylarda vafot etishgan. Shu 5-7 yil mobaynida oyatlarni yozib olayotgan kotiblar ham, xalifa Usmonning o'zi ham ayrim oyatlar shu mavzudagi boshqa oyatlardan kuchayib yoki kuchsizlangan holda uchrab turganiga e'tibor qilishgan.
Biroz oldin Bahouddin zino haqidagi oyatni misol keltirdi. Xuddi shunday holni sharobni taqiqlash to'g'risidagi oyatlar misolida ham ko'rishimiz mumkin. Bu borada Qur'onda 4 ta oyat uchraydi. Agar Allohning kalomini isloh etish huquqi bo'lganida bu ishni o'sha vaqtning o'zida kitobga tartib berayotgan kotiblarning o'zlari amalga oshirgan bo'lardilar. Ya'ni eng oxirda nozil bo'lgan oyatni qoldirib, qolganidan voz kechishardi. Bu ishni nayinki kotiblar, balki xalifa Usmonning o'zi ham qila olmagan. Bundan tashqari, oyatlarning nozil bo'lgan vaqtini bilganlarida o'sha vaqtning o'zida uni mundarija asosida tizib chiqqan bo'lardilar. Usmon radhiyallohu anhu xalifaligi davrida Qur'on oyatlarini yahlid bir kitob holiga keltirish masalasida anjuman chaqirilgan payt hijratdan 24 yil, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam vafotlaridan 14 yil o'tgandi. Biroq xalifa Usmon ham, Qur'on oyatlarini kitob holiga keltirishga mas'ul bo'lgan kishilar ham oyatlarni tartib bilan joylashtirishga zarurat yo'q degan fikrda bo'lganlar deb qaramaslik kerak. Ammo o'sha paytda ham qaysi oyat qachon nozil bo'lgani haqida ma'lumotga ega bo'lishmagan. Faqat faraz va taxmin qilishlari mumkin bo'lgan. Biroq Allohning kalomiga faraz va taxmin bilan muomala qilib bo'lmaydi. Basharti payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam vafotlaridan 14 yildan keyin oyatlarning qachon nozil bo'lganini sanama sana ketma-ketligini bilishmagan ekan, oradan shuncha vaqt o'tib bizning bu borada oqilona bir gap aytishimiz dargumon. Undan keyin Muhammad bin Laziki o'z fikrini bayon etishga kirishdi. Ey amir, sen bizdan ham ko'ra Qur'on ilmini yaxshi bilasan, uning oyatlarini yod olgansan. Quvvai hofizang shu qadar kuchliki, Qur'onning oxiridan boshiga qarab teskarisiga yod aytishing mumkinligidan ham xabarimiz bor. Shuning uchun ham sen kabi o'qimishli odamga aniq va shubhaga o'rin qoldirmaydigan narsalar haqida ta'kidlashning hojati bo'lmasa kerak. Biroq sen bizga masala berib, uni muhokama qilishni so'ragan ekansan, biz endi bahs va muzokaralarimizning xulosasini sening e'tiboringa havola etishimiz lozim. Islomning dastlabki davrlarida islomshunoslik fani mavjud bo'lmagan va musulmonlar bunga zarurat ham sezmaganlar. Kimdir qaysidir masalada muammo sezsa, darhol payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga murojaat etgan va savollariga tezda yechim topgan. Oyatlarning tafsiri haqidagi fan Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning vafotlaridan so'ng 2 sababga ko'ra paydo bo'ldi. Birinchi sabab, endi oyatlar mazmun mohiyatini aytib beradigan zot yo'q edi. Ikkinchi sabab, muqaddam Arabistondan nari chiqmagan musulmonlar Eron, Shom va Misrning zabt etilishi munosabati bilan o'sha mamlakatlarga borib, arab tilini bilmaydigan kishilar bilan yonma-yon yashay boshladilar. Ular Qur'on oyatlarining mazmunini bilmasdilar. Shu munosabat bilan Qur'onni mahalliy tillarga tarjima qilish zarurat tug'ildi. Qolaversa, yerlik xalqlarning udum va an'analari arablarnikidan farq qilardi. Shundan arablar Qur'on oyatlarining mazmunini ularning ongiga singdirish bilan ham shug'ullanganlar, shunga mas'ul bo'lganlar. Ana shu holat islomshunoslik ilmining paydo bo'lishiga zamin hozirladi. Bu fan ravnaq topa boshladi. Eronning ayrim ulamolari uni keng tafsir eta boshladilar. Bugun Qur'on oyatlarining fan sifatida paydo bo'lganiga 7 asr bo'ldi. Hozirda u juda keng ko'lam kasb etdi. Mana shu borada erishilgan natijalarning bari Qur'onning mana shu holatidan kelib chiqib yaratilgan. Qur'onga berilgan sharhlar uning mana shu joylashuviga asoslangan. Shu sababli unga salgina teginilsa, 7 asrdan beri shakllanib, bundan keyin ham takomillashib borishi lozim bo'lgan tafsir fani zil ketishi mumkin. Men dedim. Barchangizni tinglab angladimki, Qur'on oyatlarining joylash tartibiga daxil qilib bo'lmas ekan. Demak, bu masala mahshar kuni Rasuli Akram sallallohu alayhi va sallamning o'zlari tomonidan yechim topadi. Men dedim.
barchangizni tinglab angladim ki, Qur'on oyatlarining joylash tartibiga daxil qilib bo'lmas ekan. Demak, bu masala mahshar kuni Rasuli Akram sallallohu alayhi va sallamning o'zlari tomonidan yechim topadi. Ortiq bahs munozaraga o'rin qolmadi. Men avlodlarimga ham vasiyat qilib, mendan keyin bu masalada mana shu ilmiy anjuman xulosalariga amal qilishlarini qat'iy ta'kidlayman. İlmi anjuman shu bilan o'z ishini yakunladi. Taklifimni rad qilmay uzoq yaqindan kelgan olimlarning barchalariga oltin tangalar hadiya qilib kuzatdim. Mendan rozi bo'lib ketishdi. O'sha kunlari Damashqqa navbatdagi qo'shimcha kuch yetib keldi va qo'shinim safi yanada kengaydi. Birinchi bo'lib kelgan harbiy qism sarkardasi toqatning qobiliyati haqida yuqorida biroz ma'lumot bergandi. O'g'lim Shohruh Keshdan yuborgan ikkinchi jangovar qismga bosh bo'lib kelgan Nuh Badahshoniy yirik jussali yelkador kishi edi. Bunaqasi mening harbiy sarkardalarim ichida yo'q edi. Ikkinchi harbiy qism yetib kelgach, qo'shinim yetarli tarkibga ega bo'ldi. Endi yo'lga tushsam ham bo'lardi, ammo qish kirib havo sovudi. Qolaversa, Rum mamlakatiga boradigan yo'lning ma'lum bir masofalarini Tur tog'i orqali bosib o'tishimiz lozim edi. Tog'ning dovonlarini o'sha paytlari qor bosib o'tib bo'lmas darajaga kelgandi. Agar men o'ylovsizlik qilib qo'shinni yo'lga solsam, shubhasiz uni halokatga boshlagan bo'lardim. Shu sabab bahorgacha Damashqda turib, kunlar isib, qorlar eriy boshlaganda Rumga safar qilishga qaror qildim. Qishni men asosan daladagi qarorgohimda o'tkazdim. Faqat namoz o'qish uchungina shaharga borib kelardim. Vaqtni asosan ikki narsaga bag'ishlardim. Birinchisi Damashq olimlari bilan ilmiy suhbatlarga, ular orasida Ibn Xaldun ham bor edi. U Damashqqa kelib, mening amrim bilan shu yerda qoldi. Ikkinchi ishim harbiy tayyorgarlik mashg'ulotlari edi. O'sha qishda men barcha jangchilarim va sarkardalarimni har kuni tinimsiz mashq qildirardim. O'zim ham mashg'ulotlarda muntazam ishtirok etardim, chunki Damashq jangidan keyin deyarli bekorchi bo'lib qolgandik. Yeyish va ichishdangina iborat bo'lib qolgan hayot meni ham jangchilarimni ham dangasa qilib qo'ymasligi kerak. Shuning uchun ham butun qo'shin bahor boshlangan chog'da bardam, navqiron, ketik jangga kirishga shay holatda bo'lishi lozim edi. Men ularning barchalarini oldimizda jiddiy sinov turganidan ogohlantirdim. Ehtimol halok bo'lishimiz mumkinligini aytdim. Biroq g'alabadan so'ng Rum sultoni Yildirim Boyazidning barcha oltin javohirlari bizniki bo'lishini ta'kidladim. Uni yengib, Vizantiya mamlakatiga yurish qilishimizni, uning 2000 yildan beri to'planib yotgan boyliklari bizni kutayotganini aytdim.